Bugünkü inşallah kunumuz nihoyatda chiroyli bo'ladigan umiddamiz. Shunaqa holat bo'ladiki, men qaysidir vaziyatni oldindan ko'ra olaman, oldindan his qila olaman. Hatto u paytlarda ota ham yordam qila olmaydi. Bizda tug'ilishimiz bor. Mana va mana bu yerda bizda orzumiz bor. Mana bu hayot yo'limiz. Biz muammolarga bo'lgan bizning xulosamiz bor. Katta muammo deb tushungan insonga super muammoni tushuntiramiz. Juda chiroyli. Ko'rganmisiz, chaqaloq tug'ilgan vaqtda gapirganligi. Hech kim ko'rmagan. Namoz muhimmi? Yo'q. Va Qur'oni Karim dediki, agar inson qalb muammosini hal qilsa, o'zingizda ruhiy tetiklikni his qilasiz. Ismim Firdavs Abdurahmonov, psixologman. Bugünkü inşallah kunumuz nihoyatda chiroyli bo'ladigan umiddamiz. Çünkü bugünkü kun uchun juda katta tayyorgarlik ko'rdik. Shaxsan o'zim va ustozimiz Furqat aka Tagayev bilan birgalikda bugun ancha qimmatli ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Mana loyihamizni maqsadi bilan saligina biz sizlarni tanishtirib o'tsak birinchi navbatda undan oldin o'zimni tanishtirsam maqsadga muvofiq bo'lardi. Ismim Firdavs Abdurahmonov, psixologman. Bakalavrda Samarqand Davlat Universitetida tugatganman va magistrda Moskva Psixanaliz Institutini tugatganman. Faoliyatimni 5 yildan beri olib boraman, ya'ni 5 yildan buyon amaliyotchi psixolog sifatida faoliyatni yuritaman. Mana ko'pchilikda shunaqa tushuncha bor, ya'ni psixolog va psixiatrni ko'p joyda adashtirib qo'yishadi. Ya'ni noto'g'ri tushuncha bor. Psixologga boraman degan vaqtda kimdir aytadiki, "Ey, psixologga qaysidir ma'noda aqli zaiflar boradi, o'zida qanaqadir kamchiligi bor odamlar, o'zini hayotida ma'lum bir ko'pgina narsalarga to'g'ri qaror qilolmayotgan insonlar boradi" degan ko'pgina fikrlarni eshitishimiz mumkin. Psixologga mutlaqo sog'lom insonlar keladi. Psixologga kimlar murojaat qilishi mumkin? Hayotida, shaxsiy rivojlanishida, oilasida, munosabatlarida, biznesida muammosi bor insonlar kelib psixologga murojaat qilishi mumkin. Psixolog juda katta narsani qilmaydi. Psixolog shunchaki savollar bilan siz o'zingizni anglashingizga yordam beradi. Bizning hayotimiz o'zgarishi bu nihoyatda oson. Qachon hayotimiz o'zgaradi? Qachonki biz nimanidir anglagan vaqtimizda. Ehtimol xatolarimiz bo'lishi mumkin, kamchiliklarimiz bo'lishi mumkin. Bugungi aynan loyihamizning 2-soni qanotsiz parvoz. Nima uchun biz qanotsiz parvoz deb nomladik? Insonlar ham xuddiki qushlardek parvoz qilishi mumkin. Hatto qushlardan ham ortiq parvoz qilishi mumkin. Bu parvozni shunday nomlashimiz mumkinki, biz kim bilandir suhbatda bo'lgan vaqtingizda siz e'tibor berishingiz mumkin, siz kuzatgan bo'lishingiz mumkin, shunaqa so'zni ishlatadi-da. Men his qilib turaman, xuddiki Alloh taolo meni o'zi bir ishlarimni, yo'llarimni, muammolarimni oson hal qilishimga sababchi deb aytadi. Yoki shunaqa holat bo'ladiki, men qaysidir vaziyatni oldindan ko'ra olaman, oldindan his qila olaman dedi. Shunaqa so'zlarni eshitganmiz atrofimizdagi qaysidir insonlarda. Biz bu insonlarni parvozdagi insonlar deyishimiz mumkin. Va shunaqa insonlar borki, ya'ni o'z muammolariga ko'milib, doimiy ravishda muammolar bilan yurishi mumkin. Doimiy ravishda. Va eng yomoni shundaki, bu muammolar bizni qaysidir ma'noda bosadi. Siz kuzatgan bo'lishingiz mumkin. Kimdir aytishi mumkin, kimdir takrorlashi mumkin. O'zimni nihoyatda og'ir his qilyapman dedi. Juda ham og'irman dedi. Nima uchundir dedi? Yoki ertalab uyqudan turganda juda ham o'zini bir og'ir his qilishi mumkin. Qanaqadir muammo chiqqan vaqtida oldida va to'xtalishi mumkin, tormozlanishi mumkin. Uning tafakkuri, uning aqli qaysidir ma'noda o'sha muammoni yechishga juda ham qiynalishi mumkin. Aynan biz parvoz, parvoz bu anglash. Biz qachon parvoz eta olamiz, qachonki angla olsak. Ya'ni shunaqa holat borki, biz tug'ilganimizdan to umrimizni oxirigacha, ya'ni hayotimiz tugaganicha, tugagungacha bo'lgan jarayonda biz qaysidir ma'noda juda ham ko'plab to'siqlardan o'tishimizga to'g'ri keladi. Aynan hayotimizda ma'lum bir devorning, ma'lum bir to'siqning kelib qolishi bizni harakatdan to'xtatadi. Bu muammo. Bu muammoga yechim topishimiz bu qaysidir ma'noda anglash. Muammoga qachon yechim topishimiz mumkin? Biz anglagan vaqtimizda. Aynan biz bir muammodan ikkinchi muammoga yechim topgan vaqtingizni siz e'tibor beringda, o'zingizda ruhiy tetiklikni his qilasiz. Xuddiki aytasizki, yelkamdan tog' ag'darilgandek bo'ldi deysiz. Ko'pchilikda bo'lgan-a shu holat. Va bugun ikkinchi sonimizda aynan muammolar bilan ishlaymiz.
Qanotsiz parvozning asl maqsadi insonlarni anglashiga, his qilishiga va qaysidir ma'noda hayotida ko'plab jabhalarda natijaga erishishiga sababchi bo'lishdir. Biz 5 ta jabhani o'z ichiga olgan bu loyiha, ya'ni sog'lik, munosabatlar, biznes, shaxsiy rivojlanish va ish. Ana shu 5 sfera. Sog'ligimiz bu bizni o'zimizda, ya'ni o'zimizda bo'layotgan jarayon, ya'ni tanamizda bo'layotgan jarayon. Ishimizda qaysidir ma'noda o'zgarish bo'lishi ishingizda. Shunday insonlarni uchratishimiz mumkinki, yillar davomida bitta lavozimda ishlaydi. Bitta lavozimda yillar davomida ishlashi mumkin. Bular qotib qolgan insonlar deyishimiz mumkin. Ya'ni hayotida o'zgarish bo'lmagan insonlar. Va ana shu vaqtda qachon bizda o'zgarish bo'ladi, yangi bosqichga chiqamiz, bu esa aynan shu anglash bosqichida bo'ladi. Shuning uchun sizlardan iltimos qilardimki, qanaqadir qiziq fikrlar bo'lgan vaqtida, o'zingizga yoqqan qanaqadir fikrni eshitgan vaqtingizda qo'llab-quvvatlash, ya'ni qarsaklar orqali qo'llab-quvvatlasangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Ya'ni bu nima uchun kerak? Ham mana bu yerda muhitni yaxshilanishiga va bizni qaysidir ma'noda ruhiy yengillikni his qilib, yanada ko'proq narsalar berishga sababchi bo'ladi. Va oxirida savol-javob tarzida biz tashkilda suhbatimizni yakunlashimiz mumkin. Endi bugun yuqorida aytganimdek mavzuimiz muammolar. Hammamizda muammo bor. Ya'ni hammada muammo bor. Muammo bor kimnidir sog'ligida, muammo bor kimnidir ishida, muammo bor kimnidir pullari bilan muammo bo'lishi mumkin, muammo bor kimnidir oilasida bo'lishi mumkin. Muammosiz insonning o'zi yo'q. Aynan bugun suhbatimiz oxirida, ya'ni darsimizning oxirida inshaalloh nasib etsa, aynan muammoga bo'lgan sizning qarashingiz o'zgaradi. Va siz ana shu muammolar deb hisoblayotgan narsalar aslida siz uchun cho'pchak ekanligini tushunmaysiz. Hech qanaqangi ahamiyatga ega emasligini tushunmaysiz. Mana kimdir aytishi mumkin, deb misol uchun pulim yo'q. Bu juda katta muammo. O'z ehtiyojlarimni qondira olmayapman. Bu aslida katta muammo deyishi mumkin. Va aynan shu muammoga ham munosabati o'zgaradi. Yana kimdir aytishi mumkin, sog'ligim yaxshi emas. Bu juda katta muammo deyishi mumkin. Bu muammoga ham qarash o'zgaradi. Sizda kim bilandir yillar davomida konfliktingiz bor. Ya'ni oila a'zoingiz bo'lishi mumkin, yaqiningiz bo'lishi mumkin. Aynan shu muammoga siz o'zingiz yechim topa olasiz. Faqatgina sizdan iltimos qilamizki, butun diqqatingizni anglashingizga qaratsangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Nimanidir tushunish va nimanidir o'zgartirishga. Demak, muammolarni ikkiga ajratishimiz mumkin. Hayotimizdagi katta muammolar va hayotimizdagi kichkina muammolar. Kichkina muammolar nimalar bo'lishi mumkin? Kichkina muammolar. Kichik va katta. Ana kichkina muammolar bu bo'lishi mumkin. Sizda hozirda bo'layotgan muammo bo'lishi mumkin. Kichkina muammo sog'ligimizda bo'lishi mumkin. Ya'ni sog'ligingizda sizda qayeringizdir og'rishi. Boshingiz har kunlik og'riq bo'lishi, bosh og'rig'i. Bu siz uchun kichkina muammo. Ammo bu katta muammo bo'lishiga ham siz sababchi. Aynan shu muammoning, kichkina muammoning yechim topishiga ham siz sababchi bo'lasiz. Demak, sog'ligimizda kichkina muammolar qayerdan chiqadi? Qayerdan kelib chiqadi? Kichkina muammoning birinchi navbatda biz sababini aniqlashimiz lozim. Nima uchun insonda bosh og'riydi? Oddiygina holat. Nima uchun sizda bosh og'riqlari bo'lishi mumkin? Nima uchun sog'ligingizda muammo bo'lishi mumkin? Muammolarga ta'rif berayotgan bo'lsak, bir rivoyat bor. Bir juda ham oqil, buyuk bir insonni biz tilimizda aytganda faylasuf insonni oldiga kelibdi-da bir yosh yigit hayotidan nolishni boshlabdi. Hayotim juda ham og'ir, insonlarda alamim bor, nafratim bor. Ana shu nafrat bilan yashash meni jonimga tegdi. Yordam bering, shu alamimdan, nafratimdan qutulishni xohlayman, debdi. Shunda haligi odam bu yigitchaga aytibdi-yu, bir qop kartoshka olib keldi. Kartoshkaning qopini barchasini bo'shatibdi-da, orqasiga bir rugzak qilib beribdi. Va har bir insondan alaming bo'lgan vaqtida, hayotingdan noligan vaqtingda, hayotingdan norozi bo'lgan vaqtingda, o'zingdan noligan vaqtingda, atrofdagilar bilan atrofdagilardan noligan vaqtingda kartoshka solasan dedi. Bir donadan kartoshka solasan dedi. Yigit yo'lga chiqadi, o'sha insonning ichida urushib chiqadi. Va urushgan vaqtda yodiga tushadiki, bu
esini yip koyuptu bu çağır. Ne için bu oddigina narsani menga berdi dedi. Va shunda o'sha vaziyatdan nolgan vaqtda bir dona kartoshka tashidi orqasiga. Bir dona kartoshka tashidi. Va atrofdagi insonlardan nolgan vaqtida, hayotidan nolgan vaqtda kartoshka tashashda davom etaveradi. Bir hafta vaqt o'tib shu insonni oldiga keladi. Mana bir hafta o'tdi. Orqamda kartoshkalarim bor. Qachon buni bo'shatishim mumkin debdi. Yana tashashda davom etaveradi. Va oradan yana 10 kun vaqt o'tibdi. 17-chi kun oldiga kelibdi-da kartoshkalar idrashdi boshlab, idrab ketibdi kartoshkalar. Haligi o'sha faylasuf inson aytdi-yu, xuddi yana tashashda davom etaveradi. Bir oydan keyin kelgan, bir oydan keyin kelsa-ki, yigit ustlari rasvo bo'lib ketgan kartoshkalar idrab xaltadan oqishni boshlabdi. Va shunda yigitcha aytdiki, "Men sasib ketdim. Hamma odamlar mendan qochibdi uje, ko'chada yura olmayapman, o'zimni juda ham yomon his qilyapman" debdi. "Senda yana ham yomon fikrlar bormi?" deb savol beribdi. O'ylabdi, "Ha, bor yomon fikrlar. Unda yana davom et yo'lingda" debdi. Va yigit bor yo'g'i 3 kun vaqt o'tgandan so'ng kelibdi-da, "Ye, hammasini tushunib yetdi. Bu yomon fikrlarimiz, bu hayotimdan nimadandir norozi bo'lishim xuddiki bu kartoshka idrashga o'xshaydi. Bizni fikrlarimiz ham xuddi yillar o'tgani sayin idrab boraveradi." Ya'ni psixologiyada shunaqa fan bor, psixosomatika deydi. E'tibor berganmisiz? Nima uchun kasalliklar hozir yildan yilga ko'payib boryapti? Kuzatibsan? Kimdir rak bo'lishi mumkin, qandli diabet bo'lishi mumkin, sog'ligida muammo bo'lishi mumkin, yurak xurujlari bo'lishi mumkin. Nima uchun? Ilgarigi holatdan ko'ra hozir nima uchun rivojlanish juda ko'p bo'libdi? Kasalliklar rivojlanishi. Buning yagona sababi, ya'ni o'zimizda, bizning tafakkurimizda. Chunki bundan 20 yil oldin insonlar muammoga nisbatan fikri diqqati juda kam edi. Kamroq muammoni ko'rardi. Hozir siz telefonni ochgan vaqtingizda ham muammoni ko'rishingiz mumkin, kim bilandir suhbatlashayotgan vaqtingizda ham kimdir dardini aytishi mumkin. Har doim biz muammoni ko'ramiz. Va bizning ongimiz, bizning tafakkurimiz nima bilan to'ladi? Ya'ni muammo bilan to'ladi. U muammo bilan to'lgandan so'ng o'z-o'zidan biz qaysidir ma'noda xaltani ko'tarishga majbur bo'lamiz. Demak, kichkina muammolarimiz bizda hozir bo'layotgan muammolarimiz, sizda hozirgi muammolaringiz bo'lishi mumkin. Siz masalan, ishingiz yaxshi emasligidan nolishingiz. Bu sizdagi kichkina muammo bo'lishi mumkin. Kichkina muammolarning yig'indisi bu katta muammolarga olib keladi. Katta muammolar nima bo'lishi mumkin? Siz hozir sog'ligingizga yaxshi qaramadingizda katta muammo siz yotoqda bo'lib qolishingiz, misol uchun. Siz hozir ishingizda qaysidir ma'noda rivojlanish qilmadingiz, o'zgarish qilmadingizda bu sizga katta muammoni olib kelishi mumkin. Kichkina muammoga bir misol keltirish mumkin. Mana yaqinda ofisda shurda, ya'ni markazimizda kran saligina teshilib qoldi, tomchi suv oqishni boshladi. Bizlar bunga e'tibor bermadik. Ya'ni e'tibor bermadik-da, bir haftadan keyin kelib qarasak, o'sha tomchilab oqayotgan joy, ya'ni suvga qaysidir ma'noda bir 10 cm, 15 cm, ya'ni ko'paygan suvga. Suvga ko'payib, betonlar idrab ketgan. Agarda bu biz hozir e'tibor bermayotgan kichkina muammomiz vaqt o'tishi bilan juda katta muammoni keltirib chiqarishi mumkin. Binoning devorlari yorilishi mumkin yoki qanaqadir yana boshqa bir muammolarga olib kelishi mumkin. Ya'ni bu katta muammo. Hayotimizda biz ko'zga ko'rmayotgan, biz e'tibor bermayotgan kichkina muammolarimiz borib-borib juda katta muammolarga olib kelishi mumkin. Ya'ni kichkina muammolar har doim vaqtida bartaraf etilsa hech qachon katta muammoga olib kelmaydi. Kichkina muammolarga biz nima uchun ko'p holatlarda e'tibor bermaymiz? Chunki buni yechimi oson deb hisoblaymiz. Yechimi oson deb hisoblaymiz. Aynan ana shu kichkina muammolarning yechimini qaysidir ma'noda topa olmasligimiz, yechim bera olmasligimiz bu katta muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Hozir suhbatimizni davom ettiradilar. Furqat aka Tagayev. Magistratura, aspiranturani tugatganlar, ya'ni o'zlarining fikrlari bilan davom ettiradilar-da, keyin yana bizlar o'rin almashamiz nasib bo'lsa. Xo'sh, avvalambor assalomu alaykum va rahmatulloh. Xo'sh kelibsizlar hammalaringiz mana shu bir loyihamizga. Albatta
asta-sekinlik bilan loyihalarimizni ko'paytirish arafasida biz juda ko'p harakat qilamiz va sizlarga samarali va foydali bo'lishlikka intilamiz. Eslangizda bo'lsa, ba'zilarimiz o'tgan safar biza birinchi loyihamizda oxirgi nuqtamizda bir savol bilan to'xtalib o'tgan edik. Assalomu alaykum. Bir savol bilan to'xtalib o'tgan edikki, bu savol biz shundan iborat edi. Tinchlik afzalmi yo sog'liq afzalmi? Endi kelganlar balkim esladi, kelmaganlarga tushuntirib o'tamiz. Bizlar loyihamizda ba'zi bir muammolarni yechishlikka harakat qildik, onsiz va yoki onlik holatlarda, ong ostidagi muammolar va ongdagi muammolar. Asli muammo bor va qalbimizni yo fikrimizni tubida qolib ketgan muammolar. Ke ular albatta sabablarga ko'ra aytib o'tdik. Lekin oxirida bir bahsni yetkargan edim, esingizda bo'lsa, tinchlik bu ham bir insonni nima desam, muammosini hal qilish masalasiga kelib chiqadi. Tinchlik yaxshimi muammoni hal qilishlikda? Ya'ni birinchi bizning harakatimiz, oliy maqsadimiz o'zimizni yon atrofimiz, o'zimizni tinchlikka yetaklashlikmi? Yoki sog'liqqa, ya'ni ahamiyatimiz birinchi o'rinda sog'liq jihatidan bo'lish kerakmi yo'qmi? Bugungi loyiha bizda muammolar loyihamizda ham juda kerakli bu mavzu, shuning uchun ham mavzuga javob beriladi, ham loyihamizga kerakli ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Mana bu kishi Firdavsjon biz kichik muammolar va katta muammolarga taqsimladilar. Biz harakat qilamiz bu muammolarni man o'zimizni ko'rinishimizda yana bir qo'shimcha sifatida agar loyihalari ko'rib chiqsak, ikkita muammoni muammolari ikkita yana boshqa bir tuzumda tashkillashtirsak bo'ladi. Va u ham bizga tegishli muammo, ya'ni bizni o'zimizni shaxsan o'zimizga tegishli muammo. Va ba'zi bir muammolar bu atrofimizdagi muammolar. Atrof muammolari bu. O'zimizga yoki bizga tegishli muammo nima bo'lishi mumkin? Birinchi o'rinda boyanki ikkita loyihaga ko'tarilib aytganimizdek, yo sog'liq bo'ladi. To'g'rimi? Yo tinchlik bo'ladi. Bu o'zimizga tegishli, bular bizlarga kerak bu narsalar, to'g'rimi? Bizlarda hayotimizda kerakli narsa nima bo'lishi mumkin? Yo sog'liq biz muammo bo'ladi, yo tinchlik biz muammo bo'ladi. Sog'liq biz muammosini hal qilmoqchi bo'lsak, birinchi o'rinda doktora murojaat qilishimiz kerak, to'g'rimi? Agar sog'liq muammo bizni hal qilmasak, bizda tinchlik hosil bo'ladimi? Endi sizga boshqacha savol beraman. Agar tinchlik biz hosil qilsak, tinchligimizni hosil qilsak, unda sog'liq biz ham hosil bo'ldi deb ayta olamizmi? Shunda kelinglar buni chiroyli tushuncha qilaylik. Xush, tinchlik degani ya'ni har jihatlama bo'lishi mumkin. Ham sog'lig'im tinchligi, ham atrofim tinchligi bo'lishi mumkin. Shu jihatdan mana deb savol beramiz. Agar inson tinchlikni ma'no qilsa, ma'nosini tushunib yetaman desa, tinchlikda nimani tushunadi? Birinchi insonning zihniga kelayotgan narsa, mana sizlar auditoriyada tibor beringlar, tinchlikni qarshiligi ya'ni jang deb tushunadi. Tushunarlimi? Masalan, biz tinchlik afzalmi, sog'liqmi desek, buni qarshisida nima turibdi? Bemorlik. Buni qarshisida turibdi nima? Jang turibdi. Shunda biz agar sog'liq afzal desek, birinchi o'rinda bemorlikni o'ylab aytamiz. Agar tinchlik afzal desek, birinchi o'rinda jang bo'lmasligini anglab olamiz. Ya'ni o'shanga qarab kurashamiz, to'g'rimi? Shuning uchun bundan kelib chiqdi, ma'nolar oshkora bo'lgandan keyin aytamiz. Agar biz bu variantni tanlasak, jang bo'lmagan holat. Mana alhamdulillah yurtimiz tinch, inshaalloh hamisha tinch bo'lsin. Tinchlik degani jang yo'q. Jang bu atrofimizda ham bo'lishi mumkin. Ya'ni faqat o'zimizda emas, atrofimizda bo'lishi mumkin. Tinchlik har ikkala holatida bizda jangni anglatadi. Agar jang tinchlikka keltirilayotgan bo'lsa va u afzal deb bilsak, ya'ni masalan, yurtimiz tinch, jang yo'q, hamsoya ham yaxshi, alhamdulillah qo'shnilarimiz hech qanaqa jang qilishlikka intilmadi. Yon atrofimizdagi o'rtoqlarimiz, biz bilan birga ish qilayotgan masalan o'sha ishchilarimiz ham hech qanday agressiya o'zidan negativ ko'rsatmay
tinch va osoyishtada yashab kelyapman degan bir xulosaga keladi inson. Lekin o'ziga tegishli maxsus sog'lig'ida agar biron qanaqa ishkal chiqib qolsa, agar u o'zini tinch his qila oladimi? Yo'q. Undan kelib chiqdi tinchligi yana bitta ma'nosi bor. Qalb tinchligi. Qalb va ma'naviy ruhiy tinchligi kerak bo'ladi. Ruhiy tinchligi bizi muammolarimizni hal qilib beradi. Ana bu asosan eng katta kuch mana shunda sarflanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda eng buyuk bemorlikni, eng katta muammoni nima deb aytadi? Ko'zing og'rigani eng katta muammo yo'q. Qo'lim kesilib ketdi yo'q. Bir joyim masalan shu jismoniy jihatdan og'riq hosil bo'ldi yo'q. Fi qulubihim maradun. Ularning qalbida marazlik bor. Maraz arab tilida kasallik, bemorlik. Bu bemorlik shunchalar uni qamrab olishi mumkin qalb bemorligi. Bu qalb jismoniy mana bu bir go'shga aytilmayapti. Qalb bu oromlik, tinchlik bemorligi. Agar tinchingiz qalbingizda, ongingizda bo'lmasa, siz kasal hisoblanasiz, bemor hisoblanasiz. Fi qulubihim maradun, ya'ni ular qalbida marazlik bor. U marazlikni davolashimiz kerak. Davolashlikda biz asosan bir reja tuzishimiz kerak. Nimadir? Mani muammom qalb kasalligim bo'lib chiqadi. Firdavs aytganlardek, ba'zi insonlar mayda narsadan o'zini qalbida, ya'ni qalb deganimizda siz ruhan tushuninglar. Ruhimiz qisilishimizda tushuninglar. Bu kishi aytib o'tganlardek, psixologga psix keladi degani, psix bu ruhiy kasallik. Psixolog nima vazifasini bajaradi? Ruh bilan ishlaydi. Mana agar faraz qilaylik, yiqilib tushib oyog'im zarajaniya bo'lib qolsa, men psixolog oliga murojaat qilmayman. Men tan psixologiga yoki tan doktoriga murojaat qilaman. Ammo qalbim zaharlansa-chi? Muammo meni qalbimda bo'lsa, men psixologga murojaat qilaman. Ba'zi birlarimiz rolikda noto'g'ri tushuncha hosil qilganlar. Payg'ambarimizga buyuk psixolog deb aytganimda, ular o'ylashdiki, nima? Payg'ambarimiz aqli zaiflar bilan muomala qilganmi? Yo'q, psixolog aqli zaiflar bilan ishlamaydi. Aqli zaiflarni maxsus o'zini odamlari bo'y ishlatgan. Ular aqli zaiflar hech qachon murojaat qilmaydi. Ruh zaifliklari keladi. Ruhi mushkili borlar keladi. Payg'ambarimiz barcha mu'minlarni ruhini davolagan. Qalbini egalik qilib olgan. U ruhni davolashlik asosan kimga beriladi? U ruhni yaratgan zotga beriladi. Yaratgan zot kelib yerga tushib, sizlarga davo bermaydi. Yaratgan zot o'zini eng ishonarli, eng sevimli va eng uddabron bir o'sha xalqni ichidan chiqqan bir insonni yollaydi va u bizni tilimizda xotamul anbiyo. Oxirki haqiqiy bizni otadan ham mehribonlik ko'rsatgan payg'ambarimiz bo'ladi. Ana o'sha payg'ambarimiz bizni qalbimiz bilan ishlaydi. Biz qalban agar muammoga duchor bo'lsak, payg'ambarimizga murojaat qilishimiz kerak. Ya'ni savol tug'iladi. Payg'ambarimizga murojaat qilgan uni zamonida bo'lgan. Biz hozir muammolarimizni qanday yechaylik? Sog'liq muammomizni, tinchlik muammomizni, ba'zi bir tushunchamiz yetmagan kichik muammolarni kattalashtirib qo'ygan muammolarimizga qanday murojaat qilaylik? Payg'ambarimiz aytadilar: "Men sizlarga nasihat beraman. Muammolaringizning yechimini kelinglar Qur'ondan ko'ramiz" dedilar. Chunki Qur'on bizni yaratuvchimizning kalomi. Wasta'inu bis-sabri was-salat. Qur'oni Karim sizlarning muammolaringizni ikkita so'z bilan yechib beradi. Nima deb aytadi? Sabrga tayaninglar muammolari yechishda. Sabr qilinglar, faqat sabrmi? Yo'q. Undan keyin menga ibodat qilinglar. Salat, ya'ni namoz. Namoz bu ibodat. Ibodat va sabrni bizlarning muammolarimizni yechimini qilib bergan.
Xo'p, ba'zi bir insonlar tushunchasi hosil bo'lishi mumkinki, xo'p, men bu muammoni yechishligim uchun birinchi o'rinda sabr qilayotgan bo'lsam, bu sabrlarim qanday bo'ladi? Payg'ambarimiz tushuntiradilar, sabr 3 xil bo'ladi. 1. Sabr boshiga tushgan musibatda. İnsan boshiga musibat tushadi, sabr qiladi. Chunki musibatni hal qila olmadi. Yoki hech bo'lmaganda tezlikka hal qila olmadi. Unda nima qilish kerak bo'ladi? Sabr qilish kerak bo'ladi. Men kasal bo'lib qoldim, sog'liq muammom. Bizga tegishlik sog'liq muammomda men bemor bo'lib qoldim. Bemor bo'ldim, doktor keldi. Doktor, bitta nusxa bering menga, shunday bir spravka yozib beringki menga. Masalan, u hozir o'zida asta ta'sir qilsin. Doktor dedi, yo'q, bunday bo'lmaydi. Hozir tezlikda javob berayotgan nusxa yo'q. A biz bo'lishi beradi, o'sha ham kamida 3 soatdan keyin ta'sir qiladi. Keling, mana 1 soatdan keyin ta'sir qilsin. Tezlikda muammo yechilmaydi. U 1 soat ichida bizning vazifamiz nima? Sabr. Alloh taolo dedi, sabrga tayan. Shoshilma. Shoshilib ketib boshqa ishlarni qilib, noto'g'ri diagnozlarga amalga qilib, sen sog'lig'ingni yo'qotib qo'yishing mumkin. Sabr qil. Keyin nima qil? Keyin namoz o'qi. Namoz arab tilida solat, ham duoga aytilgan, ham ibodatga, namozga aytilgan, maxsus amalga aytilgan. Keling, har ikkalasini jamlab, ikkalasi bilan javob beraylik. Duo. Siz doktorga reanimatsiyada yoningizda masalan eng yaqin insoningiz yotibdi, doktorni iltimoslar qilasiz. Aytgan pulingni beraman siz. Muammo hal bo'lmayapti. Doktor nima deydi? Aka, men qo'limdan kelgan ishni qilaman. Siz faqat duo qiling dedi. Allohga tayaning dedi. Doktor o'z vazifasini bajarishlikda a'lo bajaribdi. Chunki unga pul muhim bo'lmayapti. Ammo bizning vazifamiz Qur'onga murojaat qilgan holatda muammoni yechish, bu qalbini yechish. Qalb istirobini yopish. Qalb istirobi insonni yaratuvchisiga bog'langan aloqaga chiqishlik. Aloqaga chiqishlik bu salat. Lekin Parvardigorimiz Qur'oni Karimda birinchi namoz o'qi, keyin sabr qil demadi nima uchundir? Qur'on oyalarida har bir delik oyalarning tartibi kelib chiqishliklarda hikmat bor. Olimimiz bir ustozimiz dediki, hatto mana shu birinchi sabr kelishlik, keyin ibodat kelishligini hikmati bor. Nima degan hikmati? Hikmati shundaki, siz birinchi mushkilga duchor bo'lsangiz, muammoga duchor bo'lib qolsangiz, unga masalan yo'liqib qolsangiz, birinchi o'rinda darhol ketib duo qilishga o'tmaysiz. Birinchi o'rinda siz orom topishingiz kerak. Xudoim taolo bizlarga qalb tinchligini o'rgatyapti. Sabr qil. Sabr bu insonni qalbini oromlashtirish, taskin topishlik, ruhan o'zini qo'lga olishlik, jahl yuzasidan, shoshqalonlik yuzasidan bir ish qilmaslikni chorladi. Alloh bizlarni yaratgan, bizlar qalbimizdan ogohdir. Shuning uchun aytadiki, bu kichik muammo buyuk muammo emas. Sen sabr qil, lekin faqat sabr qilma, menga murojaat qil. Katta muammoni ham men hal qilib beraman. Sabr qil, duo qil. Sabr qil, namoz o'qi. Buyuk sahobalar, buyuk hatto payg'ambarlar, mana Hazrati Iso alayhisalom ki musulmon ummat emas, Hazrati Iso alayhisalom ham xabar yetib keladiki, Rumliklar Yahudilarni gapiga quloq solib, Rumliklar hozir kelishyapti, sizni ushlab, masalan, ojga, hojga urmoqchi, ya'ni sizni jazolamoqchi. Hazrat Iso alayhisalom shu Injilda yozilgan. Maxsus o'zlarini sahobalari yo havoriyinlardan, o'zlarini shogirdlardan ajraladilar u tinch joyga ketib, toshi ustida o'tirib duo qiladilar. Ki İncil'de ana şu hatta dua bazı musulmonlarga juda katta foyda beradi. Nima uchun? Agar İsa Xudo bo'lsa, kimga murojaat qildi? İsa alayhissalom biz o'tiralar duo qilarlar. Kinolarda bu ko'rgan musallaringiz agar xabarlaringiz bo'lsa, İncil'ga murojaat qilsangiz bo'ladi. Bizlarga ularni, biz hammamiz musulmonmiz, alhamdulillah, har bir payg'ambarimizni hayotlarda bizlarga o'rnak bo'lish kerak. Qalban bize ulardan ruhlanışımız gerek. İsa Aleyhisselam duaya kurtarırlar. Ya Rabbim,
ular nodon, bilmayapti qilgan ishini. Ularni afv et. İsa aleyhisselam duo qiladilar. Ey otam deb murojaat qiladilar. Endi İncil'de shunday deb yozilgan. Payg'ambarimiz nima mushkil muammo qilganlar? İslam dinida barcha sahobalar, büyük olimlar mushkilga duchor bo'lsalar ikki rakat namoz o'qiganlar. Namoz muhimmi? Yo'q. Rivoyatda namozga deyilmagan. Rivoyatda namoz o'qigandan keyin qo'lni duoga ko'tarib Allohdan istashlik. Duo qilib murojaat qilishlik. Alloh ba'zi paytlarda bandasi undan uzoqlashganligi uchun rivoyat bor, sahih rivoyat bor. U banda men uchun aziz. U mendan uzoqlashdi, muammo yuborish kerak unga. Mushkilni dugunlab qo'yish kerak. Tugun ochish uchun otasiga murojaat qiladi, hal qilib bera olmaydi. Doktorga murojaat qiladi. Aka, kislorod yo'q, nima qilay, qayerga ketay? Kapilnitsa yordam qilmaydi, Xudoga iltimos qiling. Bo'layaptimi o'zi shunaqa? Ha? Na doktorlar yordam beradi, na pulingiz yordam qiladi, na sizi boyligi hech narsa. Faqatgina sizdan iltimos qiladilar duo qilishga. Mana shu ahvolda biz nima qilishimiz kerak? Duo ko'tarishimiz kerak. İki rakat namozdan keyin duo qiladi. Yo Rabbim, yo Parvardigorim, sen dardni yaratuvchisan. Şu dardga davoni ham berguvchisi sansan. Shunda davomni, davo berishligini, shafo berishligini sen menga yo'llantir. Duo qilib bo'ladi, eshigidan chiqmay qo'ng'iroq bo'ladi. Alo, tez yetib keling, kislorod topildi. Ulashimiz kerak. Bu duoni oqibati. Bu muammolar asosan bizi bugünkü bahsimiz yechimi İçimizga tegishli sog'liq muammolari bor. Tan muammolari. Tinchlik muammosi qalb muammolari. Va Qur'oni Karim dediki, agar inson qalb muammosini hal qilsa, qalb muammosini hal qilsa, dunyoda barcha muammolar uning uchun kichigam u yerda tursin, umuman muammosiz bo'lib qoladi. Masalan, misol keltiramiz. Yosh bola velosiped bergan otasi velosiped bilan maza qilib haydab yuribdi, yiqilib tushdi, tsepi uzildi. Tsep uzildi. Siz yoshingiz katta, tushunasiz. Bola shunaqa yig'lab keladi, dada, jon, siz olib bergan yangi velosipedim sindi, buzildi, endi nima qilamiz? Kichik muammoni katta u yerda tursin, super katta muammo deb tasavvur qilyapti. Shundaymi? Siz bolaning ruhiyatini tarbiyaviy jihatidan ko'tarishingiz ham kerak. Bir. Ya'ni uni ruhini buzmashimiz kerak. İkinci jihatidan tarbiya yo'lga tushadiki, bu molga nisbatan ehtiyot bo'lsin. Bihud haydamasin, to'g'rimi? Avaylasin shu ma'noda. Shunda siz uni ha, hech narsa qilmaydi, bu mushkul emas, muammo emas deb yechib qo'ysangiz, bu erta bu muammoga duchor bo'lsa, joni achimaydi. Tarbiya qilish kerakmi? Va ruhni ham buzmash kerak. Shunda, xo'p, o'g'lim qani ko'raylik, qani bu muammo nima muammo ekan, siz u o'g'lingizni yoningizga o'tkazasiz, tushuntirib berasiz. Mana shunday holat bo'lsa, hech qanaqa katta muammo emas. Lekin ehtiyot bo'l. Muni anamni ushlab, anamni qilib qo'yish kerak, tsepi joyiga tushadi, ishing yana yurib ketadi. U bola bu narsani rohatligini ko'rgandan keyin hadan katta muammosi kichik muammoga aylanib qoladi. Otani yana ustiga muammosi keladi. Har vaqt mana shu muammoga, kichik muammoga agar yo'liqib duchor bo'lib qolsang, agar men bo, bacham, men hal qilib beraman. Ketdi, kichik muammo ham hal bo'ldi. Shunda biz nima qilishimiz kerak? Faraz qiling, bizi büyük yaratuvchimiz bizga bir tarbiyaviy soat o'tkazish kerak. Biz undan uzoqlashdik, muammolar ko'payib qoldi. Yaqinlashish shaklini tuzishimiz kerak. Yaqinlashishligimiz uchun ruhimizni davolashimiz kerak. Ruhimizni har duchor kelgan psixologga, har bir tushunar tushunmas insonga, tog'o, amaka, xola, hamsoyalarga murojaat qilishlik bilan hal bo'lmaydi. Psixolog maxsus mana shu masala bo'yicha yechimini topib berayotgan ilmga ega bo'lish kerak. Hatto u paytlarda ota ham yordam qila olmaydi. Shuning uchun bizga buyuk Parvardigorimizga murojaat qilsak, u bizlarga yechimni hal qilib beradi. Uning uchun bu muammo emas. Xo'sh,
Eri xotin kelishmayapsizlarmi? Ha, qaynota, qaynona sizni azob beryaptimi? Ha, qaynota emas, ko'pincha qaynona azob berib qo'yadi. Qayin uka azob beryaptimi? Boldiz azob beryaptimi? Oilada buzilish hosil bo'lyaptimi? Muammo emas. Muammo emas. Nima qilish kerak? Bir o'tirib suhbatlashish kerak, chaqchaq qilish kerak. Maqsadlarni aniq qilish kerak. Katta muammosini birinchi o'rinda kichik qilib ko'rsatish kerak. Alloh taolo shuning uchun aytadi, sabr. Sabr bu kichik muammoga, kattani kichikka aylantirish. Sabr qil. Hayot shunday ketadi, hali ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Ya'ni u muammolar siz uchun emas. Yosh yigitlar ba'zi payt muammoga duchor bo'lib qolganda juda qattiq bu narsani tasavvur qiladi. Oradan bir yil o'tgandan keyin turmush o'rtog'i homila bo'lib farzand tug'ilgandan keyin qaynona ham yaxshi bo'lib ketadi, qayin uka ham yaxshi bo'lib ketadi. Kelishib ketadilar, birdan muammo hal bo'lib qoladi. Endi har safarda emas u, ammo baribir katta muammoni kichikka aylantirishi yo'li ilohiy yo'l bilan sabr qilishlik. Sabr vaqt o'tishi bilan asta kichiklashib ketadi. Hurmatli psixologlar biz yoki dinshunos insonlar biz sizga dalda berish va ruhan ko'tarishlik masalasida sizga maslahat berishadi. Nima qilishadi? Suhbatlashinglar, o'tiringlar. Nima qanday bo'lyapti, nima bo'lyapti? Maqsadga erishish, nima muvofiq, balkim sizdan ayib o'tgandir. Oddiy ko'ngil ochishlikni katta muammoni kichik qilib beradi. Ko'ngil ochishlik, boshqa hech narsa kerak emas. Prosta suhbatlash. Endi buni diniy nazardan ko'raylik. Alloh taolo dediki, Al-Qur'an shifao kullu da'in. Har bir qanday muammo bo'lmasin, har qanday kasallik va bemorlik bo'lmasin, xoh ruhan bo'lsin, xoh tanan bo'lsin, Qur'on sizlarga shafodir. Xo'p, Qur'on nima? Qur'on. Qur'on Allohning kalomi. Psixolog nima qiladi? O'zlari hozir aytdilar, biz hech narsa qilmaymiz, o'tiramiz, ularning suhbatini eshitamiz. Ular yengil bo'ladi. O'zlaridan o'zlari kelib muammolarini hal qiladilar. O'zlari hal qilib, bizni ikki so'zimiz bilan ruhlanib ketib muammolar hal qilib keladi. Va Alloh taolo Qur'oni Karimda ham shu narsani tavsiya qiladi. Nima qiladi? Mana murojaat qilinglar. Qur'onni o'qinglar dedi. Kalomni o'qinglar, dardlashinglar men bilan. Men bilan suhbatlashinglar. Xo'p, Qur'onni o'qish bilmayman, tarjima bor, o'zbek tilida tarjimasi bor, rus tilida tarjimasi, ingliz, butun jahonga tarjima qilingan. O'qing tarjimasi. Tushunmayman. Tushunmasangiz o'qing. Ba'zi paytlarda shu hatto psixolog ham gapini kelgan klientlar tushunmaydi. Lekin ishtadi, tinglaydi. Tinglashni o'zi shafo beradi. Bizning bugungi bahsimizda natija olishimiz kerak. Birinchi natija nimadir? Katta muammoni kichik muammoga aylantirish. Ammo aslida katta muammo bormi yo'mi bir o'zi bir bahs. Umuman katta muammo yo'q. Katta muammoni biz kattalashtiramiz. Qachon kattalashamiz? Qachonki qalbimiz kasal va bemor bo'lsa. Qalbimizni davolash biz yo'li bilan sabr qilishimiz kerak. Sabr bilan biz sog'liqqa erishamiz. Sabr bilan biz tinchlikka erishamiz. Oxirida natija olamiz. O'tgan safarki natijamiz. Sog'liq afzal ekanmi yoki tinchlik afzal ekanmi? Natija bizni shaxsan o'zimni mutolaa qilishimdan va natija olishimdan sog'liq hammadan albatta hadis va rivoyat va Qur'oni Karim oyalaridan sog'liq hammasidan birinchi o'rinda afzalligi turadi. Chunki inson agar sog'liqqa erishsa tinchlik hosil qiladi. Lekin tinchlik hosil qilsa sog'liq hosil qilmasligi mumkin. Shunda inson agar sog' bo'lsa tinchlikni ham ado etadi. Qanday emne bo'lishi mumkin? Mani sog'lig'im yurtimdagi dushmanlarni hamla qilishiga nima aloqasi bor? Kechirasiz ukajon, akajon, amakijon, tog'ajon, agar siz sog'lom bo'lmasangiz bankomatdan sizni u himoya qilishga qabul qilmaydi. Shunda birinchi o'rinda biz sog'lig'imizni tiklashimiz kerak. Sog'lig'i tikladingmi bankomat o'tkaradi. Bankomat o'tkardimi? Chegaraga borib vatanimizni himoya qila olamiz. Endi siz tasavvur qiling, tinchlik bo'lsin-u sog'lig'imiz bo'lmasin. Tinchlik hosil bo'ladimi? Hech qachon. Tinchlikni agar jang ma'noda tushunsak. Endi tinchlikni ikkalasini bir qilib, qalbi bemorlik va sog'lig'ini deb tushunsak agar, o'shandan ham bu yutib chiqadi. Sog'liq ham jismonan ham ruhan afzal bo'lib chiqadi. Ya'ni siz insult bo'lgansiz. Insult jismoniy kasallik, bemorlik, to'g'rimi? Lekin savol tug'iladi. Insult o'zidan o'zi hosil bo'lmaydi. Insultga sababchi bo'ladi sizni qalb bemorligingiz. Nerva qilmasangiz insult bo'lmaysiz. Saxr
Hamma deyishadi, saxir saxarini ko'paygan qonida qoni quyuqlashib qolgan. Yo'q, u qon quyuqlashligiga birinchi asosan nerv va asablar ta'sir ko'rsatadi. Inson asabi bilan sog'lig'ini tiymasa agar barcha kasallik quzg'aydi. Nima uchun? Agar asabi bo'lmasa, hammasi tinch bo'lsa yo, lekin yeguligi noto'g'ri bo'lsa, bu yeguliklar bilan balkim u kasalligi kattalashib ketmasligi mumkin. Lekin yegulik ham xunuk, juda qo'pol va yomon bo'lib turib, yana ustiga usti asablarni qilmasa, tog'liq butunlay yiqilib qoladi. Masalan, yog'liq ovqat yedi, juda bir baquvvat ovqat yedi-yu, shu zahot masalan bitta qandaydir asabiga tegayotgan ish qilsa, insult ushlaydi, mikroinsult ushlaydi. Mana shu bois bizni sog'lig'ini afzal deb bilamiz. Hammalaringizni inshaalloh bu narsada yana ham ko'proq fikrlashlaringizni chorlaymiz. Qani sog'liq afzalmi, tinchlik afzalmi? Bizi bugungi natijamizda sog'liq har jihatlama afzal bo'lib chiqadi. Bir, ruhan sog'liq bo'lish kerak, ikki, tanan sog'liq bo'lish kerak. Shundagina biz tinchlik hosil qilamiz. Tishim og'rasa men tinch uxlab bilamanmi? Uxla olmayman. Tinch uxlashligi uchun sog'lig'im kerak. Shunda muammolar ham shunga tarqalib, atrofimiz ham shunga e'tiboran kuchayib ketadi. Agar men sog'liq bo'lsam, yon atrofimga xizmat qila bilaman. Yon atrofimdagi muammolarni nasibsa bir kishining suhbatlaridan keyin yana murojaat qilamiz, tushuntirib berishga harakat qilaman. Shunday qilib natijamizda ana shuni olamiz. Xursandman, sog' bo'ling. Rahmat. Yuqorida sabr haqida bir fikr aytib o'tdilar-da. Mana biz ishlamiz, sabr qil, hammasi yaxshi bo'ladi dedilar. Sabr qil, hammasi zo'r bo'ladi dedilar. Biz shu holatda sabr va chidam degan so'zlarni aralash qilib yuboramiz. Mana tasavvur qiling, ikki inson bir xil ishni boshladi. Ya'ni bir xil biznesga qo'l urdi. Ikkita tadbirkor. Bo'lishi mumkin, mana bu birinchi tadbirkor xuddi shu biznesni qildi-da, shu qanaqa moddiy texnika bazasi bo'lsa, bunda ham bor. Mana bu birinchisida ham bor. Bu ikkinchisida ham bor, moddiy texnika bazasi. Har ikkalasi ham ana shu biznesni rivojlantirish uchun barcha ishni qilishdi. Mahsulot bilan to'ldirishdi, xodimlarni olib kelib qo'yishdi, ishni boshlashdi. Ammo mana bu birinchi tadbirkorimiz chidadi. Ya'ni chidash bu hech narsani o'zgartirmadi-da, davay endi ko'ramiz, endi bu yoq nima bo'lsa peshonadan ko'ramiz yoq. Mijozlar keladi, sotadi, keladi, sotadi, keladi, sotadi. Savdo sassa sekinlik bilan bir maromda ketyapti. Bu chidayapti. Ammo ikkinchi tadbirkorni mana bu yerda maqsadi bor. Bu yerda bir savol tug'iladi. Ha, demak, bunisida maqsad bormi? Bunisida maqsad yo'qmi? Bunda ham maqsad bor. Bunda ham maqsad bor. Ya'ni bunisida ham maqsad bor. Har ikkalasida ham maqsad bor. Ammo bu maqsadi yo'lida faqatgina chidadi. Hech narsani o'zgartirmadi. Demak, hamma narsani tayyorladi-da, mijozlarni kutdi, mijozlar keladi, savdo qiladi, keladi, savdo qiladi. Ammo bunisi sabr. Sabr bilan, ya'ni sabr maqsadi yo'lida har doim nimanidir o'zgartirish. Ikkinchisi mijoz kelgan vaqtda mijozga kulib gapiradi. Ya, assalomu alaykum. Sizni ko'rganimdan xursandman Bahodir aka. Juda ham yaxshi. Yana sizga nima qo'shib beray? Bu inson maqsadiga tezroq yetib olish uchun chidab harakat qiladi. Qaysidir ma'noda keladi-da, savdosini qiladi. A bunisi sabr bilan har doim yo'ldagi nimalarnidir o'zgartirib boradi. Reklama berishi mumkin. Yaxshi nima deyishimiz mumkin, xizmat ko'rsatishi mumkin, mijozlarga kulib qarashi mumkin. Biz har doim mana shu ikkalasini almashtiramiz. Sabr qil dedi. Aytadi, uyda kim bilandir mojaro kelib qolsa agar, sabr qil, hammasi yaxshi bo'ladi dedi. Sabr bu sabr emas, bu chidash bu. Hech narsani o'zgartirmasdan yashash bu chidash bu. Mana siz tasavvur qiling, 50 yoshga kirdingiz. Shu turishda yashashni davom etyapsizda, 50 yoshga kirdingiz. Ammo siz maqsadingiz yo'lida har kuni hayotingizdan nimadir qo'shimcha qo'shdingiz. Mana o'zingizga hozir va'da bering. Har kuni siz o'sha nima deyishimiz mumkin, 70 yoshga yetishimiz uchun biz chidaymiz. Xo'p, chidaymiz, qanday qilib chidashimiz mumkin? Har kuni soati 7:00 da uyg'onasiz. Har kuni bir xil ish.
7:00 uyg'onamiz, o'qishga borishimiz kerak, ishimizni qilishimiz kerak, institut tugatamiz deb boramiz. Ammo sabr qilayotgan inson maqsadi yo'lida har doim nimanidir o'zgartirib boradi. Bunisidan farqli o'laroq mana aytishim mumkin, duo qilish mumkin, ertalab turib 2 rakat namozni o'qish mumkin. Hozir aytib o'tdilar misol uchun. Allohdan so'rashi mumkin. Har doim yangi ilm o'rganishi mumkin. Nimadir hayotiga yangi narsa qo'shishi mumkin. Qaysi birini hayoti chiroyli bo'ladi? Qaysi birini maqsadi bir-birinikidan farqli bo'ladi? Qaysi bir maqsadiga yaxshiroq erishadi? Bunga ajoyib bir misol bor-da. Bu o'tgan tajriba bu. Tajriba Amerikaning bir nufuzli institutida o'tkaziladi. Tajribada 100 ta talaba ishtirok etadi. 100 ta talaba. Talaba. 100 ta talabaga savol berishadi. Kimni maqsadlari hali aniq emas dedi. 100 ta talabadan 87 nafari qo'l ko'taradi. Bu ya'ni 87% degani. Qo'l ko'taradi, hali bizni maqsadlarimiz aniq emas. Ular institut o'qiydi, tugatadi, diplom oladi. Hatto siz biz ko'p suhbatlashamizda, nima uchun institutga kirgansiz? Nima uchun o'qiyapsiz? Kontrakt olasiz, nima uchun o'qiyapsiz? Hali bilmayman. Tugatib olay, yana xudo biladi, yana qaysidir o'zgartirishim mumkin, yana nimandir deb aytishim mumkin. Ya'ni yana bir qiziqarli bir kulgili narsa borki, yaqinda o'qib qoldim. Birinchi kursga kirgan talaba aytar ekanki, hokim bo'laman deb aytar ekan. Juda kulgili narsa. U ikkinchi kursga o'tgandan keyin aytar ekanki, ha, hokim bo'lmasam bir maktabga direktor bo'lsam bo'lardi. Bo'lar ekan deb aytar ekan. U 3-chi kursga o'tganda, ha, o'sha birorta maktabga o'qituvchi bo'lsam bo'lar ekan deb aytar ekan. 4-chi kursga o'tganda esa, ha, amallab birorta maktabga kirib olsam yaxshi bo'lardi deb aytar ekan. Mana nima uchun? Chunki bu chidadi birinchisi. Ya'ni talaba chidash orqali shu narsa bo'ladi. Ya'ni bo'ldi. Hayotida chidab yashayotgan inson hayotidagi kichkina narsalarga ham ko'nikib yashayveradi. Agar biz sabr qilib turib, maqsadimiz yo'lida harakat qilib turib, har kuni nimanidir o'zgartirishimiz, ya'ni sabrimiz, har kuni hayotimizda nimanidir o'zgartirishimiz, yangilik kiritishimiz bu maqsadlarda bir-biridan juda katta farqi bo'ladi. Bu yerda biz boshlagan hozirgi tajribamiz chala qoldi, e'tibor berdingizmi? Chala qoldi. Yana savol berishadi. Kimning maqsadlari bor kallada dedi. Shu vaqtda 10 nafar talaba qo'l ko'taradi. Ya'ni bu 10%. Kimning maqsadlari bor yozilgan dedi. Yozib boradi har doim maqsadlarini dedi. Yozib boradi dedi. Bor yo'g'i 3% talaba qo'l ko'taradi, ya'ni 3 ta talaba. 10 yil vaqt o'tadi. 10 yil. Maqsadlari hali noaniq bo'lmagan talabalar biz hayotimizda ham kuzatishimiz mumkin. Ya'ni oddiy kasblar. Oddiy kasblar hayotni qaysidir ma'noda oqimiga qarab suzuvchi insonlar. Haydovchi bo'lishi mumkin, kunlik ishga chiqishi mumkin, qaysidir do'konda yordamchi bo'lishi mumkin, ishchi bo'lishi mumkin. Bu 87 nafar talaba deb olishimiz mumkin. 10 nafari esa ana shu 87 nafarni tepasida turgan. Bo'lishi mumkin bo'lim boshliqlari bo'lishi mumkin, qaysidir tashkilotga rahbarlar bo'lishi mumkin. Va mana bu bori 3% esa bu jamiyatni eng yuqori pog'onasida turgan insonlar bo'lishi mumkin. Bu aynan ana shu 3% insonlar qaysidir ma'noda o'z orqasidan juda ko'pchilik insonni ergashtira oladigan insonlar. Bu yerda savol tug'iladi. Demak, nima uchun unda ikkalasiga ham bir xil vaqt berildi? Ikkalasiga ham bir xil qaysidir ma'noda imkoniyat berildi? Yoki siz ko'rganmisiz chaqaloq tug'ilgan vaqtda gapirganligini kim ko'rgan? Ko'rganmisiz chaqaloq tug'ilgan vaqtda gapirganligini? Hech kim ko'rmagan. Kim ko'rgan chaqaloq tug'ilgan vaqtda jismoniy jihatdan baquvvat bo'ladi? Hech kim ko'rmagan. Endi bu yerda bir savol tug'iladi. Nima uchun barchaga Alloh taolo bir xil imkoniyat beribdi? Aqlni ham, jismoniy holatni ham, sog'liqni ham bir xil qilib beribdi. Ammo nima uchun hayot vaqt davomida hammaning hayot tarzi har xil bo'ladi? Bu nimaga bog'liq? Bu ham yana bir biz tortishadigan mavzu ochiladi hozir yana bir. Nima uchun barchaga imkoniyat har xil beriladi? Demak, nasibasimi? To'g'ri. Bu bilan spor qilmaymiz. Demak, sizning nasibingiz haydovchi bo'lish. Bizning nasibamiz misol uchun qayerdadir qaysidir lavozimda ishlash bo'lishi mumkin. Ammo bu yerda yana bir savol kelib chiqadi. Nasibani kim yaratadi? Lekin Alloh taolo aytib qo'ygan-u, harakat sandan, barakati mandan.
Bunga ikki dehqonni misol qilishimiz mumkin. Birinchi dehqon oladi, misol uchun 100 gektar yer. İkinci dehqon ham 100 gektar yer oladi. İkkalasi ham bir xil vaqt berilgan, ikkalasi ham bir xil quyosh berilibdi, ikkalasiga ham bir xil ob-havo berilibdi, ammo natija har xil bo'libdi. Nima uchun? Nima uchun natija har xil bo'ldi? Birinchi dehqonimiz juda aqlli dehqon bo'ladi-da bu. Bu aytadiki, "Ya, maraka bo'lib qoldi, borishim kerak. To'y bo'lib qoldi, borishim kerak. Ozuqaqa yerga ozuqani vaqti berishim shart emas, bugun emas, ertaga beraman" dedi. Buni aqllilik shunda-da, chunki hamma narsani o'zi biladi. Ikkinchi dehqon esa maqsadi yo'lida juda ko'p narsadan kechishga to'g'ri keladi. Ya'ni bugun ozuqa berayotgan vaqtim dedi. Bugun yerga suv qo'yadigan vaqtim dedi. Bugun ishlab beradigan vaqtim dedi. Bugun mehrimni beradigan vaqtim dedi. Va o'z-o'zidan natija ikki xil bo'lishining sababi kelib chiqadi. İki xil bo'lib kelib chiqsa. Lekin bu yerda yana bir narsa turadi. Natija siz aytgandek yoki biz aytgandek bo'lmasligiga ham siz tayyor turishingiz lozim. Agar siz natijani kutib turib harakat qilsangiz, natijani ola olmagan vaqtingizda sizda nima bo'ladi? Ruhiy bosim, ruhiy tushkunlik bo'ladi. Shuning uchun aytadi, xizmatingni qil. O'zingga berilgan vazifani bajar. Natijani esa sen natijani men beraman dedi. Natija qanaqasi? Yo siz juda zo'r narsa olasiz, yoki siz hech narsa olmaysiz. Mana muammoga biz qachon yechim topishimiz mumkin? Har qanday muammoga. Muammoga yechim topishimiz uchun biz avvalo sabrli bo'la olishimiz lozim. Mana yuqorida aytdilar. Biz chidashimiz emas, biz sabr qila olishimiz lozim. Sabr degani har kuni nimanidir o'zgartirib borishimiz hayotimizda. Ha, demak, hozir chiqib gapirdimmi? Bir kishi e'tiroz bildirdi. Siz gapirish jarayonida og'zingizdan nimadir chiqib ketyapti dedi. Demak, men ana shu vaziyatda og'zimda chiqayotgan so'zimga yoki og'zimda chiqayotgan har xil narsalarga e'tiborli bo'la olishim lozim. Bu sabr. Chidash esa bu nima? Har doim bitta xatoni qilaverish. Hech qanaqa yo'nalishni o'zgartirmaymiz-da, shu narsani qilishimiz. Endi bu yerda yana bir savol tug'ilishi tabiiy. Xo'p, muammo bor. Muammoga qanday qilib yechim topishimiz mumkin? Hozir pulim kam, qanday qilib yechim topishimiz lozim? Biznesim gullab yashashini xohlayman. Bunga qanday yechim topishim mumkin? Oilam bilan munosabatim yaxshi emas. Bunga qanday yechim topishimiz mumkin? Sog'ligim yaxshi emas. Bunga qanday yechim topishimiz mumkin? Buni javobi juda ham oddiy va yagona. Mana tasavvur qilamiz. Tasavvur qiling, bu sizda muammoingiz. Ya'ni juda chiroyli misol keltirdilar yuqorida. Velikni misol keltirdilar-a? Velik. Mana bu muammo. Muammo mana shu velosipedni buzilishi bu muammo bu. Bola uchun siz aytgandek super muammo bu. Muammodan ham katta muammo bu. U bola aytadiki, "Endi men velik hayda olmasam kerak. Bu velik o'zi buzildi." Xuddiki bu mashinani yaroqsiz holatga kelgandek bola tasavvur qilishi mumkin. Bola uchun mana bu bola bu. Qaysi biri katta? Muammo katta. Bu super muammo bola uchun. Ammo ota mana. Bu ota bu. Ota uchun bu muammo juda kichkina. Juda kichkina muammo. Ko'p odam keladi-da, aytadi, turmush o'rtog'imdan ayrildim dedi. Bu juda katta muammo dedi. Savol beraman keyin. Shu vaqtda bu muammoga nisbatan shu ayolda mana bu ayol, ayolda holati. Ya'ni buni eng oson yo'li tafakkur deymiz. Bizni tafakkurimiz. Tafakkur dunyo qarash bo'lishi mumkin, fikrlashingiz bo'lishi mumkin. Ayol uchun bu juda katta muammo eridan ayrilganligi, to'g'rimi? Boquvchisi yo'q. Savol beramiz. Farzandingiz bormi deymiz. Ha, bor dedi. Nechta farzandingiz bor? 3ta bolam bor dedi. Kattasi necha yoshda? 11 yoshda. Ismi nima? Muhammad dedi. Oh, chiroyli ism. Umri uzoq bo'lsin deymiz. Ikkinchi farzandingiz necha yoshda? 8 yoshda. Ismi nima deymiz? Soliha dedi. Oh, juda chiroyli ism deymiz. 3-chi farzandingiz ismi nima deymiz? Yusufjon dedi. Oh, umri ziyoda bo'lsin deymiz. Savol beramiz. Tasavvur qiling. Tasavvur qiling, bugun tunda turmush o'rtog'ingiz bilan birgalikda 3 ala farzandingiz ham nobud bo'ldi.
Uçala farzandiz ham canı uzuldu bir kunda. Ondan mı kılamız deyimiz? Ana şu vaxtda ayolda tafakkur derecesi bana bu halatta buladı. Ey Allah'ım uzinge şükür dedi. Allah'ım uzinge şükür dedi. İndi bu bilan biz nimani yaratmakçımız? Bu bilan biz yaratıyorken narsa küçük muammoni biz özümüz kattalaştıramız. Bu dünyada bir acayip kanun var. Yani bu kanunda psikologlar balans kanunu dedi. Balans. Balans bu nima degani? Ko'pchilik biladi, ha? Da, muvozanat. Bu tenglik. Bu balans. Bizning hayotimiz balansda bo'lar ekanda. Balansda bo'lar ekan. Ana shu balansni biz o'zimiz bilmagan holatda buzamiz. Mana e'tibor bering-da, o'tgan birinchi darsimizda biz ong va ong osti haqida suhbatlashdik. Ong ostidagi muammolarimiz haqida suhbatlashdik. Ong ostidagi fikrlashimiz qay darajada muhim ekanligi haqida suhbatlashdik. Endi balans qonuni shunday ekanki, ana shu ayol tasavvur qiling, 10 yil eridan azob chekib yashatdi. Eri yo'qligidan azob chekib yashadi 10 yil. Uni hayoti qanaqa holatda bo'ladi? Nima deysiz? 10 yil emas, 1 yildan keyin hayot qanaqa bo'ladi buni? Bu ayolning hayoti. Bu hattoki oldida yurayotgan 3 ta bolasi ko'zga ko'rinmaydi. Buning fikri, buni butun diqqat qayerda qaragan? To'pator, muammoda. Butun diqqati erini yo'qotganligida. Butun xayol va bu inson, bu ayol o'zini baxtli ekanligini his qila olmaydi. Eng qiziqi shundaki Alloh taolo aytar ekanda, men bergan sinovlarga bardosh bera olmayapsanmi? Shukr qila olmayapsanmi? Senga yanada ko'proqini yuboraman deb aytar ekan. Bunga bir misol keltirish mumkin. Atrofingizdagi insonlarga siz kuzatishingiz mumkin hayot tarzida. Har doim hayotidan nolayotgan insonlarni siz ko'rganmisiz? Hayot yaxshi bo'lganligini. Yo'q. Hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Og'irlashib ketaveradi. Nimagadir faqat hamma muammo menga dedi. Hamma muammo menga, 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 menga. Odamlar ham yaxshi gapirmaydi. Hech qachon bir aldab ketishadi, xiyonat qilishadi. Nima uchun unga muammo ustiga muammo beriladi? Mana oddiy javob juda oddiy. Tafakkur o'zgarishi uchun. Tafakkurimiz o'zgarishi uchun muammo beriladi. Biz o'sha bosqichdan o'ta olishimiz uchun muammo beriladi. Qachonki buni tafakkuri o'zgarib turib-ye, Allohim o'zinga shukr. Hayotim 3 ta bolam bor. Erimni olgan bo'lsa ham undan qolgan 3 ta merosxo'ri bor deb. Bollarni bag'riga bossin qani. Allohim aytar ekanki, "Oh, senga bir yosh yigit yuboraman" deb aytar. Ehtimol. Senga hali mukofotim zo'r. Bu mukofotni farzandlaringdan olasan deb aytar ekan. Mana sizga oddiy holat. Demak, biz har qanday muammoni qaysidir ma'noda o'zimiz hal qila olamiz. Tafakkur o'zgarishi. Endi bu yerda bir savol tug'ilishi mumkin. Xo'p, tafakkurim qachon o'zgaradi? Tafakkurim o'zgarishi uchun nima qilishim lozim? Qay vaqtda biz tafakkurimizni bor yo'g'i bir soniyada o'zgartirishimiz mumkin? Demak, har qanday o'zgargan tafakkur bizni hayotimizni o'zgartirar ekan. Har birimizning ichimizda bor men borda. Bu eng katta dushman. Bundan ehtiyot bo'ling. Aynan ana shu men sizni yo'q qiladi. Bu men nima bu? Men o'zim bilaman. Sizlar gapirishingiz, siz gapirayotgan gaplar. Hammasini o'zim bilaman-ku. Bular bo'lmasa gaplar gapiribsiz. Ay, orqada o'tirgan o'qasizda ishtirokchingiz aytar ekanki, "Va zo'r, bir eslab oldim. Yaxshi narsalar aytibdi." Ha, demak yana yangi g'oya keldi. Ya'ni aytadiki, aytadi-yu bir maqol bor. To qabrgacha dedi ilm izla dedi. Beshikdan to qabrgacha ilm izla dedi. Ya'ni bu nima degani? Siz to umringizni oxirigacha siz o'quvchi bo'lasiz dedi. Sizga juda ko'p ustozlar yuboriladi. Hatto mana bu yerda o'tirgan siz ham ustozlik qila olasiz. Hatto kichkina farzandim ham ustozlik qila oladi. Bunga bir misol keltiraman. Kechagina yakshanba kuni oxiratlari obod bo'lsin, yotgan joylari jannatda bo'lsin. Katta qaynotam o'tib qoldilar. 6.5 yoshli bola ayasini oldiga kelibdi-da, "Ayajon, yig'lamang" debdi. "Yig'lamang, u hamma o'ladi bu dunyoda" debdi. Gapni qarang, 6.5 yoshli bola. "Siz ham o'lasiz" debdi, "Dadam ham o'ladilar" debdi. "Siz o'lsizlar, bular o'lsa" dedi, "yangi odamlar tug'iladi" dedi.
Babam öldülem de oradaki başka adam tuğla dedi. Ben yengemde kolu da kalamam dedi. Yengemem ola dedi, ben yalnız kalamam dedi. Ve oturup oturup ayırdı ki, içimde şeytanım kupayıp getirdi dedi. Ya malik kıyım kıyıldı dedi. Dadacan dedi. Ana o dediğine misal. Hatta şu boladan ham, ben yana bir çünübü ettim. Ha, hemen oladı. Olumdu, tan oluşumuz. Balans kanununu biz özümüz bilmeyen halatta buzamız. Yani sizge berilgen sınav. Hozirgi holatingiz qay darajada, qay darajada bo'lishidan qat'i nazar. Hatto mana bu yerga kelib, mana bu so'zlarni eshitish sizga o'zi bu qaysidir ma'noda bor yozilgan. Bu vaziyatda ham ikki xil xulosa olish mumkin-da. Eng qizig'i shunda, kimdir oladi xulosani? Nimanidir o'zgartiradi eshikdan chiqqandan so'ng, kimdir esa hech narsani o'zgartirmaydi. Buni nimaga o'xshatishimiz mumkin? Kimdir 87% ga kirdi, kimdir esa 3% ga kirdi. Kimdir hayotida o'zgarish bo'ldi, kimdir hayotida o'zgarish bo'lmadi. Demak, biz nolgan vaqtimizda, kimdandir xafa bo'lgan vaqtimizda biz balans qonunini buzamiz. Xuddi vaqt o'tib aytadiki, ayolni bolalari kasal bo'lishni boshladi. Siz kuzatingda, Alloh taolo kimgadir bergan narsasidan so'ng nolishni boshlagan inson yana yuboraveradi. Yuboraveradi, yuboraveradi, yuboraveradi. Mana yuqorida bir misolni keltirdilar. Bir duo qildida kimdir qo'ng'iroq qilibdi, kislorod baloni topildi dedi. To'g'rimi? Kislorod beradigan apparat topildi. Nima uchun? Kimdan so'rayapti bu? Allohdan so'rayapti. Buyuk zotdan so'rayapti. Bu balansni buzmayapti. Bu agar aytsaki, "Ey Allohim, hech omadim chopmaydi. Nima uchun men bandangni suymaysan? Nima uchun meni yaxshi bir ishim tez hal bo'lmaydi?" desa, bu balansni buzadi bu. Bu Allohga tashadi, "Ey Allohim, peshonasida bo'lsa yashaydi, peshonasida bo'lmasa bo'ladi." Peshonamizda bo'lsa ishimiz yurishadi, bo'lmasa ishimiz yurishmaydi. Ammo bu bilan yana qaytamiz bunga. Chidash emas bu. Bu chidash emas. Nimanidir o'zgartirishimiz lozim. Xo'p, o'zgarish qanaqa bo'ladigan savol tug'iladi. Xo'p, o'zgarishni qanday qilishim lozim? O'zgarish juda oddiy. Juda ham oddiy. Mana yuqorida aytdilarki, Qur'onni o'zbekchasini o'qing dedilar. Lekin ana shu o'qish jarayonida bir oydan so'ng bizda juda kuchli ruhiy bosim bo'lishi mumkin. Qanday qilib ruhiy bosim bo'ladi? Chunki maqsadni noto'g'ri qo'ygan vaqtimizda ruhiy bosim bo'ladi. Aytadiki, bir kunda 20 ta oyat o'qiyman dedi. Qur'on kitobini tezroq tugatishim uchun dedi. Bir kunda. Lekin shunaqa holat bo'ldiki, 3 kun o'qiy olmadingiz. 60 ta qarz bo'ldingiz-da. Bu sizga nima bo'ladi? Bu sizga bir orqaga tosh bo'ladi. Bu toshlar bosim vazifasini bajaradi. Bu 7 kunga cho'zildi. Siz qarzdor bo'ldingiz, bilasiz. Bu rizq 40 ta oyat o'qishingiz kerak. Siz qarzdor bo'ldingiz. Demak, biz hayotimizda o'zgarish bo'lishi uchun eng kichkina narsalardan boshlashimiz lozim. Eng kichkina narsalardan. Ya'ni har kuni siz 7:00 da uyg'onasizmi? Vaqtli uyg'onishingiz uchun ertaga 5 ta turaman emas, ertaga 6:59 da turaman. Kulgiligan bir daqiqa. Siz ehtimol 6:30 da turishingiz mumkin, ammo siz o'zingizga judagina kichkina narsa berdingiz. Siz Qur'onni oyatini o'qishda bir kunda 20 ta oyat emas, bitta oyat edingiz. Bir kunda bir oyat o'qiyman. Ehtimol siz bir kunda 10 ta oyat o'qirsiz. Ana bu vaqtda ruhingiz oziqlanadi. Ruhiy oziqani olasiz. Nimaning hisobiga? Chunki siz sizga berilgan vazifadan ko'pini bajardingiz. Xuddiki oldingizga kelgan mijozga. Mana bu ikkita tadbirkorga misol qildigan, buni oldiga borishga harakat qilaverasiz, chunki bu chiroyli munosabatda bo'ladi. Bu sizga 10 ming so'mlik narsa olsangiz, 2 ming so'm pulingizni qaytarib berishi mumkin. Bu sizga yana o'sha 2 kilo olmangiz ustiga yana olma qo'shib berishi mumkin. Mana oddiygina misol. Shuning uchun biz har qanday muammoga yechim topishimiz uchun avvalo o'zimiz tafakkur darajamizni o'zgartirishimiz lozim. Tafakkur darajasi yuqorida aytganimdek, bir daqiqada, bir soniyada, bir og'iz so'z bilan inson hayoti o'zgarishi mumkin. Tushunib berganmisiz? Shifokorni oldiga borsangiz aytadiki, "Ey dedi, hammasi yaxshi bo'ladi" dedi. "Nima dedi u kasalingiz?" dedi. "Hech narsa emas-ku" dedi. Siz qaraysiz, "Ey, haqiqatan hech narsa yo'q-ku" deysiz. Ana, bir og'iz gap bilan u insonni qaysidir ma'noda qarashlari o'zgardi, o'ziga bo'lgan qarashi o'zgardi. Bunga yana bir misol keltiraman. 8 oy bo'ldi, yo 6 oy bo'ldi, aniq vaqt esimda yo'q. Toshkentdan bir erkak keldi, erkak 45 yoshlarda erkak. Rangi oppoq, shunchalar oqki, parnikda o'sgan ana unga o'xshaydi.
Bu erkek bir oy oldun shifokorga boribdi-da, siz rak bo'ldingiz. Eng oxirgi stepen, o'sha ximiya qilishdan iloji yo'q, operatsiya qilishdan iloji yo'q, tamom, qolgan bo'lsa 3 oylik umringiz qoldi dedi. Erkak aytib berdi. Bir soat gapirdi. Kimdadir boshi og'rishi os tabiiy. Nima uchun? Aytib o'tay. Chunki bu buncha uzoq vaqt hali o'tirganingiz yo'q, bu birinchi sabab bo'lishi mumkin. Ikkinchi sababi miya yangi narsalarni qabul qiladi. Yangi ma'lumot qabul qilayotgan vaqtda bizni tafakkur darajamiz sharda oxirgi anongacha ishirilgan bo'ladi, yana ishirilyapti-da. Mana shu og'riqni beradi. Shuning uchun bu yaxshi. Ertaga juda ham kuchli ruhiy quvvat his qilasiz. Va keldi-da, gapirdi, bir soat gapirdi. Bir og'iz gapirganim yo'q. Savol beraman, javob beradi, savol beraman, javob beradi. Oxirida bir gap aytdim. Ha, yana 2 oy umrim qoldi, o'laman degan vaqtda zo'rki dedim. Ko'zlarini katta-katta ochdi. His qilib turasiz, sukmoqchi-da nima dedi? Suka olmaydi-da. Ko'zlarini katta-katta ochdi, zo'rki dedim. Nimasi yomon dedi. Yaxshi siz bilarkansiz, 2 oydan keyin o'lasiz dedi. 2 oydan keyin joningiz uzilishini siz bilarkansiz dedi. Men bilmayman dedim. Men ehtimol 1 minutlik umrim qolgan bo'lishi mumkin. Ehtimol tashqariga chiqqan vaqtda mashina urib ketishi mumkin. Ehtimol hozir yiqilishim mumkin dedim. Lekin shifokorlar bular xudolar dedim. Ular 2 oy dedimi siz 2 oydan ortiq 1 kun ham yasha olmaysiz. Yana ko'zini katta-katta ochdi. Hayratda qoldi. Chunki siz shunday qabul qilyapsiz. Uning so'zlarini xuddiki o'zingizga o'zingiz tayyorlayapsiz 2 oydan keyin o'laman. To'ppa-to'g'ri. Ana shu vaqtda inson tafakkuri, u erkak tafakkuri ham shunday bo'ldi. Birinchi qilgan ish bilasiz nima bo'ldi? Shifokor xudoga degan vaqtni kulib yubordi. Haqqilab. Nima dedi? Shu oddiy narsa haqida o'ylamadim dedi. Nima uchun biz kimdir biz uchun hukm chiqarchi qo'yib beramiz? Aytib beringda. Ey, seni qo'lingdan bu ish kelmaydi, bu juda ham qiyin dedi. Ha deymiz. Qo'limga kelmaydi. Qiyin deymiz. Chekinamiz-da. İkinci insan nima qiladi? A nima uchun urinib ko'rmasligim kerak dedi. Nima uchun bajarib ko'rmasligim kerak dedi. Endi savol, biz muammo bilan gapirdik. Muammolarni aytdik. Xo'p, Firdavs, yechim qanaqa? İnsan muammo bilan bir umr yashashi mumkin. Nima uchun? İnsan tafakkuri shunday yaratilgan. Muammo bu nima? Nima deb o'ylaysiz? O'sha juda chiroyli. Muammoni bizning tafakkurimiz yechimi yo'q vaziyat deb qabul qiladi. Tushundingizmi? Yechim yo'q. Mashinamning baloni teshildi, bu muammo dedim, bu yechimi yo'q dedi tafakkur. Yechimi yo'q narsa dedi. Misol, men oddiy qilib aytibman. Ha, kambag'alman. Bu katta muammo degan vaqtda ong izlamaydi. Demak, kambag'alman, kambag'alligimcha tug'ildim, kambag'alligimcha boraman dedi. Ong xuddi shuni qiladi. Ya'ni hech qanaqa kengaymaydi ham, tafakkur ham qilmaydi. Chunki ongga biz muammo beramiz. Muammo bu tugallangan narsa. Tugallangan narsa. Xo'p, men sizga ishontirib aytaman, keyingi darslarimiz bundan ham zo'r bo'ladi. Keyingi darslarimizda sizni miyangizda portlash bo'ladi. Keyingi darslarda berilayotgan ma'lumotlar sizning hayotingizni butunlay o'zgarishiga sababchi bo'ladi, ammo buning sababchisi siz bo'lasiz. Anglashish sababchi bo'ladi. Bu davomli narsa. Bugungi darsimiz shu bilan yakunlanadi, shu bilan to'xtadi darsimiz, tugadi deymiz. Bu tugaydi shu bilan. Ya'ni qaysidir ma'noda muammo, bu tugallangan narsa, tugallangan narsa muammo. Biz ongimizga tugallangan narsa berishimiz kerak emas. Masalan, bo'lishi mumkin, 1 yildan keyin Malibu minaman. Yo, men olmayman Malibu, chunki 1 million oylik olaman. Buning iloji yo'q, bu muammo. Malibu mina olmasligi men uchun muammo dedi. Ko'rdingizmi? Miya hech qanaqa narsa izlamaydi, tafakkur. Ammo muammoni biz ko'chiramiz. Muammo bugundan muammo emas, har qanday muammo esa. Bu vazifa. Vazifa. Malibu minishim lozim. Demak, minishni xohlayman. Men uchun vazifa. Demak, vazifam o'tirib haydashim uchun. Qanday qilishim mumkin? Yoki bo'lishi mumkin? Muammo bu masala. Masala. Muammo degan so'zni biz ana shu ikki so'zga almashtirishimiz lozim. Demak, bizga berilgan vazifa ekan bu.
ayol uçta bolası bilan qolgan ayolda vazifasi nima? Muammoga e'tiborini qaratibdi. Muammo turmush o'rtog'ini yo'qotganligi bu muammo, ammo uning vazifasi bor. Uning masalasi bor. Uning vazifasi uchta farzandini yetuk shaxs qilib yetishtirish. Vazifasi u. Masala nima? Masala yolg'iz ona bo'lib turib qanday ro'zg'orni tebratishim mumkin? Qanday tebratsam bo'ladi? Bunga yechim topishim lozim. Mana masala. Muammo Malibu minolmasligimiz bu muammo bu. Ko'p. Menish uchun nima qilishim kerak? Qanday ishlashim kerak? Yangi g'oyalar, yangi idealar kelish mumkin. Biz har doim ongimizga vazifa va masala deb qaragan vaqtimizda bizning miyamiz ma'lumot izlashni boshladi. Qanday qilishim mumkin dedi. Qanday qilsam bo'ladi dedi. O'z-o'zidan esa qaysidir ma'noda bizning muammoga nisbatan tafakkurimiz ham o'sishni boshladi. Bizni miyamizni zanglatayotgan narsa aynan shu muammolar. Demak, savol tug'ilishi mumkin. Biz nima uchun o'zimizni to'xtatamiz? Nima uchun biz tormozlanamiz? Bizni fikrlarimizga qayerdan keladi? Birinchi nimadir ish boshlashimizdan oldin qila olmayman, qo'limdan kelmaydi, bu juda ham qiyin degan so'zlar keladi, to'g'rimi? Qayerdan keladi bu so'zlar? Chunki bizni shunga o'rgatishadi. Biz shuni ko'ramiz. Koreyada yo Yaponiyada adashmasam, yo Yaponiya yo Koreyada bolaga nisbatan mumkin emas degan so'z ishlatish mumkin emas ekan. Tushunyapsan? Mumkin emas degan so'z ishlatish mumkin emas. Bu nima degani? Masalan, bizda boradi bola pechni oldiga borayotgan vaqtimiz, shoshma, qo'ling kuyadi deymiz. To'g'rimi? Qo'ling kuyadi deymiz. Yoki issiq choynakka qo'lini olib borayotgan vaqt, shoshma, hozir qo'ling kuyadi deymiz. Nimadir tepalikdan sakrayotgan vaqt, shoshma, hozir oyog'ing sinib qoladi deymiz. Har doim bolaga biz muammo tug'diramiz. Oyog'ing sinadi, qo'ling kuyadi, yana qayeringdir kuyadi. Endi savol tug'iladi, xo'p. Bunda nima qilishim kerak? Bolamni tarbiya qilishim kerak-ku qaysidir ma'noda. Buni javobi juda ham oddiy. Shu pechni oldiga o'zingiz olib borasizda, bolani tafakkuri kengayadi. Ha, bola o'zi tushunib yetish kerak. O'zi anglash kerak. Bu pech, bu issiq bu. Siz yo'q bo'lgan paytda borib o'zi kuyadi bo'lsa. Bolani qo'ldan ushlaysizda, issiq olib borasiz, asta-sekinlik bilan olib borasiz. Issiq tezganda birdan qo'lini tortadi. Lekin siz bo'lmagan vaqtda u borib o'zini tashlashi mumkin edi. To'g'rimi? Choynakka qo'lini olib borayotgan vaqtda o'zim tajribamdan o'tganda piyolani olamanda, solaman, qo'liga beraman. Barmoqchasini ushlatib tiqib ko'radi birinchi. Kuyadi, yig'laydi. Keyingi safar choynakka teginayotgan vaqtda mana buni ushlab ko'radi. Ha, biladi, yo issiq yo sovuq dedi. Mana bu bolaga tafakkurni beradi. Endi ota-onaning vazifasi nima? Biz ko'p holatlarda buni nima uchun aytibmiz? Buni mohiyatida mana bu kelajakdagi muammolarga bo'lgan qarash yotadi. Hozir buni anglab yetamiz. Bolaga yoshligidan boshlab ota-onaning vazifasi strahovka qilish. Tarbiyani biz ko'p holatlarda cheklov beramiz. Juda ko'p. Qila olmaysan, qo'lingdan kelmaydi, bu juda ham qiyin, kuyasan, boshqa narsa deymiz. Strahovka degani nima degani? Bir bunga bir misol bor-da. Bir ota-ona keldi-da, bolasini olib keldi. Katta bolasini ko'rsatdi, kichkina bolachasi 2,5 yoshda ekanda aytdiki, Firdavs aka dedi, kecha dedi, bolam stol ustiga chiqib sakrayapti dedi, qarsak cholib dedi. Sakrayapti-da dedi, zo'r ketdi. Nimasi zo'r, yiqilib ketsa nima qilaman dedi. Nima qildingiz siz? Oldi kelib urishdim dedi. Ya zo'r qilibsiz, to'pator qilibsiz. Juda zo'r dedim. Tasavvur qiling dedim, siz tog'ning eng baland cho'qqisiga chiqdingiz dedim. Qiynalib, mashaqqatlar bilan, azoblar bilan chiqdingiz dedim. Sizni oldingizga katta katta maxluq kelyapti dedim. Siz tushunmayotgan tilda dedim, mana bunaqa qilib baqiryapsiz. Og'izdan tupuklar ham chiqib ketyapti, kamiyadi. Nima haqda o'ylaysiz shu paytda dedim. Qotdi, ayol ham o'tirgandi. Qotib qoldi ikkalasi ham. Shunda aytdiki, qaytib toqqa chiqmayman dedi. Lekin siz toqqa mashaqqatlar bilan chiqdingiz. Mashaqqatlar bilan erishdingiz. Siz muvaffaqiyat qozondingiz, ammo bu muvaffaqiyat muammo bo'lib chiqdi. Ko'rdingiz-a? Bu muvaffaqiyat sizga muammo berdi. Endi sizga bitta muammoni aytaman. Agar boy bo'lib ketsam, uyim to'g'riradi. Agar boy bo'lib ketsam, dushmanim ko'payadi. Ko'rdingiz-a? Agar boy bo'lib ketsam, uyimda halovat yo'qoladi dedi. Bu muammo bu. To'g'risi, bor narsa, shunaqa odamlar bor-a?
He boy bo'lish bu halovatda yashash emas. Boylar ziqna bo'ladi dedi. Tog'da cho'qqisida bu. Ana. Buni dedi o'sha ziqna odamlar o'ylab topgan fikr dedi. Mana sizga qayerdan kelyapti bu fikrlar? Xo'p biz nima qilamiz? Bizda zo'r narsa bor. Har qanday muammoga yechim topishimiz uchun, hayotimizda samaradorlikka erishishimiz uchun biz olishimiz kerak bo'lgan darslar bor. Bu darslar qanaqa darslar? Eng zo'r darsni aytaman. Bu siz. Siz. Sizda yoshingiz darsni tushunib yetgan vaqtimda hayotimda juda ko'p o'zgarish bo'lgan. Siz 20 yoshdasiz. Tasavvur qiling, 20 yoshdasiz. Ammo sizda otangiz bor-da. Har kuni eng qiziq nimadir ish qilayotgan vaqtingizda ish berib qoladigan, nimadir ish qilgingiz kelgan vaqtda sizni urishadigan, tanqid qiladigan va ana shu odamning yoshi 50 yoshda. 50 yoshda. Ota yoki ona bo'lish mumkin. Ota ona. Ba'zida siz nimadir ish qilayotgan vaqtingizda yoshtirasiz-da shu odamni. Bilib qolsa deysiz, urishadi deysiz. Bilib qolsa deysiz, uradi deysiz. Qanaqadir jazo ko'radi deysiz. Va biz o'z holimizcha yashaymiz. Endi mana bu insonning tajribasini olishimiz uchun biz necha yil yashashimiz lozim? To'ppa to'g'ri. Yana 30 yil yashashimiz lozim. Keyin bitta film ko'rdimda hayotimni o'zgarishga sababchi bo'ldi. Eng yaxshi dars bu ustoz, bu ota-ona dedi. Shunchaki ota-onangizga aytayotgan so'zlarni so'zsiz bajaring. So'zsiz bajaring. Nima deyishlardan qat'i nazar so'zsiz bajaring va qisqa vaqtlarda sizning yoshingiz 50 yoshga kiradi. Ya'ni bu nima degani? Bu o'sha odamning tajribasi, o'sha odamning darajasiga yetdingiz degani. Ammo bu hali tugadi degani emas. Bu yerda yana bir savol tug'iladi. Firdavs, otam yo'q, onam yo'q, mehribonlik uyida o'sganman. Unda sizga kerak bo'ladi ustoz. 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 Bu ota-onani oldiga biz qo'yishimiz mumkin, ammangizni qo'yishingiz mumkin, xolangizni qo'yishingiz mumkin, tog'ingizni kim bo'lsa, hammasi sizga ustoz. Shunchaki aytayotgan gaplarini siz muhokamasiz qabul qilib, o'ylab ko'rishingiz kerak. Natija. Xo'p, bularning vazifasi nima? Bularning vazifasi sizni anglashingizga yordam beradi. Anglash. Nimani anglash? Ma'lum bir muammoni, ma'lum bir vazifani qanday qilishni bilish. Endi yuqorida super yana muammoga qaytamiz. Velik muammosiga qaytamiz-da. Bola muammosini kim orqali hal qildi? Otasi orqali, ustozi orqali hal qildi. Bola tushunib yetdi. Nimani tushunib yetdi? Bu hech narsa emasligi. Super muammo aslida bir simichka chaqqanchalik osonligini tushunib yetdi. Va bunda esa o'zgarish bo'ldi. Biz ko'pincha mana bunga o'xshab yo'chi deymiz. Yoki mana bunga o'xshab sabr qilib hayotimizda nimanidir o'zgartiramiz. Ustoz har kim bo'lishi mumkin. Sizdan yosh kichkina bo'lishi mumkin, farzandingiz bo'lishi mumkin. Muhimi sizni nimanidir tushunishingizga, anglashingizga xizmat qilsin. Endi qachon biz hech narsani qabul qila olmaymiz? Qachon bizda o'zgarish bo'lmaydi? Aytib o'tdik yuqorida. Ha? Men. Yosh bola gapirma. Hali sen aqling yetmaydi. Hammangiz to'qiganman. Men professor bo'lganman, men kandidat nauk bo'lganman. Sen kim tajribasiz bitta bola bo'lsang yosh. Mana. Bu bizni hech qachon anglashimizga to'sqinlik qilayotgan eng katta muammo. Hayotimizda hech qachon o'zgarish bo'lmaydi. Mana oddigina misol. Endi biz shunda savol tug'iladi. Har qanday muammoni yechimini topishimiz uchun bizga tafakkur, tafakkur, anglash va eng muhim narsa ruhiy quvvat kerak. Siz anglaysiz, tafakkur qilasiz, ammo sizda quvvatingiz yo'q-da. Kuchingiz yo'q, energiyangiz yo'q. Sizda natija bo'lmaydi, muammoga yechim topa olmaysiz. Va bunda to'rtinchisi esa muammoga qarashni o'zgartirishimiz. Muammo muammo emas, muammo bu masala, muammo bu berilgan vazifa. Endi yana bir qarashni bir yaratishimiz kerak.
Demek her kanday muammolar bu yomon emas, bu juda ham yaxshi deb qarashingiz lozim. Nima uchun? Lampochka ixtirochisini kim biladi? Thomas Edison. Biz uni muvaffaqiyatini ko'ramiz-da. Biz shu lampochka yaratib tarixda qolganligini ko'ramiz. Biz har doim hayotimizda muvaffaqiyatga erishgan insonlarni ko'ramiz-da, ammo ularni negizida yotgan muvaffaqiyatsizliklarni ko'rmaymiz. Thomas Edison lampochka ixtiro qilgunicha har xil adabiyotda har xil yozilgan. 1000 martadan ko'p uringan. 1000 martadan ko'p urinish qilgan. 1000 martali muvaffaqiyatsizlik, 1000 martali muammolar. Xo'p, qanday qilib u muammoga yechim topdi? Qanday qilib u yaratdi? U sabr qildi. U chidamadi. Chidash biladi. Mana buni misol uchun daftarda olib turay maylimi? Mana daftarda mana shuni qo'yish kerak, mumkin emas qo'yish kerakligini biladi. U odam urushadi, bu odamniki. Parta, stop. Biladi mumkin emas. Chidash shuni qo'yaveradi. Bir kun ko'nikadi dedi. A bu odam sabr orqali nima qiladi? O'zgartiradi. Bu yoqqa qo'yishi mumkin, bu yoqqa qo'yishi mumkin. Thomas Edison ham o'zgartirdi. Yo'nalishni o'zgartirdi. Yo'lni o'zgartirdi. Maqsad shu shu. O'sha joyda turibdi maqsad. Ammo unga boradigan yo'lni o'zgartirdi. Nimanidir o'zgartirdi hayotida, qo'shimcha qo'ydi. Va o'z-o'zidan qaysi tur ma'noda natija kelib chiqdi. Sabr esa kutamizki. Bo'ldi. Chidamaymiz. Kutamiz. Natijasini kutamiz. Dehqonga o'xshab, dehqon hamma ishini qildi-da, natijasini endi Allohga tashadi. Bo'ladi, yo bo'ladi yoki bo'lmaydi. Bo'lsa bo'ldi deymiz, bo'lmasa nima deymiz? Bundan ham battar bo'lishi mumkin deymiz. Uchta bolamiz borki deymiz, Allohga shukr deymiz. Demak, balans qonuniga biz amal qilgan holatda qaysi tur ma'noda harakat qilishimiz kerak. Bir narsadan jahlimiz chiqadi-da, nimadan jahlimiz chiqadi? Odamlar bor noliydi, aytib bergan. Voy, belim og'riyapti dedi, voy, oyog'im og'riyapti dedi, voy, ko'zim og'riyapti dedi, mashinam dedi, Zaporoj dedi, voy, ishim yaxshi emas dedi. Bitta narsa aytgim keladi, ularga qarab. Ko'zim, oyog'im og'riyapti degan vaqt oyog'ingiz bormi deyman? Qancha inson shu og'riq oyoqlarga zor. Qo'lim og'riyapti dedi. Bu og'riq hech qachon to'xtamaydi. Nolishda davom etyaptim, hech qachon to'xtamaydi. Bu vaziyatda nima qilish kerak? Shifokorga borishdan oldin bu anglash kerak. Nima uchun meni qo'lim og'riyapti? Nima uchun? Xuddi mana bu erkak bordi, 40 yoshdan o'tgan. Rak. U angladi-da u. Ey, 2 oyda juda chiroyli yashayman dedi. Ha, uni davomi qiziq bo'ldi. 4 oydan keyin keldi. 4 oydan keyin paket ko'tarib keldi Firdavs dedi. Soxta xudolarga ishonishni to'xtatdim dedi. Haqiqiy xudoga ishonishni boshladim dedi. Bizda hayotimizda ko'p holatlardan soxta xudolar hal qiladi. Soxta xudolar bo'lgan joyda haqiqiy xudolar hech qachon kelmaydi. Soxta xudolar kimlar? Bor, folbunga boradi ayollar. Folbunga boradi, aytgan narsasini qiladi. Qo'chqorni suyadi, qora qo'chqorni suyadi. Quloqi butun bo'lishi kerak deydi, yana nimadir qiladi, yana 100 dollar beshing kerak deydi, yana 1000 dollar beshing kerak deydi. Yana yo'lingda muammoni ko'ryapman deydi bu. Lekin ana shu 10 tadan ikkitasiga yechim topiladi. Qanday qilib? Nima deb o'ylaysiz? İşon, ishonch bo'ladi. İşonch bo'ladi. U ishonadi, dedi, bugundan ishingiz yurishadi deyman. Bugundan ishingiz zo'r bo'ladi, o'ylayman dedi. Bo'l, yo'lingizni ochdim. Yo'lingizda hech qachon hech qanaqa tosh yo'q deyman. U ishonch bu avvalo Allohga. U uni so'ziga ishonadi. Harakat qiladi. Dedi, bir marta yiqiladi. O'zi harakat qilardi, bir marta oladi, yiqiladi, ikkinchi safar yana urinadi, aytdi, folbin dedi. Toshni olib tashladi dedi. Yana bir urinib ko'ray dedi. İkincisi de urunib qoladi. Bu tasodif bo'ldi bu. Ko'rdingiz-a? Birinchisida ishonch bo'libdi, ikkinchisida tasodif. Tasodifan yurishib ketdi. Ana, oh. Mana bir og'iz gap. Va ana shu 10 tadan biz 8 tasini ko'rmaymiz. 2 tasi. 2 tasi hammaga yo'yadiki, dedi, zo'r folbun bor ekan dedi. Zo'r folbun emas, zo'r xudo bor ekan dedi. Xudoda o'yini. Zo'ri bor dedi. Endi folbinligan bu logika ekanda, mantiq. Buni nima uchun sizga aytib beryapman? Chunki har birimiz hayotimizda mantiqan ish ko'rishimiz lozim. Aqlan o'ylab ko'rishimiz lozim. Shifokor kelyapti, misol uchun bir odam shu ko'chada uchrashib qoldik-da, Firdavs 2 minut to'xtaysiz. Konsultatsiya juda qimmat, lekin kira olmayman. Bitta so'rasam maylimi dedi. Ha, so'raydi. Shuncha dori yozib bergan qo'liga. Men aytaman, bu dorilar nima uchun yozgan deyapman. Bilmadim, yozib berdi dedi. Ko'rayapsan, bilmadim, lekin yozib berdi.
Ha nima holat bo'libdi sizda? Menda vahima bo'libdi, qo'rquv bo'libdi. O'lib qolishdan qo'rqaman dedi. Ha bo'ldi, o'lib qolasiz deyman. Ko'rdingizmi? Shu narsani biz o'zimizni tayyorlay olishimiz lozim. Eng fojiali holatga o'zimizni sop qo'yishimiz kerak. Eng fojiali holat. Bu nima degani? Zaporojda yurishdan nolayotgan erkak bor edi. Hozir aytib o'tdim, to'g'rimi? Zaporojda yurishdan nolayaptimi? U aytish kerak, oyog'i qolib ketsa nima bo'ladi? Hatto shu Zaporojda ham hayda olmayman-ku. Ko'zidan nolayotgan insonlar bor-ya, ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Ertaga ko'r bo'lib qolsa nima bo'ladi? Sirasi o'sha tafakkur darajasi kengaydi. Keyin o'ylab qara dedi. Ruh ham azob yeyishdan to'xtaydi-da. Har doim savol bering. Nima uchun? Nima uchun degan savolni berishimiz lozim. Nima uchun bu dorini olishim kerak? Nima uchun qo'lim og'riyapti? Nima uchun hozir o'zimni yaxshi his qila olmayapman? Nima uchun ruhim tushib ketdi? Sabab nimada? Nima uchun ishim yurishmayapti? Qayerda nimandir xato qilyapman? Ehtimol hamma narsani qilib qo'yasiz-ku, duo so'rash esdan chiqib ketardi. Duo, buni tagida juda katta narsa bor. Yuqorida shunchaki aytib o'tdilar, lekin buni tagida juda katta narsa bor. Bunga juda ko'plab rivoyatlar ham keltirilgan. Juda ko'plab. Hamma narsani qilib turib Allohdan so'ramasangiz, bu natijasi ham bo'lmaydi. Shuning uchun bunga yana bir misol bor, ana shu soxta xudolarga bir erkak ayol aytibdiki, "Davay" debdi, "Xo'jayin" debdi, "Pulimiz yo'q, sharoitimiz og'ir, folbinlik qilasiz" debdi. Boribdi, kitobni olibdi, kiyinibdi, bozorga chiqibdi-da, folbin deb yozib qo'yibdi. Bir odam kelibdi, "Ha" debdi, tuyam yo'qoldi" debdi. "Xo'p, tuyangni qayerdan olib o'tdingiz?" "Ha, shunaqa o'tzorlardan, jariklardan, ariqlardan olib o'tdim, oldan olib o'tdim." "Qachon yo'qotding? Yo'qotganing qachon bilding?" "Uyga kelsam qarasam orqamda yo'q ekan" debdi. Aytibdiki, "Erkak, borib" debdi, "shu o'tloqdan topasan" debdi. Suv bo'yidan topasan. Bu erkak yuguribdi-da, qarasa o'tloqda oldi, o'sha tuyasi o'tlab yurgan ekan. Ariqda oldi. "Voy" debdi, hayratda qoldi, qoyil qopti. Ya'ni bu yerda ishlayotgan narsa mantiq. Bor yo'g'i shu narsa ishlayapti. Mantiq ishlayapti. Boshqa hech narsa emas. Tafakkurimiz, biz o'z tafakkurimizni rivojlantirishimiz uchun har doim anglashimiz lozim. Anglash uchun biz anglashni qaysidir ma'noda endi bizga anglashni bermaganliklari uchun biz bolalarimizga bera olishimiz lozim. Qachon u anglaydi? Qachonki bajarib ko'rsa. Bajarmas ekan u sizda dasturingiz bilan yuraveradi. Sizda dasturingiz bilan. Davom etasizmi faqat? Aha. Labay. Ha. Anglash degan so'z o'zining ma'nosi nima? Asosan nima? Ma'nosi nima? Anglash bu tushunish. Tushunishni o'zi nima? Tushunishni o'zi, xo'p, yaxshi. Men o'zim darajamda javob beraman. O'zimni bilish darajamda, agar qo'shimcha bo'lsa, siz qo'shimcha qilishingiz mumkin. Yaxshi. Xo'p, tushunishni, anglashni bu psixologik tomondan biz tushunish deymiz. Tushunish bu nima bu? Masalan, tushunish bu ma'lum bir ishni qildik-da, bir xil ishni bajaramiz, natijasi yo'q. Natijasi yo'qligi natijaga olib bormayotgan sabab biz bilmaymiz o'sha sababni. Va bir odam keldi-da, aytdiki, "Mana bu narsani" dedi, "har doim shu natija ololmayapsan shu narsadan" dedi. "Nima uchun natija ololmayapsan?" "Chunki buni sababi" dedi, "mana bu narsa" dedi. Tushunish bizlar mana bu yerda bitta narsani unutib qoldirganligimiz yoki nimanidir to'g'ri qilmasligimiz, tushunib yetishimiz, anglash. Ha, shunday deyishimiz mumkin. Ya'ni qilayotgan narsalarimizni biz anglash bu. Shunaqa holat bo'ladiki, mana bitta misol keltiray, zo'r narsani ochdingiz-da hozir. Bizda sizlardan faol bo'lishlaringizni iltimos qilaman, chunki bu juda ham muhim. Bizda tug'ilishimiz bor, mana. Va mana bu yerda bizda orzumiz bor. Mana bu hayot yo'limiz. Biz tug'ildikda ma'lum bir yoshga yetib orzu qildik, bir nimalarni orzu qilamiz. Va bizda hayotimizda biz uchun juda muhim bo'lgan narsalar bor, bilimlarimiz bor. Bilimlarimiz. Bilim bu qayerda beriladi? Qayerdan olishimiz mumkin bilimni? Kitob, bog'cha, institut, litsey,
kolej yoki universitet yoki undan ham yuqori bo'lishi mumkin. Endi biz bilimimiz bilan yashashni boshlaymiz. Bilimimiz bilan biz bog'chaga boramiz, bog'chadan keyin maktabga boramiz. 2 2 ni qo'shsan ichi bo'ladi? 4 bo'ladi. 1-chi sinfga qabul qildim, bilar ekan. Men qaysi harf zo'r bilar ekan. 1-chi sinfga boramiz. Maktab tugatamiz, kollejga, institutga kiramiz va ishga kiramiz. Ishga kiramizda mana bu vaziyatda mana qaysidir joyda to'xtab qolamiz. Va aytadiki, dedi, shuncha institut o'qidim dedi. Shuncha ma'lumotim bor dedi. Qizil diplomga tugatganman dedi. Bilimim dedi. Vot zo'r, hamma narsani biladi. Ammo ko'tarilmayapti. Lavozim ko'tarilmayapti. Muammosi bor oilasida. Ayoli bilan kelisha olmaydi. 10 yildan beri kelisha olmaydi. Aytadi, "Ya dedi, bu bilan kelishdim, iloji yo'q" dedi. Chunki buni ostanovkasi shu yerda. Biznes ochgan, hech kengaymadi biznes. O'sha har kunlik daromad 1 million, 1 million, 1 million ketaveradi. Hech ko'paymaydi. Hayot tarzi yaxshilanmaydi. Chunki uni olgan shu kungacha olgan bilimi olib keldi shu yergacha bo'ldi. Endi nima qilishimiz kerak? Endi biz yangi bosqichga o'tishimiz kerak. Ya'ni bu ilm. Ilm bu anglash, tushunish, his qilish, muloqotga kirishish, tajriba, zo'r. Tajriba. Yana nima bo'lishi mumkin? To'g'ri. Bu inson angladi. Nima uchun ayol bilan kelisha olmayapti? Chunki har doim tanqid qilganda xodimi hech qaysi xodim uni qo'liga chida olmaydi. Nima uchun xodimlar javob so'ragan vaqt javob bermaydi? Har doim o'z manfaatlarini ustun qo'yadi. Tushunib yetdi bu, angladi. "Ey" dedi, "xato shu yerda ekan" dedi. Pul birinchi o'rinda emasligini tushunib yetdi. Qadriyatlar birinchi o'rinda ekanligini tushunib yetdi. Bu his qiladi. O inson gapirayotgan vaqtda uni dardini his qiladi. Aytadiki, dedi, baraka topkur. "Ey, o'ylamang" dedi. "Hammani boshda bor" dedi. "Muhimi farzandlaringizga bersin shu qolgan umrni" dedi. "Mayli, sizga javob beramiz" dedi. "Agar nima yordam kerepsa yordam beramiz" dedi. Bu nima dedi? Buni bilimi, buni olgan bilimlari. Bunga bir to'xtalish qilamizda. Bir zo'r biznesmen kitob yozibdi-da. Juda boy biznesmen amerikalik kitob yozibdi-da. Kitobda shunday yozganda, barcha xodimlaringga tupurdi. Shunda rivojlanasan. Bu odam o'qigan odamlar ketdi-da xodimlarga tupurishni boshlabdi. Ta'ziya bo'lgan bechorani uyda. Dedi, "Ishla" dedi. "Ishla, yoqmayaptimi, davay javob" dedi. Va hammasi xodimlarga tupurgan odamlarni hammasini biznesi kasotga uchrabdi-da. Hammasi. Va ular tupurish kerak emasligini tushunib yetgan, ya'ni his qilish bor. Bu insonning ruhi oziqlanadi. Bu inson xursand bo'ladi. Buni uyiga ertaga misol uchun ta'ziyasiga nimadir oborib berishi mumkin, qo'liga pul berishi mumkin, bir haftaga ruxsat berishi mumkin. "Ey, qara, endi bu odam bu uchun qancha xizmat qiladi? Jonini berib yuboradi-da, ey, ma" dedi. "Sen juda ko'p narsa berding" dedi. Bu muloqot qiladi. Muloqot tilimiz orqali biz farzandlarimiz bilan muloqot qilishimiz bu bizning kelajagimiz. Men har doim aytaman-da. "Kelajaging chiroyli bo'lishini xohlaysanmi?" deyman. "Ha" desa, "Har kuni bir soatdan farzandim bilan gaplash. Har kuni bir soat." Siz aytadiki, "Ey, farzandim uchun vaqt ajrata olmayman, men ishlashim kerak" dedi. "Ha, unda kelajak uchun vaqt ajratma" deyman. "Sen unda it boq" deyman. "Qo'pol bo'lsan. Bu dunyodan o'tganingdan so'ng yig'layotgan itim bo'ladi har qalay" deyman. "Unga vaqt kerak emas-da, bir boshini silab qo'ysiz bo'ldi, o'tib qaytganda ovqatini bersiz." Mana oddiy misol. Chunki bizga qachon ongi, biz qachon anglaymiz? Qachonki fojiali narsani ko'rsatgan vaqtimizda. Fojiali narsani ko'rgan vaqtimizda. Tasavvur qiling, Zaporojdan nolayotgan inson qachon Zaporojga shukr qiladi? Ikkita oyog'i kesilgan vaqt. Zaporoj yo'q bo'lgan vaqtda aytadiki, "Bo'lsa yaxshi bo'lardi" dedi. Mana muloqot bu bizni tafakkurimizni rivojlantiradigan narsa bu, o'stiradigan narsa. Muloqot juda ko'p narsani beradi. Va tajriba. Tajribani biz olishimiz mumkin ustozdan, ota-onadan, hatto yosh boladan ham olishimiz mumkin qaysidir ma'noda. Tajribani olishga bizga nima yordam beradi? Yana anglash. Yana tushunish, siz aytgandek. "Men tushunib yetdim. Bugun mana bu ishni mana bunday qilishim kerakligini tushunib yetdim-da." Bo'ldi, o'zgarish bo'ldi. Bitta og'iz ochib yurdi, bitta gap gapirdingiz-da, "Men nimanidir o'zgartirdim-da, hayotimda bir muvaffaqiyat bo'ldi." Siz sabab bo'lib turib. Tushun, "Men shuni anglab yetdim."
Agar he men o'zim bilaman, siz nima u aql o'rgatyapsiz desam, agar hech qachon anglash bo'lmaydi. Ego men juda katta dushman. Bundan ehtiyot bo'ling. Hatto ayolingiz gapirayotgan vaqtda ham siz aytasiz, "Ey, sen ojiza, jim tur" deymiz. Yo'q, gapirsin. Zo'r de. Yaxshi de. Mana muloqot qanday bo'ladi? Zo'r de. Psixologiyada konfliktologiya bor-da. Konfliktologiya degan fan bor. O'rganinglar, shu juda yaxshi fan, zo'r fan. Konfliktologiyada shunaqa bitta metod bor. Buni tulki metodi deydi. Ya'ni tulki metodi hamma narsaga tayyor bo'ladi hayotda. Hamma narsaga. Va ya'ni uni prinsipi shunday bo'ladiki, bir qadam orqaga deydi-da, ikki qadam orqaga juda ayyor bo'ladi-ku. Bir qadam orqaga chekindi, "Ey ayol, zo'rsan ayolim" dedi, ayoliga aytadi. "Zo'r fikr bildiribsan xotin" dedi. O'zi fikri bir pulga qimmat. "Zo'r fikring" dedi. Lekin dedi, "Mana bu vaziyatda mana bunday qilsa yaxshiroq" dedi. Nima qildi? Ikki qadam oldinga qildi. Muloqotda aytadi, "Kimdir sizni eshitishlari uchun" dedi, "siz oldin ularni eshitishni o'rganing" dedi. Bu eng zo'r metod bu. Esizdan chiqing, eng zo'r metod. Bu metod har qanday ishda samara beradi. Biznesda ham, shaxsiy rivojlanishda ham, o'sha oilada ham, hamma joyda. Eshiting, birinchi eshiting. Sizni eshitishlarini istasangiz, birinchi eshitishni boshlang. Siz ularni eshitgan vaqtingizda natija bo'ladi. Keyin sizni tinglashadi. Agar siz ularni tinglamasdan har safar og'izga uravering, qani himoya pozitsiyasiga o'tib oladi, dedi. Chunki uni ehtiyojlari qondirilmadi. Mana oddiy misol. Va o'z-o'zidan o'zgarish bo'ldi. Ko'rdingiz-a? Shuning uchun ko'p inson aytamiz, kimgadir bir kunda 25 soat kimidir vaqti bormi bir kunda? Bormi? Menda misol uchun 24 soat bor bir kunda. Sizda ham 24 soat bor. Sizda ham shu quyosh chiqadi, bizda ham shu quyosh chiqadi. Yoki sizda chiqayotgan oy boshqacha. Sizda ham shu oy bor. Sizda ham shu soniyalar, shu daqiqalar bor. Bizda ham shu soniyalar va daqiqalar bor. Eng muhimi siz qanday o'tkazasiz u, boshqa inson shuni qanday o'tkazasiz. Endi bu yerda yana bitta zo'r narsa bor. Hayotimda deydi, samaradorlikka erishishim uchun nima qilay deydi. Zo'r narsa aytaman. Hayotingda samaradorlikka erishish uchun ikkita narsaga amal qilishing kerak. Ikkita narsaga. Ikkita narsani bilishing kerak. Birinchisi comfort zona. Comfort. Ikkinchisi discomfort. Discomfort. Bu nima degani? Comfort zona degani nima tushunasiz? Qanaqa u zona comfort? Zona comfort dedi. Qulay, zo'r. Ha. Telefonda nimanidir ko'rish zo'r, qulay. Kino ko'rish qulay, musiqa eshitish qulay, uyda divanda televizor ko'rib o'tirish qulayda. Keyin yana bitta narsa qulayki, 60 yoshga yetdim, men qaridim deyish juda qulayda. Dam olish uchun. Rostda. Ko'rsang bu qulayda chunki. "Ey" dedi, "menga ish berma" dedi, "men o'zi qilib qo'ydim" dedi o'zi dedi. Bu qulay bu. Hammasi qulay, comfort. Discomfort bu noqulaylik. Men 60 yoshda hali 100 yosh kiraman. 100 yosh kirishim uchun mani qaysidir tengdoshim uxlayotgan vaqtimda ertalab yurishga chiqaman. Samgas tomonga chiqsangiz ertalab soat 5:30-6:00 kampirlar yuradi. Assoda. Nima uchun? Vaqtida qilinmagan ishda, vaqtida komfort bo'lganda ularga. Hozir diskomfort qilyapti. Vaqtida, yoshligi vaqtida qarilikni o'ylashimiz kerak-da. Yoshlik vaqtida. Men aytayapman-ki, kelajakda sizga komfort bo'lishi uchun siz har kuni bir soat farzandlaringiz bilan muloqot qiling. Nabiralaringiz bilan muloqot qiling. Mana. Hozir siz o'zingizga diskomfort bo'lsa, ular bilan suhbatlashish diskomfort. Borib choyxonaga o'tirishimiz mazada. O'zingiz ish qilgandan ko'ra, to'g'risi. To'g'rimi? Mana bu yerga kelish zarurmi sizga? Mazza qilib boshqa joyda bo'lsangiz bo'lmaydimi? Komfort zonada bo'lsangiz. Har qanday hozirgi diskomfortlik kelajakda bizga komfort beradi. Endi bu yerda savol tug'iladi. Bu narsaga qarshi savol tug'iladi, Firdaus. Bu bilan nima demoqchisan? O'zimga azob berishim kerakmi? Yo'q, aslo. Hech qachon o'zingizga azob bermang. Nima qilishim kerak unda? Biz yuqorida maqsadlar haqida suhbatlashdik, to'g'rimi? Sabr va chidash haqida suhbatlashdik. Sun'iy ravishda diskomfortlikni yaratish bu ahmoqlik bu. Tasavvur qiling siz, misol uchun hamma narsangiz bor, pulingiz bor, uyingiz bor, joyingiz bor-da, ertaga bir kunlik ishga chiqdingiz, mardikorlikka chiqdingiz. Og'ir-og'ir narsalarni ko'taryapsiz. Ko'ryapsizmi? Diskomfortlikni yaratish uchun, rivojlanish uchun bu xato bu. Ya'ni diskomfort degani bu
hozirgi sizga komfort berayotgan ko'pgina narsalardan kechib turib, kelajakda komfort yashaysiz. Masalan, nima bo'lishi mumkin? Hozir ertalab soati 9 gacha uxlash bu komfort, maza. Lekin ertalab soat 6 ga turib yugurish bu diskomfortda. Hozirgi diskomfortlik kelajakda komfortni beradi. Nimani berishi mumkin? Sog'ligim yaxshi bo'ladi. Kechqurun shashlik yeyish, mazali ovqatlar yeyish zo'rda, mazza, jo'ralar bilan o'tirish vabshe zo'r. Lekin bu kelajakdagi nimani beradi? Diskomfortni beradi. Hamma o'tirib ichkilik ichyapti-da, zo'r-zo'r ovqatlar yeyapti-da, siz bilasiz. Siz anglaysiz. Siz tushunasiz bu zarar, oshqozon kechqurun ovqat yemasligini bilasiz. Yoki kechqurun qovun yemaslik kerakligini bilasiz. Qovun yesang sahar ye, sahar yemasang zahar ye degan gap bor. To'g'rimi? Va yemaysiz. Yegiz kelgan narsani qilmaysiz, bu diskomfort siz uchun. Ichkilik ichmayapsiz, kechqurun go'sht yemayapsiz va bu kelajakda komfortni beradi. Kimdir 40 yoshga borib oshqozondan nolayotgan vaqtda siz xursand bo'lasiz. Bir inson 100 yoshga kiribdi-da, undan so'rabdi. Qanday qilib 100 yoshga kirdingiz debdi. Shunda u odam kulib 50 yoshgacha debdi. Oshqozonim uchun xizmat qildim debdi. Oshqozonimga xizmat qildim debdi. Unga zarar keltirayotgan narsalarni qilmadim debdi. 50 yoshdan keyin oshqozonim mana biz uchun xizmat qilyapti debdi. Mana oddiy misol. Shuning uchun bu haqida juda chuqur o'ylashimiz kerak. Buni diskomfortni sun'iy ravishda yaratishimiz emas, ongli ravishda qilishimiz kerak. Ongli. Nima uchun yugurishim kerak? Kelajakda sog'lom bo'lishim uchun. Nima uchun hozir to'g'ri ovqat yeyishim kerak? Oshqozonim uzoq umr ko'rish uchun. Nima uchun ko'p asabiylashmasligim kerak? Kelajakda qaysidir ma'noda ko'pgina kasalliklardan oldini olishimiz uchun. Mana oddiy misol. Shuning uchun diskomfort va komfort bu hozir. Hozir sizga mana bu yerda o'tirish diskomfortda, noqulayda. Ammo bu hozir chiqib nimanidir o'zgartirsangiz hayotingizda kelajakda juda katta komfortni beradi. Hatto ana bu bordiki erkak 45 yoshlik, rak. Diskomfort unga Toshkentdan shu yergacha kelish, o'tirish, yana o'zidan kichkinani ko'rib, tan olmasdan o'tirish diskomfort unga noqulay, yana shuncha pul to'lash. Ammo u bir umrlik komfortga ega bo'ldi. Bir umrlik. Mana oddigina holat. Shuning uchun aytaman, inson hayoti o'zgarishi juda ham oson. Yo bir soniyada hayotimiz barbod bo'ladi, yo bir soniyada biz tug'ilamiz. Savol qo'ying. Bizlarda maqol bor. Umid qilish, umid qilish ma'nosi nima? Eshitishni o'rgan dedi. Ikkita so'z aytdingiz, o'zadashmi? Umid qilish, umid qilish. Ha. Zo'r. Hozir mana bunga qaytamiz, tushunishga. Siz shunchaki men sizni ishlayman. Shunchaki ishlayman, prosta. Eshitishim kerak, yoshingiz katta, hurmat qilaman. Shunchaki ishlayman. U eshitgan narsalarim bir pulga qimmat. Siz juda qimmatli narsani aytyapsiz. Juda qimmatli narsa beryapsiz. Ammo men uchun ahamiyatsiz. Men shunchaki sizni eshityapman, nima uchun? Hurmat qilganligim uchun eshityapman. Yoshingiz kattaligi uchun eshityapman. Agar hozir menga qolsa, sizni bir daqiqa ham eshitmayman. Shuncha chiqib ketardim. Lekin rahbarim siz nima qilyapsiz? Ammo ikkinchi tinglovchi bor, butun vujudi bilan eshityapti. Xuddiki aytadi, nima uchun deydi, bitta otadan deydi, to'rtta, ikkita farzand bo'lsa, nima uchun ikki xil farzand deydi? Bittasi shunchaki eshitadi. İkincisi, bütün vücudu bilan anglab va tushunib eshitadi. Nimanidir o'zgartiradi, nimanidir oladi o'ziga. Endi bu bizning qarashimiz. Shaxsan fikrim shunday. Mana bitta qo'shimcha tarzda hayotimni o'zgartirgan bitta og'iz so'z. Men o'sha kundan boshlab butunlay hayotim 360 gradus o'zgargan. U bitta mahkum bo'lgan, bilasiz. Bitta mahkum. Va har doim Allohdan so'rardim, "Ey Allohim, shunaqa sinov yubor, meni hayotim o'zgarsin" deb aytardim. Shunaqa narsa ber, hayotim o'zgarib ketsin, fikrlarim o'zgarsin, dunyo qarashim o'zgarsin. Qaysidir ma'noda zo'r fikrlar deb aytganman. Men harbiy xizmatga yubordim, qamoqxonaga, zonaga yubordim. Qashqadaryo, Shayxali 75-33 degan zona bor. Juda sharoitlari og'ir. Bu dunyoda biz uchun foydali bo'lgan narsa shaxsan o'zim uchun bu kechqurun yuvinmasdan uxlash. Terlaymiz-u, badanimiz qotadi. Lekin har kuni shu narsaga mahkum edim. Va har kuni bundan nolirdim. Va bemaza ovqatlar, uni ustiga xizmat cherizdi. Ertalabdan kechqurun uyqudan qolish. Biz uchun eng yomon narsa bu kutish edi.
Bilasiz nima bo'ldi? 3 soat kutardim. Kimni kutardim? Keyingi sherigimni. Va bu kutish har kuni 5 marta, 6 marta bo'lardi. Kuniga. Bu jahannam, chisti jahannam edi. Va ana shu paytda hayotimdan nolib o'tirgan vaqtimda har kuni endi shuni tirardimda avtomatni otib tashladim. Endi bu bunaqa yashagandan ko'ra o'zingizni otib tashlaganingiz yaxshiroq. Qutulasiz-da. Keyin pastda mahkumlar yuribdi-da. Bittasiga aytdim, "Ey" dedim. To'xtat joyda shu qotdi-da. "Men senga gapiryapman, karmisan?" dedim. Shuna qarat, "Soldat, gapirish mumkin emas-ku senga" dedi. "U meni muammoyim." Savolga javob berdi dedim. Endi bizlar shunday narsa bo'lardiki, 4 metr balandda turadi vishka dedi u narsani. 1 kvadrat metr bo'ladi. Ustidan yopib ketadi, tikka turasiz, o'tirish mumkin emas, avtomat qo'yish mumkin emas, gapirish mumkin emas. Signal cho'rasiz, har yarim soatda doklad qilasiz. Hammasi tinch. Qamab ketadi reshotkaga, o'sha yerda turasiz. Qishda bizlar yugurardik turgan joyimizda. Nima uchun? Qarshini sovug'i quruq, sovuq, issig'i issiq. Issig'i issiq. Afg'on shamoli bor, afg'on pashshasi bor, vabshe o'ldiradi. Va yugurardik joyimizda sovuq qotmaslik uchun. Va ko'pgina holatlarda, ko'pgina savdatda mana bu yerda shiram bo'lardi. Nima uchun? Kechqurun oyog'imiz ketib qolardi. Kelib taxtaga urardik. Taxtaga urar, uyqu qochadi. Keyin shu mahkum savol berdi. Nima uchun qamalgansan dedi. "Ey, sen gapirish mumkin emas-ku" dedi. "U meni muammoyim." Javob berdi. Aytdiki, xizmatga 8 oy bo'lgan, yana 4-6 oy bor. Kamiga bilasiz nima? Hamma joyda xizmat 12 oy, 1 yil, bizlarda 14 oy. 1 yil 2 oy. Mana baxtsizlik. Eng katta fojia. Nima uchun hammadan ko'proq bizga xizmat qilishimiz kerak? Va shunda soldat aytdiki, "Ha, Toshkentda yashayman. Yoshi 1 yosh kichkina. Kechqurun klubdan chiqdimda, ichganman, taksiga o'tirdim. Oborib tashadi uyimga. Pulim yo'q" dedim. Yugurib keldi oldimga, pichoqni qanday chiqarib 12 marta ichiga tiqqan bilmagan. Bagajga tashladimdan boshimda jarga topdim, 3 kundan keyin topishdi dedi mana. Shu qamaldim 22 yil dedi. 8 oy xizmatim bo'lgan, 6 oy xizmatim qolgan. Har bir kunimni borki soniyasini sanardim, bilasizmi? Mana yana qoldi, misol uchun 120 kun, 150 kun yo 160 kun qoldi. 168 kuni shuncha soat qoldi deb hisoblardim. Keyin aytdiki, "Voy, men armiyadan borib uylansam agar o'g'lim 18 yoshga kiradi, bu keyin chiqish mumkin." Ehe. 2 yil o'tirgan, 20 yilga qamalgan. Yana 20 yil bor. Ehe, yana 20 yil degan vaqtim heh qilib kuldi-da. Jahlim chiqdi. "Nima uchun kulyapsan?" dedim. U aytdiki, "Soldat" dedi. 20 yilni istasam dedi, 20 oydek o'tkazaman dedi. "Istasam 20 haftadek o'tkazaman. Istasam 20 kundek, istasam 20 soniyadek o'tkazaman" dedi. Bilasizmi, jazirama issiqda sovuq ter chiqishni boshladi. Nima uchun? Chunki u 20 yil haqida gapiribdi. Men esa 6 oyimda o'ylab yurgandim. Ana shu vaqtda hammasi ko'z oldimdan o'tdi. Men Xudodan nima so'ragan bo'lsam, hammasi bo'ldi. Qiyinchilikni so'raganman bo'ldi. Azobni so'raganman bo'ldi. Hammasi bo'ldi. Xo'p, nimani o'zgartirdim? Qo'limda shunday avtomat ushlab turib, birinchi navbatda shukr keltirishni boshladim. Soldatlar bemaza ovqatdan nolisa, men ovqat yeyishni boshladim. Ukam biladi, uyga armiyaga ko'rishga borganlarida 70 kilodan 50 kilo qolganda, 52 kilo, 53 kilodi. Arqlab ketgan, ko'zlar cho'kkan. Hamma narsaga shukr qilishni boshladim. Komandir onayni deb so'kayapti, mazza qilardim. Hech narsa o'zgarmaydi, bari osmon zil yerga tushmasa. Biroz signal tushadi, 1 kilometr yugurishimiz kerak. Hammani olib yugursa borki, avtomatni olib, xuddiki men butun dunyoni qutqaryapman-da, yuguryapman. Shunaqa narsa berdi ana shu vaqt. 6 oyim haqiqatan u shaldat aytgandek 6 soat o'tdi men uchun. Mazza qildim. Hozirgacha ana shu usuldan foydalanaman. Ey, bitta narsani bilamizki, bizlar har doim o'zimizga noto'g'ri ustanovka beramiz. Noto'g'ri narsani beramiz. Hech qachon birdaniga natijaga erishishni kutmang. Hech qachon. Bu juda katta xato, bu sizga juda katta bosimni beradi. Juda katta ruhiy bosimni beradi. Kutmayman ertaga misol hech kim kelmasligi mumkin keyingi darsimizga. Uni ham kutmayman. Keyingi darsimizga joy qolmasligi mumkin. Uni ham biz bilmaymiz. Kutish bu azob. Shuning uchun hamma narsani tashab qo'yish kerak. Tashab qo'yish deganda o'zimizni qo'yib yuborishimiz kerak emas. Harakat qilishimiz kerak, natijasini qo'yib yuborishimiz kerak.
Mana shu savolingizga qisman bo'lsa ham javob bera oldim, ha? Rahmat. Hojon, davom etasiz. Bitta tayyormi? Ha, agar bitta coffee break qo'yaringlar tanaffuscha, maylimi? Ha, 5 minut, 10 minut maksimum, keyin yana yig'ilamiz. Ha, chaqirasizlar. Qabul chaqirayotganlar o'zlar. Masala, qarang, ruhiyat, anglashimiz, tafakkur va muhimi. Muammo. Ha. Tushundingiz, ha? Ha, bemalol. Mana bu kishi bitta savol berdilar, juda chiroyli savol edi. Masalan, ruscha savollarda umey slyshat', umeniye slyshat' i umeniye slyshat'. Ya'ni rus tilida tarjima qilsa, o'zbek tiliga tarjima qilsak, balkim adashishim mumkin. Tinglash va eshitish qobiliyatida, tinglash qobiliyati va eshitish qobiliyati. Birinchisi bo'ladi eshitish qobiliyati. Biz ba'zi paytlarda mashinada o'tib ketamiz, bozorga kiramiz, qanaqadir tovushlar chiqib qoladi. Ishtamiz. Ammo savol tug'iladi, tinglaymizmi? Endi nima haqida musiqa ketyapti, umuman xabarimiz yo'q. U nima deb so'kayapti bizni? Masalan, ingliz tilida bo'lsa, fransuz, nemis, yo'q, afrikan tilida bo'lsa, yo ba'zi paytlarda reperlar shunday gaplarni gapiradi, garchi biz ularni takrorlimiz. Yo yosh farzandlarimiz u narsaga odatlanib, kuy qilib oladi, ammo ma'nosini ketib izlasak, umuman shariatimizga ham, xulqimizga ham to'g'ri kelmayotgan so'zlar ifoda etilmadi. Unda biz nima qilamiz? Ishtamiz, yodlimiz, ko'ramiz, ammo tinglamaymiz. Qobiliyat tinglash va eshitish qobiliyati bu buyuk filosoflarning so'zida bu narsani aytmoqchi. Ya'ni bu filosofskiy yoki psixologik yo'llanishda bu narsani aytmoqchiki, sizning muqobilingizda, qarshingizda turgan shaxs agar sizga bir narsani gapirsa, siz eshitishni o'rganing. Ya'ni hey gapini bo'lmang, masalan, yo sen noto'g'ri aytyapsan deb o'zingizni bir qanaqadir bildirmang. Tinglashni, eshitishni o'rganing. Ikkinchi holatdagi, ya'ni umey slyshit, umeniye slyshit degani siz uni shunday holatda eshitishga harakat qilingki, u nima deyapti? Undan kelib chiqqan so'zlarni o'zingizni tushunchangiz bilan analiz qilib eshitmang. Ya'ni bizlar agar misol keltiramiz desak, ma'lum bilan uchursam, misol keltiramiz desak, har birimizni qolibimiz bor. Ya'ni eshitishda va tinglashda qolib nazariyasi bor. Xuddi kino ko'rishdan ham shunaqa bir qobiliyatga ega biz. Ya'ni bizlar nima qilamiz? Masalan, agar bir kishi bizga suhbatlashgan vaqtda bir so'zlarni, ma'lumotlarni ega qiltirsa, ma'lumotlarni bersa, bizni qolibimiz bu. Bitta qolib deganda, ya'ni shaxsiy qolibimiz, shaxsiy qolibga solishlik bu psixologning xatosi bo'ladi. Shaxsiy qolibiga solib unga keyin rad javobini berishlik yoki biron muammosini yechish javobida beriladi. Nima uchun? Buni shaxsiy tajribasi bor, buni shaxsiy fikri bor, shaxsiy ma'lumoti bor. Uni o'rganib chiqqan bir ikkita tajribadan orttirgan narsalari bor. Bu insonni tinglab, ya'ni eshitib, kechirasizlar, keyin eshitgandan keyin uni analiz qiladi o'zini ma'lumotlaridan, keyin unga javoban natija beradi. Javob natijasini bergan vaqtida u una kerakli ma'lumotni beradimi yo u analiz qilib o'zini muammosi shu yo'l bilan hal bo'lsa, undan kelib chiqdi, uni ham muammosi shu ma'lumotlar bilan hal bo'ladi deb taqdim qilishligi. Bu xato. Shuning uchun bu yerda bu buyuk so'z ketgan. Bunday qilmanglar deyilgan. Shuning uchun eshitish qobiliyati bilan tinglash qobiliyatini farqi shundaki, siz uni eshitdingiz, endi tinglashingiz kerak. Ya'ni u nima maqsadda aytmoqchi? U aytmoqchi bo'lgan gapini siz o'zingizning fikringiz emas, uni yo'llanishi. Masalan, men masalan o'zimda shunaqa tajriba qilganman. Uni eshitaman, keyin birinchi savolim uni hol-ahvolidan xabardor bo'lishligim. Siz qayerda ishlaysiz? Nima ish qilasiz? Savol shundan kelib chiqadi. Chunki buni muammosini men uni ishidan ko'rishim kerak. Oilangiz hayotlami? Farzandingiz nechta?
U dedi ki, xo'p, siz savolimga javob bering. Yo'q, men avval bu savollar berib, undan ma'lumot to'plaman. O'zidan, o'zimdan emas. O'zidan ma'lumot to'plaman. Bu ma'lumotga yarasha o'zini bitta qolibini yaratib beraman. O'ziga bitta qolib yaratib berib, u qolibdan keyin unga javob beraman. Ana bunda shunaqa qobiliyat hosil bo'ladiki, u o'zini hayotidan bir analiz qilishga intiladi. Mani analizimdan chiqib, mani hayotima asosida ish tutmadi-yu, o'zini hayotidagi analizi bilan o'zini hayotini ishini tutadi. Men hozir 5 minut. Bir kishi keladi, dedi, savol beradi. Men dedi, aka dedi, ota-onam meni tushunmayaptilar. Nima uchun, nima bo'ldi? Men dedi, bir qizni yaxshi ko'rib qoldim dedi. U qizning oilasini surishtirdim, hammasi yaxshi dedi. Onam yo'q deb o'tiribdi, otam onamni masalan gapiga quloq tutib, u ham qarshilik bildiradi. Hay, nima uchun? Qiz yengil ekan, onamni nazarida qiz yaxshi javob bermayapti, yaxshi savol qilmayapti telefonda. Shuning uchun rad javob beradi. Xo'p, unga javob berish kerak endi buni. Ha, yaxshi ko'rasanmi qizni? Ha, yaxshi ko'raman. Man analiz qilishim mumkinki, xo'p, meni ham mana shunaqa hayotim bo'lgan, mendan ham onam qarshilik bildirgan, lekin men ana bu ishni qildim. Mana bunday ish tutdim, mana bunday xulosa qildim, borsan ham shu ishni qil deb aytsam bo'lar ekan. Yo'q. Nima ish qiladi qiz? Ha, banker. Sen nima ish qilasan? Ha, faloncha ish. Qanday tanishding? Ha, shunday tanishding. Onang nima ish qiladi? Ha, onam uy bekasi. Otang nima ish qiladi? Ha, otam masalan temirchi. Xo'p, uy bekasi bilan temirchi, banker bilan faloncha masalan buxgalteri hayotini qanday hal qilib bersin? Ming ota bo'lsin, ming ona bo'lsin, yaxshi biz hammamiz ota-ona bo'lamiz kelajakda yo bo'lganmiz, baribir ham hayotda shunday nazar solishimiz kerak va shunday fikrlarni bildirishimiz kerakki, shaxsiy o'zimizni qolibimizdan emas, shaxsiy tajribamizdan maslahat berib, uni o'zini yashayotgan sharoitidagi qolibga solishni o'rgatishimiz kerak. Bu juda qiyin, ammo boshida shunday tuyuladi. O'g'lim, men bilaman bu masalada. Men temirchi bo'lsam, men oddiy bir temirchi. Sani ishingdagi buxgalter ishlardan tushunmayman. Lekin u qizni yaxshi ko'rib qolishligin ertasi san un bilan yashasan. Men yashamman. San un bilan kelisha olasanmi? Ha. Yengillik masalasi onang tarafdan qarasak, xo'p, onang ham uni yengilligiga nimasiga e'tibor berdi? Hay, yubka kirib yurar ekan, kofichka kirar ekan. Aha, u bankda ishlasa nima qilsin? Qanday kiyinsin? Tushunish kerak bu narsani. Mana shu narsalar bilan muammoni yechib-yechib hal qila bilish kerak. Shuning uchun boyinaki savolingizga yana xulosa qilib javob beramiz, kech bo'lib qolmasin. Umenie slyshet' i umenie slyushet' deganda, ya'ni tinglash va eshitish qobiliyati mana shundan kelib chiqadi. Siz bir tarafni ishtasiz, o'zingizdan xulosa qilmasdan uni ishitgan haqiqiy maqsadini nima demoqchi bo'lganligini tushunib, anglab olishlik bu bir hunar. Hadan uni gaplarni qolibingizga solish emas. Uni o'zini o'zida hal qilishlikka harakat qilishlik bu bir qobiliyat. Umeniya bu qobiliyat. Tinglash qobiliyati va eshitish qobiliyati farq qiladi. Ana shuni psixologlar aytmoqchi bo'ldi. Balkim bu shuning gaplariga yana qo'shimcha savol. Xo'p. Zerikib qolganlar bo'lmadimi? Zerikarli bo'ldim. Mana kecha suhbatlashgan vaqtimizdan Bahodir aka degan odam o'tiribdilar. Aytibdilarki, necha varaq kitobidan u aybdor. 303 varaqli kitobni, ya'ni ertalab soat 9 da o'tirib, soat 5:20 gacha tugatibdilar. 8 dan 9 da o'tirib. Bu bilan nima demoqchiman? Mana bu yerda hozir o'tirib, kimdadir charchoq bo'lishi mumkin, kimdir uyqusi kelishi mumkin. Bu tabiiy, bu narsaga tayyor turing. Nima uchun? Chunki bizda hali mana sportchilar borki, dixanesi deydi-ya. Dixanemiz hali ochilgani yo'q-da. Bu odam dixanesini ochilganligi uchun ham bir kunda shuncha kitobni o'qiy olgan, bitta kitob tugata olgan. Mana oddiy misol. Va o'shani tushunish ham, anglash ham oson bo'ladi. Demak, biz muammolarga yechim topishimiz uchun, muammoga yechim topishimiz uchun bizga nima yordam beribdi misol uchun? Birinchi navbatda muammoga qarashimiz o'zgaribdi, to'g'rimi? Muammo bu muammo emas, muammo bu masala. Muammo bu vazifa. Demak, masalaga yechim topishim lozim. Vazifani bajarishim kerak. Ko'rdingiz-a? Mana shunday deb qarashimiz lozim. Keyinchisi, biz muammolarga bo'lgan bizning xulosamiz bor. Siz qayerdan bilasiz ana shu insonni
ishi biror bir biznesda boshlagan vaqtida biznesi rivojlanmasligini siz qayerdan bilasiz? To'g'rimi? Siz 30 yoshdasiz. Siz 40 yoshdasiz, ammo siz qayerdan bilasiz shu ish bo'lmasligini? Ommalardanmi? Tajriba yoki xulosa yoki shu vaqtgacha olgan sizni bilimingiz yoki ilmingizdan kelib chiqib siz fikr bildirasiz. Bu fikringiz to'g'ri degani emas bu. Kimdir siz haqida bildirayotgan fikri bu to'laqonli to'g'ri degani emas. Demak biz muammoga yechim topishimiz uchun yoki muammolar bilan bir umr yurishimizning sababi bor ekan. Ya'ni bu sababni quyidagicha biz izohlaymiz. Inson paradigma degan narsa bor. Paradigma bu qarashimiz. Bizning qarashlarimiz bu paradigma. Sizni qachonki ana shu paradigmalaringiz o'zgarsa, keyin sizning hayotingiz o'zgaradi. Xo'p, bu nima degani? Yana qaytamiz. O'sha velikchasi buzilgan bolacha bor-da, esladigan. Uni paradigmasi o'zgardi. Bu fojia emas-ekan. Bu muammo emas-ekan. Bu juda ham oddiy narsa ekan dedi. Va uni qaysidir ma'noda hayotida ko'pgina fikrlarda ko'pgina o'zgarishlar bo'ldi. Yoki 45 yoshli erkak, uni paradigmasi o'zgardi. 2 oydan keyin o'limga nisbatan qarashi o'zgardi. Yoki ma'lum bir vaziyatlarga nisbatan qaysidir ma'noda qarashi o'zgardi. Va aynan ana shu o'zgarish uni hayotini o'zgarishga sabab bo'ldi. Demak, biz xulosa chiqarayotgan vaqtimizda qanday qilishimiz lozim? Xulosa chiqarganda biz nimaga e'tibor berishimiz kerak? Nimani asosida xulosa chiqaramiz? Sizga hozir 3 xil toifadagi insonlarni tanishtiraman. Agar siz qaysidir toifada bo'lsangiz, eng qizig'i shunda, siz o'z toifangizni o'zgartirishingiz mumkin. O'z pozitsiyangizni o'zgartirishingiz mumkin. Demak, paradigma, demak bu bizning qarashlarimiz. Xo'p, paradigmani o'ziga bir tushuntirib bersam. Qarash bu ma'lum bir vaziyatga nisbatan sizning qarashingiz. Xo'p, bu nima bu? Baklashka. Xo'p, bu nima uchun kerak? Ichida suv saqlash. Zo'r. Ajoyib. Bu sizning qarashingiz. Demak, ichida suv bo'lmasa bu kerak emas. Ikkinchi inson aytadiki, bu baklashka ichiga sut solishim mumkin dedi. Uyda buni kesib turib, nimagadir yana ishlatishimiz mumkin dedi. Uchinchi inson aytadiki, o'z qarash, bunga dedi gul eksa bo'ladi dedi. Ko'rdingizmi bu qarash? To'rtinchi inson aytadiki, bunga yana nimadir yasashim mumkin dedi. Beshinchisi aytadiki, buni yig'ib turib sotishim mumkin dedi. Pul keltirishim mumkin dedi. Ammo bu yana kim uchundir oddiy bir axlat. Ko'rdingizmi? Mana paradigma. Bu hayot poyiga bu. Masiki shontirib aytaman. Siz hammalaringiz otni ustida turgan chavandozsiz. Kimni oti chopqir? Paradigmasi kuchli bo'lgan inson oti chopqir. Paradigmasi kuchli degan nima degani? Siz yo hayotni zarbalariga moslashib turib chidab yashaysiz, yoki ma'lum bir vaziyatga nisbatan siz qarashlarni yoki xotlarni o'zgartirasiz. Siz kimdir otini shunchaki choptirib ketishi mumkin, kimdir otini misol uchun oldidan araq chiqayotgan bo'lsa aylanib o'tishi mumkin, yana nimadir qilish mumkin, yana nimadir qilish mumkin. Xulos kalom yaratishi mumkin. Bizga paradigmani rivojlanishiga sabab bo'ladi. Bizda standart tarbiya bu. Standart. Standart. Standart tarbiyani biz qayerdan oldik? To'pator. Ota-onamiz, o'qituvchimiz, jamiyatdan bo'lishi mumkin, yana kimdandir olishimiz mumkin. Ya'ni bu standart tarbiya. Standart tarbiya bilan siz o'sha insonlar darajasidagi bo'lasiz. Siz tasavvur qiling, otangiz usta hunarmandmi? Siz o inson tarbiyasini oldingizmi? Bu standart tarbiya bu deyiladi. Bu standart tarbiya bilan siz o'sha darajada bo'lasiz. Sizda otangiz misol uchun haydovchimi? Siz o insonni tarbiyasini oldingizmi? Siz o'sha darajada bo'lasiz. Bu yerda e'tirozli bir savol tug'iladi, Firdavs. Demak, siz bu bilan aytmoqchisizki, dehqonni bolasi dehqon, prokurorni bolasi prokuror yoki yana kimnidir bolasi kimdir bo'ladi? Yo'q. Biz bu fikrdan uzoqmiz. Nima uchun? Bor. Dehqon bolasi dehqon bo'lishi mumkin. Yana kimnidir bolasi ustani bolasi usta bo'lishi mumkin. Standart tarbiya bilangina. Ammo oddiygina bir qaysidir ma'noda
Bir kunlik mehnatga chiqayotgan insonni tarbiyasini oldi bolasi, standart tarbiyani oldida va bu dizaynga o'zgartirdi. Dizayn. Dizayn nima bilasizmi? Dizayn o'zgarish, o'zgartirish. Dizayn nima degani? Mana bu doska keldi, mana shurda turibdi. Siz shu doskada dars o'tayapsiz. İkinci inson keladi-da bunga dizayn kiritadi. Deydi, doskani qiyaq qilib qo'yishi mumkin, yana nimadir qilib qo'yishi mumkin, yana qanaqa qadr qilib qo'yishi mumkin. Biz standart hayotdan dizayn hayotga o'tishimiz kerak. Siz buni hoziroq bajara olishingiz kerak. Standart hayotingizdan chiqing-da dizayn hayotingizga o'ting. Xo'p, bu nima degani bu? Siz uyingizda turmush o'rtog'ingiz bor, misol uchun har kuni sizga ovqat pishiradi. Har kuni. Standart bu bir xil ketyapti. Ovqat pishiradi-da har kuni ovqatni yeysiz-da borib chiqib ketib dam olishingiz mumkin, televizor ko'rishingiz mumkin. Bugun siz dizayn qo'yishdingiz, ya onasi qo'lingiz juda mazali bo'libdi-da. Zo'r. Ovqatingiz juda mazali chiqibdi. Bu dizayn bu. O yegan ovqatingizni idish tovog'ingizni oldingizda borib qo'ydingiz, pastda yuvishga yordam berdingiz. Bu dizayn bu. Har kuni bolangizni ko'rgan vaqtingizda bola sizni uyda ko'rdimi qochardi. Qochishga teshik qidirardi. Bu qani sichqon mushukni ko'rgan vaqtda qochadi-ku. Shunaqa oilalar bor-da, qochadi otasini ko'rsa. Shunday narsa bo'ldiki, o'tirdingiz, bolalaringiz bilan suhbatlashyapsiz, unga sovg'a olib keldingiz, bag'ringizga bosyapsiz. Hayotingizga siz dizaynni kiritdingiz. Mana dizayn kiritdingiz. Biz aytadida kimgadir nimadir berishimiz uchun avvalo shu narsa o'zimizda bo'lishi lozim. Avval biz kimgadir dizayn berishimiz uchun biz o'zimiz dizayn hayotga o'tishimiz kerak. Xo'p. Bu yerda yana savol tug'iladi. Xo'p, qanday qilib dizayn hayotga o'tishi mumkin? Siz mana bu eshikdan bugun ertalab, bugun chislomiz necha? 27-iyul. 27-iyulgacha shu kungacha siz o'zingizdan qoniqmasdingiz-da. Shunaqa odamlar borki, ayb qidiradi, arriqman, semizman, xunukman, chiroyliman. Ammo shu bugun 27-iyul kuni soat 13:00 da bu narsani to'xtatdingiz. O'zingizdan qoniqishni boshladingiz, ya Allohning bergan tanasi. Zo'rki dedingiz. Sizga bugungacha dard bergan. Siz bilasiz, tug'ilganingizdan to hozirgacha sizda qandli diabet bor yoki chirpni davlani bor. Siz bugun chiqdingiz-da, ya Allohga shukr, tirikman dedingiz. Mana dizayn. Chunki bugun nimanidir o'zgartirdingiz. Avvalo bu bizda bo'lishi kerak. Aytadida, kimgadir mehr berishdan oldin o'zing mehrga to'y dedi. Bizni mehrga kim to'ydiradi? Yaxshi. Hamma qo'lni ochsin, mamnun qilsin. Hamma qo'lni ochsin. Ochi, uzating. Uzating, torting. Xo'p, kimga o'xshadik? Yana? Yo'q, hech nima o'xshamaydi. Bu tilanchilikda, biz tilanchilik qilamiz. Shey dedi. Nimaga ayolim meni xizmatim qilmaydi-da? Men unga yaxshi gapirishim kerak deymiz. Bolalarimiz oldi maktabda o'qib qo'ysin, 5 qilib qo'ysin. Men uni maqtashim uchun hali bu necha yoshda? Bu hali 1 yoshda. Nimanidir qoyilatib qo'ysa, keyin maqtaymiz deymiz. Biz har doim kutamiz. E'tibor bering-da, har doim kutasiz. Siz farzandingizga qarsak cholish uchun u qarsakka munosib bo'lish kerak. Bu yerda nima buzilyapti, bilasizmi? Baza, balans. Balans buzilyapti. Alloh taolo aytadi, baraka top ko'r. Nimadir olish uchun oldim ber dedi. Xo'p, bu nima degani bu? U nimagadir erishish uchun sen oldin unga ber dedi. Mehr ber, yaxshi gapir, qarsakni chol dedi. Keyin bo'ladi dedi. Keyin natija bo'ladi dedi. Mana oddiy misol. Oldin avvalo biz o'zimizga hayotimizda dizaynni kirita olishimiz kerak. Bugun aytasiz, "Hey Allohga shukr, men o'zimni yaxshi ko'raman" dedi. Mayli, ko'zim ko'k, sochim sariq, nima qilibdi o'risga o'xshasam deysiz. Hay, nima qilibdi deysiz. Bor deysiz. Tirikki mang deysiz. Misol oddiy misol. Hay, nima qilibdi? 70 yoshga kirdim. Bu yoshga yetmaganlar bor. 30 yoshda kim endi nima qariligim bo'yimga olishim kerakmi? Yo'q deysiz. Allohning bergan umri deysiz. Bugundan boshlab bu yashayman o'zim uchun deysiz. Bugungacha siz nimadandir nolar deysiz hayotingizdan. O'sha eski Zaporojimizdan nolaymiz. Shunday mashinaga o'tirasiz, to'g'ri deysiz, Zaporoj bor. Bu Zaporojga kimlar zora deysiz? Mana dizayn. Va dizaynni siz uje atrofdagilarga beringki. Atrofdagilarda standart hayotingizni dizaynga kiriting.
Ayolı sizde eşikten kırganızı kuru bor ki hudu ki bir kuyaş parlayan yugur bar aldızge. Bolleriz kucağızge atladı. Ve hayat uz uzda uzgardı dizayn. İndi biz yukarıda vade birdik. Yani uç kıl fikirli uç adamlar bor. Kandı kıl biz nemaydı asosla fikirliyemiz. Nemaydı asoslam kulosa çıkaramız. Ana şunu koyarımız hazır. Yani demek paradigma bu bizi nemaydımız eken? Karaşlarımız. Bizi hayatımızda kandı buluşu bu bizi karaşlarımız. Karaşlarımız cüde kub narsan arıqla. Karaşız bu sizde kulosuz. Bakılaşkige nisbatan kulosuz. Bana bir insanca nisbatan kulosuz. Ne mi uçumdan karar oturuz? Yok mu yaptın bro? Ne mi yok mu yaptın? Ayetin yok masa ayetin. Ne mi uçun ben bu adamdan negatif narsanı kurdum? Çünkü uzumda bu orada. Çünkü sen uzum içimde muamma bu orada. Kim ayet için mümkün ki içimde mi uylaşım mümkün ki bu adam yok yaptı. Siz zor tekne oturup de işin mümkün. Ne mi uçun? İçim toza. Kurduza. İnsan avvalo hava narsa birinci uzu da buluş gerek. Şimdi üç kıl karaş. Birincisi karam. Karam. Şuna kadar karam insanlar var. Her doyum kim midir fikirge tobe. Şifakorda olduğu gibi boratta aytadı. Aytadı hüküm çıkarın dedi. Rostu. Hüküm çıkarın kim ben dedi. Bereket okur sen sağlam sen dedin. Yok ben kasalman dedi. Görürsen karam. Ya dedi şifakor aytadı ki siz kasalsız dedi. O soppa so. Sizde dedi depresiya dedi. Cevap dedi. Doktor yine maktabda çala okuyan. Sizde depresiya dedi. Tamam hocam. Tamam buldu şu bulan. Sizge hüküm okuydu. Şu bulan hemen arsasını tüketez. Her doyum karam. Bular uzun müstakil fikir kıl olmadı. Aytadı akar bana bu işte kısam yakışı buladı madı böylesi. Ha buladı etse. Akar bu işte kısam buladı mı madı. Onun üstüne hemen sorup çıkan. Ve neticede bayağı bir müstakil karo kaba kılamaydı. De, karam diye yine bir misal kültürüş mümkün. Uza rehberimiz her doyum kimlidir fikirleri de, kimlidir gayeleri de, kimlidir kulü de her doyum karıydı. Karam. Siz ihtimal 30 yaşta bu türüp siz karam buluşuz mümkün. 50 yaşta türüp karam buluşuz mümkün. Siz ne demek karam buluşuz mümkün? Her kıl, narsage ya şahsge. Yok her kıl narsaga buluş mümkün. İkincisi bu müstakiller. Müstakil. Bu nima uchun kerak? Hozir tushuntirayotgan narsalarimiz qaysidir ma'noda muammolarni oson yechimizga hal qiladi, oson yechimizga sabab bo'ladi. Mustaqil pozitsiyasida. Qaramga yana bir misol keltirish mumkin, oilani misol keltirish mumkin, osonroq. Hammamizda chunki oilamiz bor. Oilada er ayolda fikriga qaramda, qarorlariga qaram. Mustaqil fikr yo'q. Qarorlariga qaram. Va bu agar ayol dono bo'lsa, erkak dono bo'ladi. Agar ayol mesela bo'lsa, erkak ham shunday bo'ladi. Chunki qaram, qaram qayerga yo'naltirsa, shu tomonga qarab ketayotgan shaxs. Mustaqil men o'zim bilaman. Nima? Siz aytayotgan gaplar hammasi men o'zim bilaman. Siz aqllilik qilmang, aql o'rgatmang. Mustaqil inson mana bu qaramning natijasi ko'p holatlarda nol bo'ladi. Mustaqil insonda bir bo'ladi. Ya'ni mustaqil hammasini o'zim bilaman dedi. Zo'r xodimlar bo'ladi, zo'r takliflar beradi, kuchli takliflar beradi, ammo o'z bilgandan qolmaydi. O'z boshimcha dedi-ki. Ana shu holatda bo'ladi. O'zim bilaman dedi. Bolalarning ehtiyojini eshitmaydi, ayolning ehtiyojini eshitmaydi, xodimlarning ehtiyojini eshitmaydi. Faqat o'zinikini to'g'ri deb biladi. Va uchinchisi o'zaro mustaqil. O'zaro mustaqil. Ya'ni mustaqillik yana bir misol keltirish mumkin. Shifokorga borsangiz, bilasizmi, nima qilib beradi shifokor? Xudomi dedi. Boring, bir tekshirtiring, yuragingizni tekshirtiring, o'tqaldingizni tekshirtiring, boshqa. Nima peshonamda yozilgan bo'lsa, shu kungacha yashayman-da dedi. Mustaqil, ko'rdingizmi? Bu hamma ish kirib chiqadi. Da, hech narsa qolmaydi. Hammasini qiladi. Bu esa o'zim bilaman dedi. Ma yerda nima yozilgan bo'lsa shu bo'ladi dedi. Hech qanday harakat ham qilmaydi, boshqa narsa ham qilmaydi. Va biznesda ham xuddi shunaqa. O'zaro mustaqil pozitsiyasini juda ham yaxshi ko'raman. Nima uchun? Chunki meni ham pozitsiyam qaysidir ma'noda o'zgargan. O'zaro mustaqil har bir qilayotgan ishini mutaxassisga uchrashadi. Mana yuqorida aytlaman fuqat aka. Har bir ishda o'zining mutaxassisi bor. Biz nima qilamiz? Mana bu mustaqil uyda nimadir temir bo'layotgan bo'lsa, temirchi nima qilib beradi dedi. Shuni o'zim qilaman dedi. Umri, vaqti kuch ketadi.
o'zaro mustaqil temirchi qilish kerak bo'lgan temirchi qiladi dedi. Mulla qilish kerak bo'lgan da bu shunaqa pozitsiyada yashaydi. Chumchuq suysam qassob suysin dedi. Hech bo'lmaganda borib maslahatlashadi. Imom xatibni oldiga boradi, shu vaziyatda nima qilay dedi. Misol uchun aytadiki, psixologga aytadi, muammoim bor. Qanday yechim topsam bo'ladi? Bu vaziyatda nima qilishim kerak dedi, o'zaro mustaqil. Endi shu yerda bir savol tug'iladi. Birga birni qo'shsa nechi bo'ladi? 2 bo'ladi, to'g'rimi? O'zaro mustaqillikda esa 11 bo'ladi. Nima uchun? Chunki xodimlari juda kuchli rahbardi. Juda kuchli xodimlar olgan, taklif beribdi. Xo'jayin, mana buni, mana buni eshitib qilsak qanday bo'ladi dedi. Davay dedi. Bunda chunki men yo'qda, men uni o'zim bilaman dedi. Mustaqil emasdi, bu o'zaro mustaqillik. O'zaro mustaqillikda har doim natija zo'r bo'ladi. Buni nimaga o'xshatish mumkin? Tasavvur qiling, mana bu yerda 3 ta partani birlashtirdikda, o'rtasini yopdikda o'zim ko'taryapman. Natija qanaqa bo'ladi? Ko'tarishi mumkin 50 metrgacha yurishim. Ammo 2 kishi bilan 50 metr emas, 500 metr yurishim. Agar 5 km bo'lmasa. Bu esa 11. Mana 11 bu o'zaro mustaqillikda kuchli tomon bilan kuchli tomon birlashadi. Buni yana bir misol keltirishim mumkin. Juda katta uy qurish niyatim bor. Juda katta. Hozir Allohga shukr imkoniyatim bor. Pulim bor. Aytamanki, bir kishi aytadiki, maslahat beradi. Dedi, Firdavs bor dedi. Zo'r bitta dizayner ol dedi. Zo'r o'sha plan chizayotgan odamni ol dedi. Arxitektorni ol dedi. Maslahat qil dedi. Men o'zim 50 yoshdaman. Men hayotda kerak bo'lgan tajribasini ko'rib qo'yganman deyman mustaqilda. O'zim bilaman deyman. Va sarf qilaman. Misol uchun 100 million ketish kerak bo'lgan joyga 200 million sarflayman. Va natija nima bo'ladi? Oxirida kelib bilasizmi? Mana bu ekipda qoladi bari. Mana bu ekipda qoladi. O'zaro mustaqillik bo'lgan vaqtida 100 millionlik joyga aytadiki, aka dedi. Siz borib yangi material olishingiz kerak emas dedi. Birorta buzilayotgan uyda dedi, yaxshi materiallarni olib kelamiz dedi. Mana. Tejash. Oddigina misol. Oddigina misol. Shuning uchun biz o'zimizga savol berishimiz kerak. Hozir qayerdaman? Qaramanmi? Mustaqilmanmi? Yoki o'zaro mustaqilmanmi? Ha, hozir men qaramman. Demak, bugundan boshlab o'zaro mustaqil bo'laman. Hayotim o'zgarishi uchun yordam berayotgan insonni ushlayman. Muammoyimga yechim topishim uchun yordam berayotgan insonni topaman. Mana oddiy misol. Dardim bor, kasalim bor. Shu kasalimga yechim topishim uchun yordam berayotgan insonni topaman dedi. Mana o'zaro mustaqillik. Va o'z-o'zidan hayotida qaysidir ma'noda o'zgarish bo'ladi. Yaxshi, davom etasiz. Rahmat. Katta rahmat sizga, juda ham ma'qul bo'ldi. Men ham yana o'zimizga eski bahsimizga qaytamiz. Muammolar masalasi bo'yicha eng qizig'i Alloh taolo insonni muammolar bilan yaratgan ekan. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilgan Laqad xalaqnal insana fi kabad. Albattaki biz insonni muammolar ichida yaratdik. Ya'ni inson muammo uchun yaralgan. Mushkil, ranj, mashaqqat uchun yaralgan. Insonni zoti shun bilan tashkillashtirilgan. Qiziq, ha? Nima uchundir? Ammo biz bu dunyoda nimani doim talab qilamiz? Doim Xudo yaratgan zotimizdagi mashaqqat chekishlik, ranj bilan azob chekishlikdan xalos bo'lib, doim nimaga intilamiz? Tinchlik va osoyishtalikka intilamiz. Muammolarni hal qilishga intilamiz. Qanday buni bo'lishi mumkinmi? Agar Alloh taolo bizni zotimizda, ya'ni insonni o'zini asli asolatida mashaqqat va ranj chakishligini, ranj bilasizlar nima? Ranjish, qattiq azob chakishlik. Shu zari zotimizda bor ekan, ammo biz doim intilamiz nimaga? Doim bularni muammosini yechishga. Yechishga intilamiz. Ularni hal qilishga intilamiz. Bularni ikkalasidan ham, bundan tashqari ularni oson qilishga intilamiz.
Bularni hammasini ichida asosan bizda eng katta ko'rinish bu intilish. Intilish, harakat. Yana nima so'zlar ifoda qilsak bo'ladi? Doim bizda mana shu baroyi yechish, hal qilish, oson qilish, tinch, tinchlik bularni ichida. Hammasiga intilib harakat qilishda yashaymiz. Alloh taolo bizni shunday yaratgan. Bizga harakat qilishimiz kerak doim shu narsalarni yechishlikda. Shunday ekan laqad xalaqna endi shu fitratida, ichki qobiliyatida, insonni qalbida nima bor ekan? Mashaqqat chekishlik va muammo bor ekan. U muammoni nima uchun zarar bunday qilib yaratgan Alloh taolo? Savol tug'ilishi mumkin. Chunki agar u bo'lmasa, bular bo'lmaydi. Intilish bo'lmaydi, harakat bo'lmaydi. Hech qanaqa problemasi bo'lgan, bo'lmagan inson nima qiladi? Hech narsa qilmaydi. Ha? Ahmoqlik qiladi yoki tambalik qiladi. Eng oson va juda muaddabona til bizdagi gap. Tambalik qiladi, hech narsa bo'lmaydi. Ma muammom yo'q deydi, harakat qilmaydi. Ammo bizning maqolimiz bor, bu maqol ham hadis va rivoyatdan olingan. Nimadi? Bekorchidan Xudo ham bekor. Eng qizig'i bu rivoyat. Payg'ambarimiz bu rivoyatni bizlarga shuni tushuntirganlar. Nima deganlar? Ishsizlikdan qo'rqinglar, chunki ishsizlik ya'ni harakatsizlik, ya'ni intilishlik. Nimaga intilish? Kamolotga intilishlikdan qo'rqinglar, bunaqa qilmaslikdan. Nima uchun? Chunki ishsizni Alloh la'natlaydi. Allohning la'nati bo'lsin kimga? Ishsizlarga. Ama ishsiz bo'lsam, Xudoning la'nati bo'ladi. Nima deganilar? Ya'ni Alloh unga baraka bermaydi. O'z rahmatidan mahrum qiladi. La'nat bu rahmatdan mahrum bo'lishlik. Xo'p, Alloh taolo aytadi, masalan, aroqxo'rni Xudo la'nat qilsin. Zolim insonni la'nat qilsin, ya'ni o'z rahmatidan uzoqlashtirsin. O'z rahmatidan uzoqlashish bu baraka bo'lmasin. Intilish va harakat bo'lmagan joyda baraka ham bo'lmaydi. Bunga yetaklovchi bizni maxsus qalbimizda Alloh taolo mashaqqat chekishlikni bergan. Zahmat chekishimiz kerak. Shuning uchun ham ruslarda bir maqol bor, endi rus tilini bilganlar aytadi. Без труда не вытянешь рыбку из пруда. Mehnatsiz hech qachon baliqchi baliqni o'sha deylik qalmoqchasiga ildirib ola olmaydi. Zahmat chekish kerak. Mana shunday holatlarda biz yana bir natija olamiz. Natija shuki, Qur'oni Karimda insonni insonshunoslik darslari juda ko'p. Biz ma'naviy hosil qilishlik biz uchun bu insonshunosligi tanib olishlik biz uchun yana murojaat qilamiz. Voyna bu kishi bitta chiroyli savol berdilar va u ham shuki, masalan, anglash nima degani. Firdavsjonimiz javob berdilar. Men yana to'liq to'ldirmoqchiman. Ko'p vaqtlaringiz olinma albatta bu savolga javob bilan. Anglashlik bu juda chiroyli protsess. Insonda Alloh taolo shuni qilib yaratgan. Men uzoqdan olib kelishga harakat qilaman, chunki tushuntirish saligina osonroq bo'ladi. Masalan, anglashlik nima degan? Inson hayot davomida mana tug'ilganidan tinimsiz bitta harakatga intiladi va u ham ma'lumot to'plashga. Dada bu nima? Dada bu nima? Bizlar mana shu yerdan ham kurslar biz bor. Nima kurs? Pachimushka kurslari bor. Pachimushka. Nima uchun? Nima uchun? Nima uchun? Bu nima? Bu nima? Bu nima? Ma'lumot to'plashlik. Shunday qilib anglash degani birinchi o'rinda bizlarda ma'lumotlar to'plami bo'ladi. Kim bizlar rus tilida informatsiya ham deyiladi. Ma'lumot ma'lumotlar nimadi? Ya'ni birgalab juda ko'p ilmlar. Nima ilmlar? Hosil bo'lgan ilmlar. Bu kuydiradi. Bu botadi. Bu bilmayman, qo'pol, bu qattiq, bu yumshoq, bu muloyim, bu katta, bu kichik. Buni ko'tara olaman, buni ko'tara olmayman. Ma'lumotlar bor. Ammo bu ma'lumotlar bizning ongimizda tartibda emas. Ya'ni biz paparyatku hammasini bo'yinaki tartib intizom bilan polochkaga qo'ymaganmiz. Og'ir ma'lumotlar bu yerda, yengil ma'lumotlar bu yerda. Yo'q, hammasi to'plam bo'lib qolgan. Bu ma'lumotlar bor, lekin shunday
Yana qutdi borki, o ma'lumotlar bizni ongimizda emas. O ma'lumotlar bizni ongimizda yo'q. Umuman hatto fikrimizga ham kelmagan o ma'lumotlar. Ishtishimiz bilan bularni ko'chiramiz bu ma'lumot xonaga, ya'ni miyamizga ko'chiramiz. To'g'rimi? Yana ma'lumot polochkasi ko'payib boraveradi. Endi tushunish va anglash tizimimiz. Falsafada bu juda katta bahs. Falsafiy nuqtai nazarda juda katta bahs. Psixologiyadan ham bu narsadan yordam so'ragan holatda tushuntirilib beriladi. Ki inson noaniq ma'lumotlarni o'ziga ma'lum qilib oladi. Ma'lum qilingan olamda mana 1 2 3 taqsimlangan ma'lumotlar orqali bu katta muammo va deylik shubhaga yo savolga tortiladi. Bir nima savol bo'ladi. Masalan unga deyiladi H2O nima? Xo'p, H2O'da ma'lumoti bo'lsa javob bera biladi. Ma'lumoti bo'lmasa qidirishni boshlaydi. O'zini miyasida qidirishni boshladi. Ma'lumotni qidirishni boshlagandan keyin, ya'ni birinchi muammo duch keldi. Bu muammo murojaat qiladi bor ma'lumotga, zehnga. Muammo yechish uchun bor ma'lumotga yechishga harakat qilinadi. Harakat ichida, ya'ni bo'yinaki ma'lumotlar ichida harakat qilinadi. Keyin birma-bir bu muammoni yechish uchun o'zi yana bitta tirma qilib, nima yechib beradi? So'zlarning tarkibini. Tak. H2O, H'ni chizadi, bu nima edi? Fizikaga murojaat qiladi. 2 nima edi? O nima edi? Yo masalan, oddiy suv nimaligini bilmasa, murojaat qilinadi. Suv nima? Qanday? Qaysi holatlarda? Yoki keling, mana yana muammoni yechishda biz bu javoblarni berishlik bizda asosan filosof javob beradi. Anglash bu to'plam bo'lgan ma'lumotlardan bitta natija qilib olishlikni anglash deyiladi. Sizda masalan sizga aytiladi, parta nima? Oddiy stol, stul nima? To'g'rimi? Sizda ma'lumot bor. 1 DSP dan ma'lumot bor. Duradgordan ma'lumot bor, ranglardan ma'lumot bor, ba'zi bir shakllardan ma'lumot bor. U shakllar, ma'lumotlar hammasi zihningizda bor. Sizga bir kishi flomaster desa, siz ko'rmay turib uni tasvirini hosil qilasiz. Endi tasavvur qiling, siz eshitmagan narsani, masalan, mimaster. Bilasizmi degan? Tasavvur qila bilasizmi nimaligini? Nima uchun? Chunki ma'lumot yo'q. Lekin u umuman befoyda narsa, eshitmamas u. Yolg'ondan kisus. Ma'lumot bo'lmadi u haqida. Tasavvur ham ega qila olmadingiz. Ammo tasavvur bo'lsa, men sizga aytsam, masalan, sizga aytsamki, Angliyadagi bing-bong soati. Siz ko'rmagansiz. Ammo qanaqadir tasavvurga ega bo'layapsiz. Masalan, rasmda ko'rgansiz uni, kinoda ko'rgansiz uni, to'g'rimi? Ma'lumotga ega bo'ldingiz, u ma'lumotni tasavvur etdingiz, keyin bir natijaga aytasiz. Angladim, tushundim deb aytasiz. To'g'rimi? Ana shu ma'lumotlar ichida bo'lgan ma'lumotni olib, bitta yayloq qilib natija olishlikni filosoflar anglash deyiladi. Lekin qachon anglamadim deysiz? Qachonki bu muammoda sizning shkatulkangizda, sizning polkalaringizda ma'lumot bo'lmasa, anglamadim deysiz. Bu shkatulkaga ortiqcha ma'lumotni kirgizib, kim bularni bitta qilib, yaylov qilib angladim deyishligingiz kerak bo'ladi. Tushuntira bildimmi? Mana shu holat, anglash ana shu. Endi bu falsafiy nuqtai nazardan. Endi o'z bizning bahsimizga qaytsak, bahs davomida bir ikkita muammolar kelib chiqdi. Masalan, biz biznesda boshlashimiz vaqtida yo har qanday, faqat biznes emas, har qanday ishni ki o kichik biznes bo'ladimi yo unga biznes deb o'ladimi bo'lmaydimi bir oddiy tijoratmi farqi yo'q har holda biz bir xulosaga kelishimiz kerak bo'ladi u ishni qila bilamizmi qila bilmaymizmi to'g'rimi birinchi o'rinda siz nimaga murojaat qilasiz birinchi murojaat qilayotganingiz o'zingizni qobiliyatingizga ya'ni bizlar taqqoslashimiz maqsadida birinchi inson o'z qobiliyatiga ega bo'lishligini xos qiladi qobiliyati nimaga asoslanadi qobiliyatimiz, ichki qobiliyatimiz birinchidan pulga tarqalishi mumkin agar biznes rejasi bo'lsa. To'g'rimi? Agar biron fiziki harakat bo'lsa, jismoniy harakat bo'lsa, birinchi o'rinda siz uni analiz qilasiz. Mani
kuchim yo o'sha deylik qudratim o'shanga yetadimi yo'qmi? Sizga bir kishi keladi-dedi-ki, mana bu og'ir shkafni ko'tardik. Siz anglamasdan, tushunmasdan, oynaki polochkalarga analiz qilmasdan, o'zingiz qobiliyatingizga qaramasdan hadan yopishib ko'tarishga intilasizmi? Yo'q. Nima qilasiz? Birinchi o'rinda o'z qobiliyatingizga murojaat qilasiz. Bu qobiliyatga murojaat qilgandan keyin bu birinchi muammoni hal qilish yo'li. Har qaysi soqada. Farqi yo'q oddiy kitob o'qishlikda. O'g'lim yo qizim ketdik bibliotekaga. Bibliotekaga boramiz-da aytamiz, "Mana shu kitobni o'qiysanmi?" "Ha, o'qiyman." Nimasiga qarab, qobiliyatiga qarab emas. U yosh bola, unda ong yo'q. U nimasiga qarab anglatadi? U aytadi, "Rasmi chiroyli ekan." Usti xunigmi, chiroylikmi, ichida rasmlar bor. Qarang, u o'z qobiliyatiga qarab. Uni qobiliyati go'zallik bilan solishtiriladi. Bizning qobiliyatimiz har qanday soha bo'yicha, har qanday ish bo'yicha biz nima qilishimiz kerak? U ishdan qudratimiz yetadimi yo'qmi? Bu qobiliyat tarqaladi pulga. Birinchi muammomiz pul bo'ladi agar biznes bo'lsa. Agar jismoniy bo'lsa aytdik, jism. Hozircha biznes yo biron daromad hosil qilayotgan masalalardan misol keltirsak, birinchi siz deysiz, "Menda qayda bunaqa pul" deysiz. Ammo aqlli inson nima qiladi? Pulni o'ylamaydi. Qobiliyatidagi chiqayotgan pul emas, rejani o'ylaydi. Ayni bizda biznes plan deyiladi. Reja o'ylanadi. Nima uchun? Chunki hamisha mana hatto Yevropalarda, Amerikalardan ham birinchi o'rinda nima qimmat baho hisoblanadi? Sponsormi yo uning berilayotgan rejalimi, rejasimi? Sponsor ikkinchi, balkin ba'zi joylarda uchinchi o'rinda turadi. Topiladi deydi. Nima uchun? Men birinchi bu pul berayotgan insonga o'z rejamni beray. Bu rejada qanday qilish kerak, nima qilish kerak, keyinchalik qanchalik bunga pul tiksa, u puldan qancha daromad olishligini men ishontira bilishim kerak. So'zi ishlatdim, muqaddas so'zi. Nima edi? Ishontira bilishlik. Rejadan ham oldinki to'xtayotgan ishonish. Nimaga ishonish? Men bir rejashunos inson, birinchi o'zimni rejamga ishonch hosil qilishim kerakmi? Ha? Ya tavakkal reja tuzamizda. Men bir yosh edik biz, ish boshlashdan oldin o'z shogirdlarimiz bilan, o'z bizi yon atrofimizdagi do'stlarimiz bilan faloncha ishni qilsak, masalan, odnorazovi upakovkalar hali u paytlar uncha rivojlanmagan. O'shani olib kelib, seriyasidan shida bir stanokcha qo'ysak, qimmatmas ekan, odnorazovi chiqarib tut. Bo'lmaydi u. Bizlarda kim odnorazovi ishladi? Paket haylo solib oladi. Yo, restoranlarda qolib ketgan qotlarni restoranlarga taqdim qilsak, odnorazovi bo'yinaki idishlarni klientlarga solib berishliklarda imkoniyat yaratib beriladi. Odamlar aslida o'rganadi. Yo, bizlarda odamlar restoranda qolgan narsani olib ketmaydi. Noumid qilishi boshlaydi. Ishonch susayib ketadimi? Ishonch susaygandan keyin reja ham bo'lmaydimi? Reja bo'lmagandan keyin pulga intilish ham o'ladi, sulib qoladi. Birinchi o'rinda ishonch. Qilayotgan ishingizni ishonch hosil qilishingiz kerak. Men ishlab bilaman, chunki hali reja yo'q. Ishlashga qobiliyatim bor. Ikkinchi o'rinda nima ish qilasan degan savol tug'iladi. Mana biz endi mana hayotimizda 45 ga kirabizmi, 40 ga kirabizmi? Undan oldin 20 yoshar bolalar hozir ishlashga intiladi. Ishlab bilasan, "Ha, aka, istagan ishingizni ayting, qilaman" deydi. Qila bilmasan, "Qilaman." Nima ish qila olasan? "Hamma ish qila olaman." Nima uchun? Qila olmadi ish. Uni mutaxassis kerak. Elektrik, menga lyustra o'rnatish kerak. Bo'ldi, qilaman dedi. Ketadi o'sha sim sotib olayotgan joyda, "Aka, shu simni qanday ulash kerak?" dedi. O'rganib, bilmagan ishga ish buriladi. Ishonchi shu darajada kuchli. Mana bundan kelib chiqdiki, ishonchdan oldin yana bitta juda muhim narsa bor. U ishonch hosil qilish kerak. Qila bilaman, qila bilaman deyishlikdan oldin birinchi nima qilish kerak? Ma'lumot to'plash kerak. Ishonch o'zidan o'zi keladimi? Yo'q. Ma'lumot to'plash kerak. Va eng katta va buyuk hozirgi biznesmenlar yo hayotida ma'lum bir miqdorga erishgan bir insonlar, ular ma'lumot to'plagan. Hozir shunaqa bir naqa ham bor-ku, nimadi gap, informatsiya stoyat deng edi, lekin har birta ma'lumotga pul to'lash kerak. Ma'lumotni to'plagandan keyin sizda sarishtasiz holatda bir zaxiralar hosil bo'ladi.
Bu dünya sizden malumat kalsın bunlar. Şimdi onu ricalaştırış gerek. Doğru mu? Ricalaştırıştan oldun, siz işonç hosil kılasız ki toplagan malumatlarınızdan bir nima kılabilirsiniz. Keyin ise rica kılasız. Aka, nima rica? Tak, mani tanışım var, malumat. Mani tanışım var, nimadan? Lift zavodda tanışım var. Lift zavodga borasız, malumat orqali, lift zavodda ketasiz u. Ha, seriyorlar. Böyle tanışım var. Falonca mesela İran'da lif zavodunu mutakhassislerden talimim, ilmim var. Mesela malumotum var. Hop, unga nimalar ketadi? Falonca, falonca mahsulotlar ketadi. Asta-sekinlik bilan malumot kadem, kadem, kadem bilan sizde ishonch hosil qiladi. Nima ishonchi? Lif zavodunu kurishga qobiliyatim bor siz. İşonç hosil bo'ldi. Doğru mu? Bu ma'lumotlardan keyin reja tuzishni boshlaysiz. Tak, birinchi o'rinda Eronga boraman yoki masalan Xitoyga boraman. Bu material u soqada, bu materialni bu soqada ko'rib kelaman. Ko'rib kelgandan keyin yana qutichaga solamiz, ma'lumot qutichasiga. Rejadan ma'lumotdan ishonchga, ishonchdan rejaga, rejadan keyin oxirgi o'rinda reja tuzildi, hamma narsa qilindi. Endi Xitoyga borish uchun o mahsulotlarni olish uchun, o mahsulotlardan siz zavod qurish uchun nima tuzasiz? Yo'q. Homi, boynaki investor, sponsor qidirasiz. Ishontirilgan holatda pul topish harakat qilasiz. Pul topishga harakat qilganingizdan keyin, uni ishontirganingizdan keyin siz bu rejangizni amalga oshira bilasiz. Lekin bu ikkinchi pog'ona. Buni o'zi alohida bir bahslari bor. Ki biz investorlarni qanday yo'l bilan ishontirsak bo'ladi? Nimalar bilan ishontirsak bo'ladi? Bitta galustikcha taqib, kostyum burib kirib, investorning oldiga borib, mana rejamiz desek, u ishonib darhol $30,000 pul ajratadi. Yo'q. Hozirgi kunda uni ham o'ziga yarasha uslublari bor. Natija sizdan birinchi o'rinda so'raydi. Aka, bu ishda qancha tajribangiz bor? Ammo savol psixologik savol. Ba'zi ishlarda tajriba shartmi, shart emasmi? Ha? Savol tug'iladi. O'sha tajribalik shaxs ham. Masalan, o'sha shaxs, tajribali shaxs ham. Tajriba orttirib, keyin tajriba orttirganmi? Yo qandaydir holatda birinchi tajribasi bo'lganmi? Ha? Masalan, siz sartaroshga borsangiz-da, sartaroshga borsangiz, siz birinchi o'rinda surisizmi? Sizdan mesela şogirtini koysa, ukacan, kemana, bunun saçını olsa. Siz ikkilanış, içinizde kana kadar no işonçli holatla hosil bulan. Ne için? Zora siz birinci klientisiz onu. Bak, huni op koyuşum. Doğru mu? Tecrübe artırış gerek diyen savol çürer. Bu tecrübelik, o tecrübesiz. Ama savol tuğular, şu sartaroşunu uzigen ham bir paytla tecrübesiz holatta işini boşlagan mı? Ha? Uşanda biz haqiqi ilmi bizge işe tushirib, u tadbirkor bo'lgan jihatda, tadbirkorlar, pul tikayotgan insonlarga ishonch hosil qilish bizda ba'zi holatlarda tajriba ham kerak emas. Chiroyli nutq, dalil va hujjatlar bilan kirishsak agar, u biznesmen yo tadbirkorni ishontira bilamiz. Nima qilish kerak ishontirish uchun? Bu alohida bir trening kerak. Nima uchun? Chunki kamdan boshlaymiz. Aka, men sizga aytmayapman, hozir biz katta bir zavod quraylik. Yo'q. Mana ozgina menga ishonsangiz, mana shu maydagina biznesichasini men sizga boshlab yo'lga tushirib beraman. Kafolat nima bo'ladi? Kafolat. Men bir rejashinosman. Menda pul bo'lsa, men birovga kafolat bo'la olmayman, to'g'rimi? Menda pul yo'q. Pul bo'lmagan insonda kafolat yo'q. Unda siz qidirishini va ishontirishini hosil qilasiz. Unda siz taqqoslash yo'lini tushirasiz. Taqqoslash. Voyna, bu kishi ham bir chiroyli so'zni aytdilar, taqqoslash masalasida kichik muammo, katta muammo. Esizdami? Bu kishi nima dedilar? Bir kishi murojaat qilib keldi, dedilarki, masalan, erdan ajraldi. Yoki erdan dunyodan o'tdi, erdan masalan, yolg'iz beva holatda qoldi. Bu kişi kim bu muammoni u masalan katta muammo qildi. Olay 3ta farzandini o'lishini ko'zini oliga keltirdilar. Ya'ni 3ta farzand avtohalokatda o'ldi-yu. Bu muammo kichik muammo emas, balki katta muammo bilan hal qilinyapti.
Bazı holatlarda biz harakat qilamiz, katta muammo deb o'ylagan insonni kichik muammo qilib ko'rsatamiz va hal qilamiz. Ammo yana bitta yo'li bor ekan. Nima yo'l? Katta muammo deb tushungan insonga super muammoni tushuntiramiz. U keyin taqqoslash yo'liga tushadi. Juda buyuk ne'mat bu. Insonda taqqoslash qobiliyati bor. Ir topladı. 3 farzandimi nima qilaman deydi. Misolda 3 farzand jigari bo'ladi. Uni haqiqiy yondoshgani bo'ladi. Taqqoslash yo'li keladi. Biznesda ham xuddi shuni taqqoslaysiz. Akat siz mana bu reja bo'yicha mana bu inson mana bu darajalarga erishdi. Bu rejasini taqdimga qarang. Sizni vazifangiz sifatida nima deysiz? Bu rejasini ayblarni birinchi o'rinda topasiz. Aybi. Akat siz bu rejasida ana bu ayblar bor edi, fakt taqdim qilasiz. Bu ayblarni bu agar ana bu ishlar bilan qilasiz, bu yerda taqdim qilasiz, nimani taqdim qilasiz? Yangi g'oyalarni taqdim qilasiz. Agar bu ayblarni mana bu yangi g'oyalar bilan bartaraf etganda edi, uchinchi ishonchli yo'lga tushirasiz. Shunda bu ana bu yutuqlarga erishar edi deb unga taklif berasiz. Men ana shu muammo va ayblarni sizga ko'rsatib beryapman. Men ana shu muammolarni ana bu yo'l bilan hal qilib beraman desizu, shunda siz izlanasiz. Ki shu muammolari mana siz aytayotgan reja bilan qaysidir biznesmen hal qilib bundan ham ustun bo'lgan. U ke nima qiladi? Taqqoslaydi. Oh dedi, rejang to'g'ri dedi. Siz hech narsa qilmaysiz. Siz hech narsa, banklar nima ish qiladi? Banklar hech narsa qilmaydi. Sizdan pul oladi, plastik kartada beradi. Pul bermaydi. Chek beradi siz. Pul yo'q. Pulingizni oborot qiladi. Ular hech kim. O'zingiz pul berib, yana o'zingiz arzimas narsani plastik olasiz. Pul oborot bo'lib turadi. Siz plastikdan plastikga, plastikdan plastikga, plastikdan plastikga yurasiz. Naqd pul ko'rmaysiz. Biznes rejasini tuzgan shaxs ham biznes reytinglarda ham xuddi shuni shaxslarga imkoniyat yaratib berish kerak. Ularga g'oya bera bilishimiz kerak. Shunda u oliy natijalarga erishishga qobiliyatga ega bo'ladi. Biz bir ishni boshlagan paytimizda bizda mana bu narsa yo'q edi, u narsa yo'q edi, ana u narsa yo'q edi deb har kim chiqib o'zini qobiliyatlarini tushuntirib beradi-ki, oddiy misol. Men boshlaganimda 2ga 2 joyda boshladim, bilmayman, 10 minggina pul bilan boshladim, keyin rivojlandim. Qaydan keladi u narsa? Unga g'oya beriladi, yangi ideya ruslarda aytganda beriladi. Xo'p, bu bir masala edi. Ikkinchi masala biz yana biz agar aytib o'tamiz desak, ba'zi holatlarda natija nima bo'ladi degan savol tug'iladi. Firdavsjonimiz aytganlarda natijani masalaga bir misol keltiraman. Jang vaqtida mana xuddi hammamiz musulmon biz payg'ambarimiz janglarda birinchi janglari Badr jangi bo'ladi. Badr jangida bor yo'qi musulmonlar 313 kishi bo'ladi. 313 tagina musulmonlar va kofir tomonidan 1000 tadan 900 tadan ortiqcha 1000 taga yaqin kofirlar bo'ladi. Butun musulmon musulmonlar Madina musulmonlari tushkunlikka tushib qoladi. Yo Rasululloh, biz 300 ta biz, ular 900 ta, 3 baravar bizdan ziyod. Biz qanday qilib ularni yengishimiz mumkin dedi. Payg'ambarimiz ularga taskinlik beradi. Nima dedilar? Bizni hozirgi vaqtda, ya'ni Madinada, Islom davlatida musulmonlar tinch va osoyishta yashab o'tiribdilar. Kofirlar esa ularni tinchligini buzish maqsadida jang uyushtirib kelgan. Ular 3 baravar musulmonlardan ziyod. Payg'ambarimiz ularga qanday ishonch hosil qilishlari kerak? Faqat va faqat chiroyli so'zlar, chiroyli dalda berayotgan gaplar bilan qoniqtirishlari mumkin. Lekin har kim ham bu gaplarga qoniqadimi? Aqlini ishlatgan dono va mantiqli inson dediki, xo'p, bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi. 300 kishi qanday ish qiladi? 1001 kishi 2 kishiga jang kelsa ham, ammo 3 kishi bas kela olmaydi. Qiyin ahvolda. Shunda payg'ambarimiz dedilarki, biz musulmonlar vazifamiz nima? Jang qilish. Vazifaga men nima dedilar? Katta bir nuqta qo'ymoqchiman. Biz musulmonlar musulmonlar bo'lib turib, o'sha zamonda vazifamiz nima edi? Jang qilish. Bizar vazifamiz jangda yutamizmi? G'olib kelamizmi? Yo boy beramizmi? U muhim emas, u bizning ishimiz emas dedilar. Bizning vazifamiz jang qilish.
yutish yutmaslik, g'olib kelish g'olib kelmaslik bu Parvardigorni qo'lida. Sizlar shunga ishoninglar dedi. Bu natijada Xudoim taolo Qur'oni Karimda dediki, Badr jangida 313 ta lashkarlarga farishtalar kelib, o'zlari ko'maklashib 900 ta mushriklarni hammasini nobud qiladi va birinchi jang yutuqqa erishadi. Shunda musulmonlar erishadi. Nimaga? Ishonchga. Ki haqiqatdan ham har kim shu hayotda Xudo buyurgan o'z vazifasini bajarsa, natijasini menga tavakkal qilsa, albatta yutuqqa ega bo'ladi. Nima uchun? Chunki natijasi to'g'ri yo noto'g'riligini siz va biz angla olmaymiz. Masalan, biz hisob-kitob qilamiz, reja tuzdik, rejada ishonch hosil qildik, reja tuzdik, biznesmen topdik. Hisob-kitobimiz bo'yicha biz bir yilda 30 ming dollar ishlashimiz kerak, hisob-kitob bo'yicha. Biz bu masalada qanday qildik? Aqlga tayanib, hisob-kitobimizga ishonch hosil qildik. Lekin bu narsa amalga oshmasa, bu kishi aytganlardan inson tushkunlikka tushib qoladimi? Ha, biznes rejalar buzilib ketishi mumkinmi? Nima uchun buziladi? Chunki siz natijani kutdingiz. Shunday bo'ladi deb natijaga o'zingizga soxta xudo yaratib qo'ydingiz. Soxta xudo bilan ishladingiz. Tavakkal asli Allohga tavakkal qilmadingiz. Soxta xudoga ishonib, ya'ni siz o'zingizni rejalaringizda shunday biznesmenga ishonib, bunga ishonib, bir o'zingizga bir soxta bir fikr yaratib, o'shanga intilishga harakat qildingiz. Buni yomon joyi yo'q, rejalashtirishlikni yomon joyi yo'q. Muhim men aytmoqchi bo'lgan narsam, reja qilish kerak, natija olish kerak, chunki reja natija beradi. Natija olish kerak, natijani esa Allohga tavakkal qilish kerak. Tamom. Bizda eng qizig'i kommunist bo'ladimi, butparast bo'ladimi, xristian bo'ladimi, musulmon bo'ladimi, hech kim ishontirib natijasi ana shunday bo'ladi deb ayta olmaydi. U ishonch yo'q hech kimda. Hech kimda bo'lmaydi. Reja masalasi boshqa, tavakkal qilishlik boshqa. Xo'p, tavakkal qildi, natijaga erishdi. Men sizga ham bir savol keltiraman. Nima uchun ko'pincha oilaviy masalada psixologik nazardan, nuqtai nazardan agar yondirsak, nima uchun ko'pincha oila masalalarida kelin qaynona kelishmaydi? Murojaat qilinganlar, eshitganlar, o'qiganlar, mana darakchida ko'p chiqadi shunaqa maqolalar, to'g'rimi? Ko'pincha bu maqolalarni o'qib chiqqan inson bitta xulosaga keladi. Qaynona soxta kelin yasadi o'zi uchun, soxta kelin yasaydi. U kelin ong ostidagi bo'yinaki nima deylar uni, bir a'lo darajadagi bir kelinchak. To'g'rimi? Bir qanaqadir u kirimni yuvadi, ishimni qiladi, qo'limdan hamma narsani oladi, mana bunday qiladi, to'ylarga birga boramiz, amne qilamiz, bunday o'tiramiz degan rejalarni tuzadi. Bu reja asosida o'g'lini o'ylantiradi. Bu rejalar ertaga amalga oshmasa, kelin yomon bo'lib chiqadi. U nima o'ylamaydi? O'ylamaydi, bu kelinni o'ziga yarasha xarakteri bor. Men o'ylagan siz plastilin yasamayapsiz-ku, o'zingiz fikringiz bilan bir kelinchak yasang. To'g'rimi? U kamida hay 18 yil voya yetgan holat. Kamida, ya'ni 18 yil ota va ona, ya'ni sizdan tashqari tarbiyani olgan. Siz bir zumda undan nimanidir istab qabul qilib olmoqchisiz. Va bu noto'g'ri ish. Tinimsiz hayot davomida o'rgatib kelishgan kelin, domodlar yoki o'sha qaynonalar a'lo darajada natijaga erishadi. Lekin men o'ylavdim, xotining bunday edi, xotining unday edi deb gapirsa agar, ham oila buzilib ketadi, ham u ong ostidagi tasavvur ham xato bo'lib chiqadi. Biz ana shu bilan kurashishimiz kerak bo'ladi. Qani, ya'ni psixologlar shu bilan kurashish kerak bo'ladi. Oxi, bunday emas, har kim o'ziga yarasha tushunchasi bor. Siz bitta qolib asosida o'zingizga bir but yasagansiz. U kelinchakni qanaqadir but holatda keltirgansiz, ana shunday bo'lish kerak. U shunday bo'lmayapti, nastroyingiz bo'lmayapti, kelinchak sizni to'g'ri qolibingizga tushmayapti. O'g'lim ajral, 15 yosharligini senga olib beraman. 15 yosharlik ham shunday bo'lib chiqsa-chi? Ajral 14 yoshar olib beraman deysan. Xatoda bu. Bu xato natija. Natija xato. Shuning uchun biz oldindan nima qilamiz? Yo Rabbim,
İlahi şu oğlumni ya şu kızımni domotan farqi yo'q. O'g'limmi, qizimni o'zing birinchi o'rinda ko'yni istagan, ma'qul kelgan, o'xshamasa uchramasa, o'xshamasa uchramas deganidan nasib qil va ammo birinchi o'rindan yo Rabbim o'zing unga tanlab ber. Nima uchun? Biz ojizmiz. Bizda qolib bor. Bizda insonlar o'z bizning ma'lumotlarimiz orqali hayotimizda ko'p butlarni yasaymiz. Ammo Parvardigor olam bizlarni yaratgan, u biladi bizga nima yaxshi va nima yomon. O'g'lim yig'lab kelar, bir kun bittasi mana savol beraman. Nima uchun dedi Xudoim Taolo chuchqani harom qilgan? Xo'p. Nima uchun kuchugini masalan shuncha vafodorligiga qaramay harom qilgan? Vafodor u, yaxshi uni falon. Men savol berdimki, xo'p, dunyoda bitta chuchqa emas harom qilingan. Qancha mahluqlar bor uni harom qilgan Alloh taolo mumkin emas iste'mol qilmanglar deydi. Bitta chuchqa emas-ki. Xo'p, baribir ham nima uchun yaratdi? Agar u insonga zarar bo'layotgan bo'lsa, u insonga foyda keltirmayotgan bo'lsa, nima uchun yaratdi debdi. Men opam yaratganini boshqa hikmati bor, boshqa narsalarga yarab qoladi. Aynan inson uchun yarashligi shart emas bu dunyoda ko'p narsa bor. Okeani ostida qancha mahluqlar bor. Baliq turdan tortib, to bir hasharotlar turigacha qarabdi. Xabaringiz bormi? Yo'q. Yaratgan Alloh sizga umuman foydasi tegmaydi. Umr davomida 100 ga kirsangiz ham ularni ko'rmay ketasiz. Yaratganmi? Ha, yaratgan. Keyin qaradim, tushunmayapti. Unga misol keltirdim. Mana qarang dedi, mana o'g'ilchangiz o'ynab yuribdi dedi. Mana cho'qilab ketib pichoqni olsa-yu, ana shunaqa qilib men masalan tri mushketyoraman yo men bir Amur Temurman deb pichoq bilan bunday qilib butun hovlida yurasiz. Birinchi e'tirozingiz nima bo'ladi? To'xtab olam, bera ketsiz. Tarbiyali, odobli bo'lsa-da, agar betarbiya bo'lsa bilasizlar nima qiladi. Tarbiyali va odobli bo'lsa chaqiradi, bolam bera keldi, pichoqni qo'ldan oladi. Bolam bu xatarli, o'ynamaman bilan, bu mumkin emas dedi-yu, qo'ldan pichoq oladi. Endi shu farzandingizga shu gap aytsangiz, farzandingizga unda nima uchun uyga ketirding deysa, nima deb javob berasiz? Dada, uyda nima qilasiz buni bo'lmasam desa, nima deb javob berasiz? Yo'q, men o'zim non kesaman, ishlataman desa, men ham shu ish qilaman desa, yo'q, bolam, sen hali mayda, onging tushunmadi, qila olmaysan deb javob berasizmi dedim? Ha dedim. Yo dedim, ikkinchi qizingiz dedim. Men ovqat pishiraman deb zajgalkani olib, ana shunaqasi hamma joyda zajgalkani yoqib yursa. Ey bolam, to'xta deb onasi to'xtatardim dedim. Ha. Zajgalka va alov degan kabi narsalar xatarli bo'ladi. Bu narsalarni sen hozircha masalan istifoda qilma deb tushuntiradim. Ha. Unda nima uchun unga ketirib qo'ygan deb javob esa ona nima deb javob beradi? Xuddi shunday biz ba'zi narsalarni ongimiz yetmaydi. Shkatulkamizda yo'q. Lekin Xudoga, ulug' zotga e'tiroz bildiramiz. Nima deymiz? Nima uchun yaratgan? Nima uchun bo'lmasam qilgan? Araq harom bo'lsa bug'doy nima qiladi yaratib? Araq harom, vino harom bo'lsa uzumni nima qiladi yaratib? Xo'p, uzumda o'ziga yarasha xususiyati bor. Bug'doyda o'ziga yarasha xususiyati bor, to'g'rimi? Hamma narsa kelib chiqayotgan narsa inson uchun bo'lishi shart emas. Bitta rivoyat bor. Ulug' bir inson bizdan rivoyat bor. Bu rivoyat ustida hali olimlar ko'p ishlaydi, balkim ishlagandir, mani xabarim yo'q. Vaqtimiz kam. Shu rivoyat aytaman, xulosa qilamiz. Bu rivoyatda nima deb aytadi ulug' avliyo insonimiz? Dediki, chibinni, chibin bilasizlarmi? Chibin. Pashsha, pashsha endi o'sha chibin, pashsha farqi yo'q. Qunayotgan bizga azob berayotgan bir maxluq. Ana shuni bejiz Alloh taolo yaratmagan. Nima uchun? Agarda o'sha pashsha yo chibin inson iste'mol qilayotgan ovqatini ustiga qo'nmagan deydi, barcha insonlar pis va mahov kasallikka yo'liqib qolardi deydi. Bu maqolani men ko'rib chiqishga intildim. Qani biron professorlar, biron olimlar shuni ustida izlangan, tarakan haqida topdim. Oddiy mana shu susk tarakan, har xil suvaraklar, har xil turlari, kattasi, uchari bor, maydachasi, itashki bor misol, har xil turlari. Ularni asli yaralishi huquqiyati, xususiyati shunaqadan iborat ekanki, insonni saraton kasalligidan asrar ekan. Agar tarakanlar bo'lmaganda edi, inson u mikroblarni, tarakan yaratayotgan mikroblarni hayot davomida har holatlarda
yuluk kolmagan deydi ki o parazitler insanın içige kırmagan deydi insanın 90% saraton kesarlıkla duçar bularik. Ahsan, barakallah, ana şu narsa. Yani bazı bir narsalar bu ki bizge biz uylaşımızca zarar. Ama bazı ona parazitologlar gitseleyiz aytadı. Ya ki dedi parazitleri foydalısı bu. Hatta şunday parazitler bu ki hayatı mamotizmi halkılı bir adı. Ha bu virüs bana vaktine uğraşıyor. Virüs parazit. Vaktine ham parazit. O vaktine kam kılıngan dozada, ben onunca aklım gitmeydi ama ben bilişimce kam kılıngan dozada anti parazit digen narsa bilan kuşumça kılıp uşa virüsünü uzu kam miqdorda bizge yuvarla. To organizm immunitet orkali, un bilan kuraşıp uzuge adaptirilce kılıp organı borçluyor. Va şu kabi narsalar. Aynı mana mahluklar ham bazıları gerçi biz bilmemiz, ne kılıp uldurup koyamız, lekin ular bizim canımızını asrar ekan. Bu ham natija noto'g'ri natija. Nima uchun deganda bir kishiga qilma desa, umuman qilmaslikda emas, qilma, ya'ni shu sharoitda qilma. Zarar yetkazmasa o'ldirmanglar. Zarar yetkazsa o'ldirish mumkin. Inson chunki har bir mahluq, har bir hasharotlardan aziz insondir. Oxirda ham men vaqtimiz kam bo'lgani uchun bir savol, muammo savoldan tug'ildi. Shu muammo savollarining ichida biz asosan muammoga taraqqiyotlik hosilda mana shu narsani aytishimiz kerak ki biz agar bir biznesni boshlamoqchi bo'lsak, bir reja tuzishni boshlamoqchi bo'lsak, asosan nimadan boshlashimiz kerak? Men ozgina bo'lsa ham tushuntirib berdim, lekin shu tushunchani asosida yana ham izlanib topishimiz mumkin. Balkim bu meni shaxsiy fikrim, balkim xato bo'lishi mumkin. Izlanib ko'ringlar qani, inson hech narsasiz ammo pul topish harakatida, ilohiy harakatida nimadan boshlash kerak? Birinchi o'rinda. Ko'plamiz bilamiz, xato qilamiz, to'g'rimi? Birinchi o'rinda, aka, men 10 ming dollar qida pulim bor, yo 20 ming, 100 ming dollar qida, bunga qancha pul kerak deysiz? Birinchi muammo xatomiz shu, biz pulni izlaymiz. To'g'rimi shu? Yo'q. Noto'g'rimi? Nimadan izlanib, nimadan pog'onani boshlashimiz kerak? Inshaalloh, xudo xolasa bu darsda yana naqa qilamiz, xudo xolasa. Ana ko'p takrorlayman-da. Kimdir qanaqadir muammo gapirgan vaqtda, kimdir nimanidir juda katta fojiali qilgan vaqtda birgina misol aytaman. Tug'ilgan vaqtingizda qanaqa holatda edingiz deyman. Biz yurishni bilmaymiz, gapirishni bilmaymiz, o'rnimizdan turishni bilmaymiz. Bizlar xuddiki oppoq qog'ozga o'xshab tug'ilamiz. Va vaqt o'tib, yillar o'tib, nima mashaqqatlar bilan yiqilib, qoqilib o'rnimizdan turishni o'rganamiz. Asta-sekinlik bilan yurishni, keyin yugurishni o'rganamiz. Bu bilan nima demoqchiman? Har bir ishimizda biz o'zimizni ana shu chaqaloq misolga qo'yishimiz kerak. Yangi ishimizda nimadir yangi ish qilyapsizmi? Demak, biz chaqaloqda. Bizda xato qilish haqqimiz bor. Bizda yiqilish haqqimiz bor. Biz e'tirozni eshitish haqqimiz bor. Bu bilan nima demoqchimiz? Biz ham chaqaloq. Chaqaloq bo'lib turib, mana bugun ikkinchi, inshaalloh nasib qilsa ikkinchi kunimizni o'tkazib oldik. O'ylaymanki, birinchi kundan kelgan ishtirokchilar bor. Birinchi kunimizdan ham qiziqroq bo'lgan bo'lsa agar, ko'proq ma'lumot berilgan bo'lsa, demak, biz o'rnimizdan turishni o'rganyapmiz. Inshaalloh nasib qilsa. Kimdan savollar bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Ha, men bemalol. Yo, o'tirib beravering. Va maksimum darajada harakat qilamiz xo'ja soat kanaliga tashlashga.
Qachon bo'lishini biz hozir oldindan rejalashtirib ayta olmaymiz. Lekin haftada bir marta rejalashtiryapmiz. Niyat qilyapmiz. Agar bu so'rsam bir savol tug'ilgan paytda telefon orqali bog'lansa vaqt bo'lmasa kerak aslida. Telefondan sal ma'lum uchun muammo bo'ladi. Tilimsiz darsda bo'lamiz. Ma'lumotlar topishim bo'lmaydi. Boshqa savollar yo'q. Men aynan mana shu bo'yicha gaplashmoq bilan, ha, shu savol bilan bitta xayr maxsus guruhga o'tsa, kimda savol tug'ilsa, shunga qaralsa javobini hamma ham oladi. Bu savol bilan Bizler rejalarımız aslında bunu demez. Mesela savollar verişli imkaniyatı verirlerdi. Ama bu savollarda toplam cevabı verişliği bana şimdi yapıp yığılışlarımızda, retinlerde tınımsız bana şimdi yapıp utkarışlıklarımız ve yığılışlıklarımız orkali cevablar, marşizm okum. Yani Telegram kanalda ya hakkında başka şahitlerde savollarda cevap kısa buluşur. Mesela uçarken de anlaşılma dediğinde ben hazır ki düşündürken dersem Telegram'da düşündürmeyi olmak. Bana şunun için eğer savollar olursa, savollar tınırsız kilerdi, biz dikkatimizi güçlü güçlü saklaymış şu meseleye. Ve bana şu savollar asosyla bir de mavzu tanıda, şu kanalsız parvozlarımızda, şu mavzu asosyla da bir de maksat bulan inşallah yetkarıp şu savollarınızda cevabını bir işe hareket var. Mahkulun şu ne? Bu da cevap olur. Değil mi? Ahadar kanalı. Bugünkü spikerlerimiz Furkat Akan'ın bana Firdavs Can'ın fikirlerini işte cüde uzunluğumuzda kurulan malumotlarını aldık. Bitti mavzu doyurası da uygulayamak ki bugün insaniyat için gereği de bugün en çukur bugün uzun anlayış, fikirler doyurları bu işe hem kurulan malumotla gereği bulduk. Bunun için sizlere katımdan da hoşuna gidiyoruz. Bu savun olmaz avalı. O kadar fikirinizde bana bitti misal bir getirmem. Walt Disney degan 20-chi asrda animatsion kompaniya yaratgan shu mashhur inson bo'lgan, o'zini kompaniyasini ochirishga bormagan. Endi Amerikada bilsa ko'proq paparatsiya deydi, shu muxbirlar uyiga bosib kelganda nimaga o'zingiz shunaqa bir dunyoda birinchi kompaniya yaratdingiz, lekin ochirishga bormadingiz desa, men bir marta ko'rgan narsani ikkinchi marta ko'rishni xohlamayman deydi. Men bu bilan nima demoqchiman? O'ylaymanki, mana shu biznesda ham hamma narsada birinchi insonda tasavvurdan boshlansa kerak. Tasavvur qilgan kishi inson o'sha kompaniyani yaratishi. Mana anglash ustida ham aytdilar, anglash bo'yicha ham bu juda chuqur mavzu, bu juda katta bir har tomonlama yondashish kerak. Bu o'zini anglash, inson o'zini anglashga bo'lgan harakat bor. Bu yerda missiya holati bor. Missiya birinchi insonni A nuqtadan B nuqtagacha, ya'ni tug'ilishdan boshlab to o'limigacha bo'lgan holatda, masalan, hattoki Alisher Navoiy bobomiz endi topgay deyinki, men o'zimni topmasam deydi. Men o'zimni kimligimni bilmasam, el xalq qayerdan bilsin meni kimligimni? Yoki o'sha Suqrotni gapi bor, poznay seba deydi, ya'ni o'zingni angla deydi. Hamma narsada avval o'zini anglashdan boshlanadi. Yoki masalan, eshitish bilan tinglash bo'yicha ham mana fikrlarni aytdi. Birgina misol o'sha slyshit i slushit, da? Bu fikr misolda misol uchun o'sha rus faylasufi, shoiri o'sha Lev Tolstoy ingliz İnsan bilan birga poyezdda bir yo'lga chiqib qoladi. Ketayotgan jarayonda ingliz insonga aytadiki, unga tinimsiz savol bersa, Lev Tolstoy vaqtlanki ingliz tilini bilmasa ham faqat ikkita so'zni biladi. Inkor va tasdiq so'zlarini yes, yes deydi, ayrim joylarda nom-nom deb turadi. A nuqtadan B nuqtaga yetganlaridan keyin oxirida oldiga kelib tarjima orqali Lev Tolstoyga aytadiki, men siz bilan shunchalik mazza qildim deb gaplashdi. Vaholanki, Lev Tolstoy hech narsani tushunmagan. Faqat eshitish orqali qaysidir joylarda u emotsiyaga berilganda yes deb tasdiqlab turgan, u qanaqadir o'zini emotsiyasini pasaytirgan paytda no deb turgan, tamom. Bu eshitish orqali o'sha insondan ko'ngli topilgan va o'zi ham nimagadir erisha olgan. O'ylaymizki, bu mavzularni keyingi darslarimizda ham mana shu yuqori saviyadagi spikerlarimiz tomonidan sizlar orqali eshitsak, ko'proq mashhurlikka erishamiz. Bu shunday qilib qiziqarli mavzu uchun sizlarga minnatdorchilik bildiraman. Eski savol bo'lsa mayli. Mana shu hozir bo'lib eshitgan narsalarni
işten işten çıkarması mümkün. Kendi müstakbelini. Acayip. Savol, juda kuchli savol. Bu nima degani bu? Inson oziqlanar ekan, ovqat ta'mini bilmasligi mumkin, ammo qorin to'yadi. Aynan oziqlanishimizdan maqsad qornimiz to'yishi emas, o'sha yeyotgan oziqamizni his qilishimiz. Bu eng muhim jarayon. Biz eshikdan chiqqan vaqtimizda biz nima olib ketishimiz mumkin? Hech narsa. Siz hech narsa olib ketmasligingiz mumkin. Nima uchun? Chunki bizda xulosa yo'q. Ya'ni inson bu yerga savol berish kerak o'ziga. Nima uchun keldim? Nima bilan ketyapman? Nima bilan keldimda nimani tashab ketib, nima olib ketyapman o'rniga? Mana. Bu uchun ham bizga javobimiz bor. Biz juda chiroyli. Shaxsan o'zimga juda katta ta'sir qilgan narsa, juda ko'p narsa bergan velosiped voqeasi. Oddigina. Qarang, velosiped voqeasi. Bolachani o'sha vaziyatga bo'lgan juda katta muammosi. Fojaviy muammosi, super muammosi. Mana, o'shanga nisbatan u voqea juda ko'p narsa berdi. Savolga javob juda oddiy. Ya'ni biz hozir nima olib ketamiz? O'zimga savol beraman-da. Kim bilandir suhbatlashgan vaqtimda bu insondan nima oldim? Olgan narsam hayotim uchun foyda bo'lishi kerak. O'sha birgina suhbat, ya'ni birgina so'z mana hayotimni o'zgartirgan so'z. Ana o'sha so'zdan keyin shu jarayon yoqilgan. Hatto kimdir tanbih berayotgan vaqtida nimadir olishga harakat qilaman. Kamida o'sha inson qanday tanbih berayotgan bo'lsa, shu tanbihni olishga harakat qilaman. Bu ham yutuq, chunki tanbih berish ham bu san'at. To'g'ri tanbih bera olish bu buyuk san'at bu. Shuning uchun bizning xulosamiz nima? Biz bu yerdan nimani oldik hozir? Nima bilan ketishimiz kerak? Birinchisi, standartdan biz dizaynga o'tishimiz kerak. Va o'zimizga va'da beramiz. Bugundan boshlab hayotimga dizaynni kiritaman. Bu birinchi. Ikkinchisi, nima qildik? Demak, shu kungacha mustaqil inson ekanman. Ayolimni eshitmaganman. Bolamda eshitmaganman, ayolimda ehtiyoji bilan ishim yo'q, xodimda ehtiyoji bilan ishim yo'q. Bugungacha mustaqil inson bo'lgan ekan. Bugundan boshlab o'zaro mustaqil bo'laman. Ikkinchi xulosam, ya'ni har bir narsani maslahat qilaman. Uchinchisi, soxta xudolardan uzoq yuraman. Soxta xudolarga ishonmayman. Haqiqiysini yarataman. To'rtinchisi, bo'lishi mumkin, mana yana nima xulosa bo'lishi mumkin? Aytdilar, har bir narsada ishonch. Ishonchni shakllantiraman. Demak, ana shu ishonchim amalga oshishi uchun juda kuchli narsa berdilar. Bu ma'lumotlar juda qimmatli ma'lumotlar. Ma'lumot qimmatli ekanligini qayerdan bilganman, bilasizmi? Ma'lumotni qadrini qayerdan bilganman? Toshkentga seminariga bordim. 6 soatlik seminar uchun 2,5 million to'ladim. Psixolog dars o'tdi. 2,5 million so'm pul berdim. 2,5 million. Toshkentga borishim, kelishim uni o'zi kamida 400 ming so'm. 300 ming hisoblasiz, 2 million 800 ming. 2 million 800 ga men bordim, o'tirdim, bilasizmi, 6 soat davomida hatto quloqimni ham qimirlatmadim. Butun vujudimni eshitib o'tirdim. Nima uchun? Chunki 2 million 800 ming so'mlik narsa olib ketishim kerak. Aytilayotgan oddiy gaplardan ham juda ko'p narsani anglab yetdim. Juda ko'p narsani tushunib yetdim. Mana oddigina misol. Bu bilan nima demoqchimiz? Har bir narsaga shunday qimmatli deb qarash lozim. Har bir narsaga. Hatto yosh bola gapiribdimi? Shunga ham qimmatli deb qarashimiz lozim. Ishonch. Ishonchni aytdilar. Ishonch bo'lishi uchun biz ma'lumot yig'amiz. Ma'lumot yig'ganimizda ma'lumotlarimiz tartibsiz bo'ladi. Tartibsiz ma'lumotlarni tartibga solamiz. Ma'lumotni mustahkamlaymiz, keyin investor topamiz. Mana oddiy misol. Demak, har birini negizida birinchi navbatda ishonch turadi. Keyingisi bo'lishi mumkin. Ya'ni nima xulosa, yordam beramizmi? Yordam berasizlar. Anglash. Anglashimiz lozim. Anglashni har onda, har soniyada qilishimiz lozim. Oltinchisi.
paradigma, huzur, karışlar. Diskomfort ve konfort. Biz gelecekte konfort zonada yaşayışımız için biz hazır diskomfortta kılışımız gerek. Divanda oturup kitap okuyamayım ama bugünden başlayıp. Bugünden başlayıp Kur'an'dan bitti ayet okuyor. Kitap okuyamayım bugünden başlayıp. Bugünden başlayıp bana bunu kendi seminerlerde katlaşamam. Bana olacağım kul olsam. Sekizincisi. Yedincisi. Yedincisi. Özümge cüde kub narsa olmayayım ben. Cüde kub narsa yüklemeyim ben. Bir günde 20 bet kitap okuşum şart değilmez. Bir günde 20 ta ayet okuşum şart değilmez. Bitti ayet okuyayım. Bitti ayet. Bana kul olsam. Demek kam narsa özümüz, kam narsa talep kılamız özümüz gibi. Kam narsa. Sekizincisi. Özgürlük nereden başlanadı? Bunu yama ettik. Hiç kimden narsadan başlanadı. Özgürlük bu bir dakikadan başlanadı. Bana. Her günü siz 7.00'da uygunasınız. Biz şimdi uygunamız saat 6.59'da. 3 aydan ki siz avtomatik ravishda soat 5.00'da uyg'onasiz. Mana oddiy misol. Avtomatik ravishda. Hamma narsani kichkina narsadan boshlaymiz. 9-chi xulosamiz nima? Demak, hayotimizda o'zgarish bo'lish uchun biz ilm olishimiz lozim. Har doim ilmda bo'lishimiz lozim. Ilm xulosa. Xo'p, ilmni qayerdan olishimiz kerak? Qayerdan ilm olish mumkin? Demak, biz olishimiz mumkin ustoz. Ustozdan ilmni anglash orqali olishimiz mumkin. 11-chi xulosamiz. Demak, shaxsiy xulosam. Qayerga borishni istasang, seni yo'ldan ozdiruvchilar, seni yo'ldan qaytaruvchilar bilan emas, birga yo'lga chiquvchilar bilan bo'l dedi. Bu nima degan? Siz kelajakda juda kuchli tadbirkor bo'lishni xohlaysiz. Unda siz tadbirkorlar bilan bo'ling. Kuchli tadbirkorlar bilan bo'ling. Siz kelajakda yetuk shaxs bo'lishni istaysiz. Atrofingizda bor, ammo qaysidir ma'noda sog'lom bo'lishni xohlaysiz kelajakda, ammo atrofingizdagi hamma do'stlaringiz ichuvchi, chakuvchi, qaysidir ma'noda yomon narsalar bilan shug'ullanuvchi insonlar. Demak, biz nimani o'zgartiramiz? Kelajakda sog'lom bo'lishni istayotgan insonlar davrasida bo'lamiz. Mana atrof muhitni o'zgartiramiz. Yana nima xulosa olishimiz mumkin? Oxirgi xulosa. Aha, fikringiz bemalol. Bugun mavzumiz yillar davomida o'sha insonlarni qiynab keladigan muammolarning yechimi mana shu bugun sizlar bergan ilmlar ichida. Shu uchun sizlarga chindan minnatdorchilik bildirmoqchiman va o'sha bugungi mavzuga qo'shib yuborsak-ku bir jamlasak yaxshi. Demak, 12-sini aytmoqchilarki, har qanday muammoga muammo emas, masala va vazifa sifatida qaraymiz. Vazifa, vazifani yechishimiz kerak, masalani yechimini topishimiz kerak, vazifani esa bajarishimiz kerak. Ajoyib. 12-sini nima bo'lish? 13-sini. Ajoyib. Sabr bor. Va chidam bor. Endi har bir ishda chidamayman, sabr qilaman. Yo'nalishni o'zgartiramiz, harakatni o'zgartiramiz. Nimanidir o'zgartiramiz. Shunda natija bo'ladi. Chidashga hech birimiz majbur emasmiz. Ammo sabr qilishga biz majburmiz. Chidam va sabr. 14. Sizga juda kuchli savolda bu. Bizning ustozimiz aytardi institutda. Har qanday kuchli xotiradan dedi. Siniq piyola yozilgan husni xatni yaxshi dedi. Buni ma'nosini vaqt o'tib tushunyapsiz. Sizni xotirangiz har qanday kuchli bo'lsin. Siz bugun mana bu yerda juda ko'p narsa oldingiz. Lekin yozib chiqib ketsangiz agar siz YouTube'da bo'lasiz. Ha. Shuning uchun har doim yozib borishga harakat qilish kerak. Bular ustimdan kuladi, mana tanigan odamlar. Firdavs aka shuncha bloknot qilgansiz. 7 dan 8 ta bloknotim bor. Hammasining o'z o'rni bor, hammasi o'z joyi bor. Nima kerak bor dedi-da. Bularda esa bitta ham bloknot yo'q. Men keyin aytaman, sen bilan bizning birinchi farqimiz shunda deyman. Ha, deymisan. Shuning uchun sizda boshqalardan farqingiz bo'lishi uchun mana bu yerdan nimadir olib chiqib ketishimiz va nimadir o'zgartirishimiz. Ana o'shanda hayotimiz chiroyli bo'ladi. Bizning maqsadimiz shunchaki parvoz, boshqa narsa emas.
Siz parvoz qilishingiz mumkin hozir. Parvoz orqali hayotimiz go'zal bo'lishi mumkin. Farzandlaringizga bo'lgan munosabatingiz, ayolingizga bo'lgan munosabatingiz, xodimlaringizga bo'lgan munosabatingiz. Zero bizning maqsadimiz shu. Katta rahmat. Sizlarga katta rahmat. İnşallah nasip olsa bu loyihamiz takomillashishiga har bir inson o'zining hissasini, xizmatini qo'shsa juda ham xursand bo'lardik. Siz ham bir fikr aytasiz. Fikrlar shu bilar pishgan, o'rgangan narsalaringiz birovlarga ham tushuntirib berishingizda juda ko'p yordam beradi, insonni zihnida saqlab qolish. Tamam? Qisqa bo'lsin. O'rgangan va pishgan narsalaringizni agar bir kishiga aytib bersangiz, qanchalik siz o'zingiz tushungansiz va qanchalik tushuntirib berish qobiliyatiga egasiz, anglab olasiz. Bundan keyin ham diqqatli shunday bo'ladiki, mabodo agar mana bir kishi shu sohada savol bersa, qanday javob beraman deganda tinglasangiz, inson juda yaxshi anglab olishadi. Chunki inson o'ziga, xuddiki mana ba'zi paytlarda ta'lim beramiz, uyda o'qib kel, vazifani qilib kel desa, uyda vazifasini bajarib keladi, ustoz, men suv o'qidim. Qani o'qi desak, meydan xato qiladi. Uyda o'qiganda o'zim umuman xato qilmayman. Bundan kelib chiqdiki, biz insonlar aybida o'tiramiz, leksiyalarda qatnaymiz, o'zimiz uchun tinglab ishlaganimizda to'liq tushungandek his qilamiz. Hamma narsani bilgandek his qilamiz. Lekin chiqib ketgandan keyin bir kishiga savol berilsa, bir kishi savol bersa, tushuntira berolmaganimizni anglab olamizki, hali to'liq o'zimiz ham haqiqatga yetib bormaganmiz. Shuning uchun harakat qilishga doim bir narsani o'rgandingmi, ikkinchiga ham o'rgatish. Shunda yaxshi. Zo'r. Man eng katta bitta sirni aytaman. Shunchaki shu xulosani olingda, mana shu hozir yozganlaringiz. Xulosalaringizni yozingda har yarim soatda takrorlang. Pastiga yozing. Har yarim soatda takrorlash va amal qilish deb yozing. Keyingi inshaalloh nasib qilsa darsimizga kelgan vaqtingizda siz o'zingizdagi o'zgarishni aytasiz. Siz muammolarni qaysidir ma'noda oson yechasiz. Keyin yuqorida aytdilar, qaysidir kimgadir nimani aytib berayotganingizda siz kutmang u odam qarsak chalishini, sizni tan olishini, sizni ustingizdan kulishadi. Aqlli deyishadi, boshqa narsa deyishadi. Siz u narsaga tayyor turing va bundan zavq oling. Nima uchun? Chunki siz o'rningizdan turishni boshladingiz. Eng muhimi taslim bo'lmaslik. Eng muhimi shu. Taslim bo'ldingizmi, boshqa o'rningizdan turmaysiz. Shuning uchun gapiravering. Mahatma Gandhi najoy bir gap bordi. Avval seni ustingdan kulishadi. Birinchi tosh bo'ron qilishadi, kulishadi, eshitishadi, keyin ergashishadi. Tosh bo'ronga shuning uchun tayyor turing. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, katta rahmat sizlarga hammalaringizga.